Jangchi Badaviy tarixiy asar. Birinchi qism. Uy egisining kesili borgancha eg'irlashib, yo'talganda o'pkisi uzilib ketay deydi. Eg'izdan chiqayotgan balg'am qonga aylanganligi uchun ayol erining kesilining nihoyatda eg'irligini aniq his qildi. Bu bechora er ayolning 9 yoshli o'g'li kesel dadasining atrofida aylanib, yumshoq loti bilan dadasining eg'izidan chiqib, lav va soqoliga choplashgan qonni kuyinish yoki vafodorlik bilan surtib o'tadi. Saharda sharqdan chiqib, g'arbga qarab ketayotgan quyosh zaminni qizitishga boshlagan edi. Sahro shamoli shahar bo'ylab kelib, o't kabi qizg'an qumni kunda necha rat har tarafga uchratdi. Balaning onasi hovlining o'tirsida tizlanib, qo'lini osmonga ko'tarib, o'z xudosiga yolg'irib, "Ey quyosh, ey olamning nuri, ey hayot baxsh etkuchi iloh, cho'lni qoqshol qilgansan, vodini yashnatganmisan, mening kambag'al erimga yovuz ilohlar hujum qildi. U chinqilib yo'tilganida qon tukiryotidi. Uning shifosi uchun o'z xizmatkorlaringga degin, erimni saqaysin," deb hech qanday qudrati bo'lmagan quyoshga iltijo qilyotdi. Ammo quyosh chiroyi qorayib, yuzlari tatirib ketgan uruq va kuchsiz ayolning duolarini ijobat qilish u yoqda tursin, u ayoldan hech narsa anglamagandek yoki u ayolga g'azabi kelgandek ayolning badaniga o'z nurini yanada qattiq chochatdi. Biroq ayol johillarcha tasavvur qilib, erim o'lib qolsa qandoq yasharman deydi-yu, lekin 9 yoshli o'g'lining taqdiridan ko'proq ansiraydi. Ayolning xiyoli balaga yuzlandi. Ondan erini unutib, o'g'li haqida nola qilishga boshladi. "Ey quyosh, Firavunning otasi, erim o'lsa, balamni qandoq boqaman? Meni kim xotulliq oladi? Boshqalarga cho'ri bo'lamanmi? Balam qulga aylanarmi?" deganicha o'ksib yig'ladi. Ammo u nola qilayotgan quyosh biror marhamat ko'rsatishdan yiroq edi. Bola onasining bu holiga qarab, onasining oftob nurida halok bo'lishidan ansirab, "Ona, bu yoqqa keling. Oftobda o'ldirmang. Dadamga qarang," dedi. Ona iltijodan to'xtab, nursiz va umidsizlikka to'lgan ko'zlari bilan bolaga qarashga boshladi. Bola nihoyatda uruq, beshiga o'sgan oltin rangli sochlari mo'risiga tushgan. Uchisiga bo'z rangdagi ko'ynagini tizig'icha tushirib kiyib olgan. Yog'ochdan yasalgan cho'riqi putining topinini tashgan edi. Ammo bolaning chiroyidan sabiyligi chiqib turadigan darajada pokiza va nurliq edi. Bola onasiga gap qildi. "Ona, quyosh sizning so'zingizni anglamaydi. Necha kundan beri uningdan to'xtamay so'rayapsiz. O'zingizga qarab beqing. Issiqda turaverib qardab ketdingiz. Dadamga qarangchi, u midirlay olmayotdi." Bolaning gaplarini anglagan ayol darhol erining yoniga keldi. Er nafsi uzilgan kabi hushsiz yotadi. Ayol erining chiroyiga tikilib qarashga boshladi. Erning peshonasini sovuq qar bosgan bo'lib, ig'izidan sirg'ib chiqqan qon erning soqolini bo'ygan edi. Ayol ko'zidagi yoshni surtib, erining chiroyini peshonasiga bosdi. Ayolning eriga gap qilishga holi yo'qdek yoki gap qilaverib charchigandek kayfiyat bilan erining ahvoliga ovozsiz qaraydi. Bola umid va talmirishga to'lgan ko'k ko'zlari bilan birdam dadasiga, birdam onasiga qarab savol so'rashga boshladi. "Ona, dadamni kim qutqizdi?
Quyosh Xudo bo'lgani bilan, lekin uning biz bilan kori yo'q. Shunga boshqa bir yaxshiroq Xudodan so'rash kerakmikin deyman, dedi. Ona g'amkinlik va ilojsizlik bosgan ko'zlarini o'g'liga tikdi. Onaning nazarida bola tehi bu gapni deyishga xilala kichik edi. Ammo aqlini bilgandan buyon bu qor hayotni ko'rayotgan go'dakdan shundoq gaplarning chiqishi tabiiy edi. Chunki beshiga kelayotgan qiyinchiliklardan qutqizudi deb to'xtamay iltijo qilayotgan Xudosidan yordam yoki g'oyibona kuch kelmay, ularni har qatim umidsiz qoldirgan edi. Shunga bu ahvollarni takror ko'rgan bola Alloh burunla na quyoshdan, na oydan, na osmondan, na chaqmoqdan va yoki biror butdan ularga yordam kelmaydiganligini aniq tushunib yetgan edi. Ona balasiga ilojsizlik bilan to'lgan ko'zlarini tikib turib, "Qo'zam, aytqina, yana boshqa kimdan yordam so'raymiz? Bizga kim yordam beradi?" dedi. Bola onasining tuyuqsiz so'ralgan savolidan tamtirgan holda jimib qoldi. Shu daqiqada o'ylining sirtidan otning kishingini anglandi va kimningdir qo'pol ovozi bilan qattiq varqirig'ini anglandi. Bu qo'rqinchli ovozdan tamtirgan ona tashvishlanib o'yli sirtiga qarab yugurdi. Bola ham onasiga agashdi. Oilaning tinch amonlik vazifasini o'tash uchun eshikning yon tarafiga qo'yilgan but qo'lidagi bayroqni yerga tashlab bechoralarcha yerda yotibdi. O'ylini qurshab turadigan bel bo'yi egizlikdagi tomning bir necha qadam yeri Alloh burunli yerga yiqilib tushgan edi. G'erbani ko'rinib turgan qoro oldida Fir'avnning askarlaridan Saqif qo'mondan bilan birga ikki askar otning ustida xunuk ko'zlarini tikib turardi. Askarning biri Ashiyadan so'radi. "Qani ayta Ashiya, ering nerda?" Ashiyaning rangi dokidak oqarib yerga egildi va "Hurmatli janob, erim kasal. U hovlida hushsiz yotadi." "Kasal? Nemishqa? Texchi saqaymidi? Nemishqa?" "Kesili nihoyat og'ir janoblari, qon tukuryotidi." "Qon tukuryotidi?" Saqib nihoyat g'azablangan holda "Bu odam bo'lmaydigan, tizdan kirib eringni olib chiq," dedi. Ashiya qo'rqib yig'ladi. "Hurmatli janobim, erim o'rnidan tura olmaydi." "O'rnidan tura olmaydi? Undaqda sen uni so'rab olib chiq," deb buyruq berdi Saqib yenidagi askarga. Yosh askar darhol otdan sakrab tushib, o'yloqqa kirdi. Askarning orqasidan Ashiya yugurib tangla kirdi va "Ulug' aman hurmati bilan, ulug' Ra'ning hurmati bilan rahim qiling. Erim o'lib qoladi," dedi. Ashiyaning so'zlaridan askarning g'azabi o'rladi. "Muqaddas Aman va Ra'ning ismini harom tilingga olma. Sening ajdodlaring Musa va Harunga agishib, ularni inkor qilgan. Senlar Musa va Harunning xudosiga cho'qinizlar." Jangchi Badaviy tarixiy asar. 2-qism. Ashiya yerda tizlanib yolvorishga boshladi. "Janobim, biz tövbe qilganmiz. Aman va Ra'ga qaytganmiz." Askar beshi aytdi. "Jang qilib yurtlaringni besib olgandan keyinmi? Aldayapsan." Yosh askar erning yoqasidan so'rab, qo'ru sirtiga elib chiqdi. Er kesilining sababidan yo'tilishga ham holi qolmay, og'zidan qaramtul qon eqiyotdi. Askar uni tuproqqa milab yerga otdi. Ashiya erining beshini quchoqlab, o'kirash orlash nola qildi. "Janobim, podshohimiz Jalut bizni kechiryapti-ku. U sizlar asir emas,
sizlar qul emas, dedi-ku. Nimishqa siz bizni bu kadar azaplaysiz? Çoğun askarning g'azabi o'rladi va g'azablangan holda: Padişahimiz Jalut marhamatlik, biroq biz buningga rozi emas. Sendaklarni tirik yashashga qo'yib berganimizga rahmat et. Qayerda sening Musaring va Haruning? Senlar Yahudi bolalarning aytqonlarini qilib yuratding-ku. Ashiya boshqa so'z qilmay, erining beshini quchoqlab yig'labla turdi. Bola bo'lsa bir chetda qarab turadi. Askar boshlig'i etini mingan holda xotinning yeniga keldi. Hey Ashiya, nera tur? Nimishqa janobim? Bizga taxis savol qo'yivatamsan? Askar boshlig'i g'azablanib askarga "U bolani ol" dedi. Askar bolaga qarab mangdi. Ashiya erining yenidan dodlig'ancha yig'lab o'g'liga etildi. Askar boshlig'i ot ustida o'ltirgan peti erni neyzining uchi bilan itirib baqdi. Neyzi besimidan ingirgandek bo'ldi. Askar boshlig'i neyzini egiz ko'tarib erning yuragiga sanjidi. Neyze uning ko'krigini teshib o'tib, kaynidan chiqib, hatto yerga sanjildi. Qotil kuchab tortish bilan neyzini erning ko'ksidan sug'urib oldi. Bemorning ko'ksidan qop-qora qon buloqdek edilib chiqib, asta-asta yerga yeyildi. Jasadning atrofi qizilga bo'yaldi. Erning chas soqollari etilib chiqqan qonda bo'yilib ketdi. Qattiq 2 qatim midirladi. Ondan jim bo'ldi. Ashiya bolasini mahkam quchoqlagan holda titrayotgan edi. Bola bo'layotgan ishlardan xudini yo'qotgan bo'lib, titragan va nihoyat qo'rqqan holda "Ona, dadam" dedi-yu hushidan ketdi. Bu ahvollardan ozroqmi xijolat bo'lmagan qotil qapoqlarini turgan holda: "Bir haftadan beri kesili saqaymagan bundaq ishning bizga hech qanday foydasi yo'q. Ey devi xotin, eringni tizdan ko'mib, ati saharda bolang bilan saroyga yetib bor. Bo'lmasa bolang bilan qo'shib senmi o'lasan?" dedi. Ashiyaning beshiga kelgan shuncha cho'ng musibat tufayli ularning biror gapimi quloqiga kirmaydi. Faqatla vahshiyona tovushlar shovqin kabi quloqiga anglanadi. Ammo Ashiya bu qotilning paylidan o'g'limga neyza sanjilarmi deb andishi ichida edi. Taxminan bir osh pishim vaqt o'tib, Ashiya o'ziga keldi. O'g'li dadasining beshida o'ltiradi. Bo'lgan barliq vahshiyona qilmishlarni qo'shnilarning hammasi ko'rdi. Ammo hech kim bu la'natlangan ho'ylarga kirishga jur'at qila olmadi. Ashiya nima qilishni bilolmay birdam o'ylangandan keyin jonsiz ruhida bir jasorat paydo bo'lgandek bo'ldi. Ashiya tapti pasiyotgan quyoshqa, birdam qonga milinib yotgan erining jasadiga, jasadning yanida dadasining yuzini silayotgan bolasiga qaradi-da, qayerdandir butun badaniga quvvat kelib, o'rnidan bas turdi. Va o'g'liga qarab: "Raqib o'g'lim, menga yordamlash" dedi. Raqib onasiga qarab, onasidagi dodillikni sezgandek, itoatkorlik bilan uning oldiga keldi. Ona bola hovlining bir chetida tashlab qo'yilgan ko'na eshikni ko'tarib akilib, meytning oldida qo'ydi. Ikkisi birlashib, kuchab jasadni eshik ustiga do'miltib chiqardi. Ashiya erining kiyimlarini yechdi. Avratini 4 qat loti bilan yopdi. Erining sol ko'kragi teshilgan bo'lib, dumbisining osti ko'rinadi. Ona bola yog'och cho'mishdi jasadni yuvish uchun ustidan bir qator suv quyib chiqishdi. Keyin Ashiya o'likni beshidan boshlab yuvishga boshladi. Raqib onasining meytni yuvishiga mos holda suv quyib berdi. Jasadni poklagandan keyin bo'ylining o'tirisini ko'lashga boshladi.
Quyosh petib, qorong'i tushdi. Keyin oy chiqib, atrofni yo'ritdi. Ashiya tezlik bilan ishlaydi. Raqibning nihoyat uyqusi kelganligidan ko'zini yumib uxlag'isi keladi. Tang otgandan buyon tuz tetimagan bo'lsa-mu, ishtaholari taom xolamaydi. Raqib mugdab oxiri uyqusini ochdi. Bu vaqtda onasi dadasini ko'mish uchun o'zi ko'lagan o'rakka dadasini tushirish uchun qiynalib ishtirib Tun yerimdan oshgan jimjit kechida oy yumaloq bo'lib qizirib qarab turadi. Raqib tizdan berib onasiga yordamlashdi. Ayol xilila cho'nqur qabri qazgan edi. Shunga jasadni asta o'rakka tushirish imkonsiz edi. Shuning uchun ona bola ikkisi o'likni o'rakka tashladi. Jasad yuzichilab pokkida tushdi. Ashiya qabriga tushib, erining yuzini ustiga qaratdi va uningga gap qildi. "Hey, mening bechora erim, biz Musoning yo'lidan jon saqlash uchun voz kechgan edik. Ammo xorlandik. Muso bizning ajdodlarimizni Fir'avndan qutqizgan edi. U bizga o'zimizni qo'g'dashni o'rgatgan edi. Koinotni birla iloh yaratgan degan edi. Biz bo'lsak hayot qolimiz deb uningdan yuz o'rdik. Hayot qoldik, lekin xorlandik. Sizni itdek o'ldirishdi. Ey mening baxtsiz erim, Musoning gaplari haq ekan. Buni bugun bildim." Ashiya qabridan chiqdi. Ondan qabriga to'pi tashlag'och gap qiladi. "Ey mening jangda sharaf bilan o'lmagan erim. Sizning dadingiz va mening dadam Yahudi qavmining isil zodilari edi. Ammo bizni dushmanlar xorladi. Dushmanlar emas, balki biz o'zimiz xorladik. Raqib bolam, dadangni ko'm," dedi. Raqibmu qabriga to'pi tashlashga boshladi. "Raqib o'g'lim, sana asli haqiqatni aytib beray." Ashiya ishlagach, bolasiga so'zlaydi. "Sen bizga yordam beradigan boshqa xudo yo'qmi deb so'ragan eding-ku. Bolam, shunda xudo bor. Uni bizga Muso degan bir payg'ambar tunutgan edi. Biz Musoga ergishib shu yolg'iz xudoga sig'inatdik. Ajdodlarimizmi shu yolg'iz ilohga sig'inatdi. Muso yolg'iz xudoning gaplarini bizga yetkazib turadi. Hatto Muso xudoning bir kitobini elib keldi. Ajdodlarimiz ko'p osiylik qilishdi. Ammo xudo ham Muso ham kechirdi. Musoning davrida bizning ota bobolarimiz qavmimizning isil zodlari edi. Muso ajdodlarimizni urushga chaqirdi. Ba'zida rad qildi, ba'zida qabul qildi. Uning taklifini qabul qilganda biz shaharlarni egalladik. Keyin shu shaharda yashab qoldik. Ammo Muso va uning ukasi Harun olamdan o'tgandan keyin ajdodlarimiz ularning yo'lidan chiqib butga ibodat qilishdi. Xudoning kitobida aytilgan ishlarni qilmay osi bo'ldik. Xudo bizni jazolab, Belsisa qavmining zolim podshohi Jalutni ustimizga avatdi. Jalut bizni tizli yengdi. Biz isil zodi edik. Dadamni o'ldirdi. Dadang va meni tirik qoldirishdi. Chunki biz Musoning yo'lidan chiqib, quyoshga sig'inishni boshladik. Ammo Jalut Musoning dinida bo'lganligimizni unutmagan edi. Agar Musoning diniga qaytsak, qaytadan quvvatga kelishimizni bilatdi. Shuning uchun to'xtamay bizni ezib kelyotdi. Raqib bolam, dadangni xorlab o'ldirdi. Biz Jalutning Saqib G'oba degan qo'mondonning qo'lida 10 yil qul bo'ldik. Endi bundaq bo'lmaydi. Qochimiz, deb ona o'ziga shivirlig'och tezlik bilan ishladi. Ona bola qabrini ko'mib bo'lishdi. Raqib onasining gaplaridan hayronda edi. U to'xtamay shivirlayotgan onasini tuniyolmayotgan edi. Raqib, haqiqiy ardak yigit bo'l o'g'lim. Madyandan yiroq bir yerda Shamoil degan kishi Musoning yo'liga odamlarni chaqirayotgan ekan. Uning oldiga boramiz, dedi. Qachon ana? Hozir ketimiz. Ashiya oddiy silingan kabisidan ixcham tugunchi ko'tarib chiqdi va o'g'lini yetaklab sahro tarafga mo'ndi. Tongga yaqin ular sahroga kirishga boshladi. Shahar tugab, qoqos cho'llikka kelgan edi.
Ashiya kun qatoridan sol tarafga qarab meng'avatadi. Och qo'rsoq bir kecha mang'achqa uning madori qolmay, putlari qetishib, yiqilay devatadi. Ularning orqasidan otlarning yugurib kelayotgan ovozi anglandi. Ularning qochqinini Saqib g'obining askarlariga pash bo'lgani aniq edi. Sanoqliq minutlarda otliqlar yetib keldi. Eng oldidagi otliq ularni aylanib o'tib, qo'lidagi qamchini aymay ularga cho'rib otdi. Qamcha Ashiyaning yuziga tegib iz qoldirdi. Burni qonadi. Ayol hushidan ketdi. Raqib onasini himoya qilish uchun o'zini keyingi qamchiga tutdi. Bala ham zarbadan o'zini yo'qotdi. Otliqlar ularni birdan elib, egarga besib shaharga qaytdi. Raqib ko'zini ochib, yelkisidagi eg'ir ochiq og'riqni his qildi. Beshini ko'tardi. Ular shaharning mahkama maydonida edi. Atrofda odamlar ko'payib-yotdi. Xizmatkorlar maydonning yuqorqi qismiga urunduq hozirlashmoqda. Bu yerda ona bolani sud qiladi. Raqib hushsiz yotgan onasining orqasida turadi. "Ana, ko'zingizni oching, ana." Ashiya ko'zini ochdi va seskinib qaradi. Badallari qattiq og'riyotdi. Quyosh tiklanib kelmoqda. Ayolning puti kishan bilan bog'langan edi. Qamchi zarbasidan bir ikki joydan qon oqqan. Yuzi ishshig'in. Sol ko'zi ishshikdan butun itilib qolgan edi. Ashiya bolasini quchoqladi. Jangchi Badaviy tarixiy asar. 3-qism. Raqib, saqmisan bolam? Ana, yuzingiz ishib ketibdi. Raqib, angla bolam. Aqlliq bolam. Mening jasur o'g'lim. Ashiya o'g'lining quliqiga tiz pichirlashga boshladi. O'g'lim, bular bizni so'roq qiladi. Sen qo'rqma. Sen hech narsani bilmaysan. Qanday hukm chiqaradi bilmayman. Ammo sen Musoning yo'lini izla bolam. Muso Ahmad degan payg'ambar butun insoniyatni qutqizdi. U kofirlarni o'ldirdi, zolimlarning jazosini berib, mazlumlarga nijotlik berdi degan. Sen Ahmad degan payg'ambarni anglasang, ikkilanmay uningga agashgan. Ma'qulmi o'g'lim? Ilohiy xush xabardagi odam shu bo'ladi. Naslimizning yigoni vaklisan. Sen o'lmasliging kerak. Shaytonga aldangan ajdodlarimizni yana sharaflantirishing kerak. Qochqinlar o'shiga keldi deb xabar qilindi. Ikki askar yugurib kelib, ona bolani maydon o'tirishidagi to'rga bog'ladi. Maydon odamga to'lgan edi. Hamma odam ona bolaning taqdiriga qiziqayotgan edi. Bular murtad, Jalutning dinidan Musoning diniga qaytgan. Shahardan qochishga qandoqmi jur'at qildikini? Ahmaq xotin, o'zingni o'ylamasangmi, bolangni o'ylasang bo'ladi-ku. Yana bir askar gap qistirib, "Ishtning bolasi isht bo'ludi, og'ina. Baliga qara, sarg'ayib turibdi. To'g'ri deysizlar. Osiyning avlodidan yaxshi odam chiqmaydi. Ularni tashburon qilish kerak, esish kerak." Yig'ilgan xalq tarafidan ularning beshini chopayli, mikijillar, ishtlar, qochqinlar bizga xiyonat qilib qechishibdilar deb qiqaslar yangrayotdi. Asirlar bilan ularning orasida yog'och to'siqlar bo'lmasa edi, ular ona bolani urushga tayyor turadi. Shu daqiqada nag'ra chelindi. Orqadan kimdir unlik ovozda vaqirashga boshladi. "Ey insonlar, yer yuzidagi eng adolatli podsho Jalutning shahrimizdagi mutlaq vakili Hokim Saqib G'obi janoblari kelmoqda. Uning bilan birga osmon va yerdagi 360 ilohning maslahatchisi, buyuk donishmand pushtu panohimiz Kohin Astinos hazratlarimiz bor." Bu gaplardan keyin
nağrılar yeniden gümbürledi. Saqib G'oba ve Kahin Astinas nihayetde dağdığılık halda yetip geldi. Adamlar Saqib G'obadek büyük serkerdini ve 360 tane ilahning maslahatchisi büyük Kahin Astinasni bevosita ko'rganligidan xushal bo'lishib, kimdir sakrasa, kimdir qo'lini ko'tarib pulanglatadi. Hamma kishi og'zidan tuprik chachratib, vaqirab: "Oh, büyük Saqib G'oba ve ilahlarning maslahatchisi Kahin Astinas! Menmi ko'ray, menmi ko'rima? Bana ko'rinmayotdi. Putlarni so'yaligan bo'lsa, putlarning izlari muqaddas." Xalq ichidan bir ikki qiri vaqirdi. "Hey muqaddas Astinas! İlahlarga ayting, qizimizga o'g'il bersin. O'g'limga boylik, menga chiroyli xotun, menga hashamatli saroy" deyishadi. Shavqun ovozida G'oba Astinas o'zlari uchun tayyorlangan taxtga berib o'ltirdi. G'obaning bosh amaldori Tasmin qo'lini ko'tarib vaqirdi: "Jim bo'l, xaloyiq, jim bo'l!" Birdamda kishilarning hammasi tinishlandi. Maydon sukutga cho'mdi. "Ulug' hokim G'oba va ilahlar maslahatchisini sharaflashingiz nihoyat oliyjanob ish. Biroq oranglarda kimlardir o'zining iltijolarini yo'llabdi. Bu bak to'g'ri. Ammo..." Tasmin "ammo" dedi-yu ovoziga sirliq hokimona tus berdi. "Bugun maydonga xiyonatkorlarni jazolash uchun yig'ildik. Adolat gullab yashnagan, ilahlarning vositasida himoyada bo'lgan, hamma shod-xuram yashayotgan, jannat makon shahrimizdan qochishga jur'at qilgan xoinlar oilasini jazolashimiz shart. Sizlar bo'lsanglar, ilahlar maslahatchisi iloh Astinasni o'z istaklaringlar bilan bearam qilmoqda. İstaklarni so'rash uchun muqaddas ibodatxonaga hadiyalaringlar bilan beringlar. Hadiyalaringlar ilohga ma'qul kelsa, Astinas hazratlari uningga tilaklaringlarni yetkazadi. Tilagininglar ijobat qilamdi, qilmamdi, bu ilahlarning ixtiyorida bo'ladi. Gapimni tushundinglarmi?" Xalq birdek ovozda "Ha, tushundik." Tasmin ishini tugutib joyiga qaytdi. G'oba qo'lidagi hokimlik g'ossini ko'tarib, o'ltirgan joyida gap boshladi. "Bizning shaharimiz buyuk shahar. Bu yerda hamma baxtiyor. İlahlar biz bilan birga. Kahin Astinasning yordami bilan shaxsan men o'zim 75 dona ilahni sariyimda qabul qildim. Ularning hammasi shahrimizni qo'g'dashga va'da berdi. Bu ana bola cho'ng xiyonat qildi. Ular yerim kechada qechib ketishdi. Ammo ilahlar bizga xabar bergani uchun dal vaqtida askarlar bularni tutib kelishdi. Endi ularni adolat bilan sotlaymiz. Qilmishlarini iqror qilib, munosib jazo olsin." G'oba eshiyaga jetoq ko'zlarini qisib qaradi. "Ey jinoyatchi xotin, isming nima? Kimning avlodisan? O'zingni oliy hukm berguvchilarga tunishtir." "Men Ashiya. Otam payg'ambar Yaqub qavmidan aslam. Bovam shu shaharning hokimi Muassardir." Ayolning ovozi chaqmoqdek yangradi. Xalqning g'azibi sung'andek bo'ldi. Hatto hokim Saqib G'obaning hukmron suoli bu javob qarshisida suv cho'kkan toshdek tuvallab ketdi. Kishilarning hammasi tushundiki, ayol hukmdorlar oilasida tug'ilib o'sgan. Ashiyadagi shiddat aynan malikalarga xos edi. Raqib haqiqatni endi anglaganligi uchun onasiga hayronlikdan qaradi. G'oba zo'rlik bilan vaziyatni qo'lga oldi. "Hokimiyat buvang Muassardan keyin qo'llaringdan ketdi. Nima ish bilamsan?" Ashiya bu savolni kutgan edi. "Ishimizdan chiqqan xoinlar sababli bovam Muassarni dushmanlar mag'lub qildi." G'oba ayolning so'zini bo'ldi. "Muassar zaif edi. U qudratning nimaligini bilmaydi. Zaifligi uchun yengildi." Ashiya jim bo'ldi.
G'oba ayoldan biror e'tirozning bo'lmag'ini uchun so'zini davom qildi. Buvang buyuk podshoh Jalutning diniga o'tdi. Quyoshga sig'indi. Musoning yo'lidan chiqdi. U uning umridagi yegona to'g'ri ish edi. Ashiya bir nuqtaga tikilgan peti jim turadi. Sen murtad bo'lding. Bizning adolatdan qochding. Shahardan qochgan xoindir. Xoinga o'lim. Xalq shuni kutib turgandek, xoinga o'lim, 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 o'lim deb to'lishadi. Ashiya hokimga shunda qaridiki, G'obining diqqati uning diqqatiga tushganda ichi titrab ketganligini sezdi. Ashiyaning ko'zlarida muassar ko'ringandek bo'ldi. Muassar G'obiga: "Ey cho'rining bolasi, meni sen sotding" degandek bo'ldi. Ashiya hokimga qarab vaqirdi. Ko'ni qonunni unutdingmi, G'oba? Ayolning ovozi nihoyat g'alati holda yangrab, kishilarning shavqinini kesib qo'lqo'ga yetdi. Odamlarning varang-churungi pasayishga boshladi. G'obining o'rniga Astonis so'radi: "Ey jinoyatchi xotin, qanday qonunni davatsan?" Hey qoyin, qadimki qonunda hokim va uning avlodi o'ldirilmasin deyilgan. Unutdinglarmi? Ashiya haq edi. U eski qonunni eslatdi. Buni hech kim inkor qila olmasdi. G'oba sotni oxirlashtirib hukm berishga qaror qildi. Hukm! Hammaning vujudi quloqqa aylandi. Hukmdorlar naslidan bo'lgan jinoyatchi Divi xotun Ashiya tuvandagi jinoyatlarni qilgan. Paravon va adolatlik shaharimizdan xoinlarcha qochdi. Buyuk podshoh Jalut diniga hurmatsizlik qilib, Musoning dinini izdidi. U o'z jinoyatiga bolasini sherik qildi. Bu ishi uchun o'ldirishga munosib bo'lsa-mu, To'mirida isil zodilar qini eqib turganligi uchun uni tirik qoldirman. Ashiya shahar cho'chqixonasida umr bo'yi cho'chqa boqadi. O'g'li vahshiylar zindoniga umr bo'yi qamalsin. G'oba hukmni tugutib o'rnidan turdi. Hammasi uningga agashdi. Kishilarmi bir narsalarni muhokama qilishqach tarqalishga boshladi. Ashiya o'zi bog'langan to'rikni yiqitqudak bo'lib silkindi. Zolim! Zolim! Erimni sening qotil askarlaring o'ldirdi. Hukmga rozi emasman. Balamni qo'yib ber, deb to'lar edi. Ammo uning dardini anglaydigan birarsi yo'q edi. Balaning putquli kishallandi. Uni qo'pol bir askar ko'tarib ustidagi qafasga tashladi. Tugashdan qo'zichoq, vahshiylar zindonida bir kunmi, hatto bir soatmi aman qolmaysan. Harva yurishga boshladi. Raqib shahar bo'ylab mong'och, loy tomliq suvoq uylarga, pakor daraxtlarga qaraydi. Uning hissiyotlari o'lgandek edi. U o'zini cho'ng ishlarga tayyorlanadigandak sezdi. Biroq cho'ng ishlarning nima ekanligini bilmaydi. Jangchi Badaviy tarixiy asar. Dördüncü qism. Raqibni bugungi yer yuzidagi eng vahshiy turmaga elib mangmoqda edi. Balani elib ketayotgan harva har silkinganda tuproq chang'idan kir bo'lib ketgan chechi uning yuzini to'sib oladi. Xumar ko'zlarining ustidagi beshida haqiqatdan qaytmas bir tuyg'u uningga ruhiy kuch berib turdi. Balani elib mangan harva kun patmasda shaharning shimoliy tarafidagi mashhur zindonga yetib keldi. Bu yerning havosi kashta salqin bo'lib, cho'l yantiqining purqini elib keladi. Raqibning eg'iziga tuz salmag'iniga bir kecha kunduz bo'lib o'tdi. Uning ko'zlari qamashib, kuchi ojizladi. Xiyoli chechildi. Ko'zga ko'ringan narsalarning ranglari aralashib ketdi. Badani tashdek eg'irlashdi.
bola o'zini suvga cho'kayotgandek his qildi. Ussizlik allaqachon uning lavlarini yargan. U kimdir birarsi bilan yaqinlashqusi keldi. Lekin u kimdirning kimligini haligacha bilmaydi. Uning qalbi qandaqdir bir yordam beradigan qudratning borligiga guvohlik beryotdi. Raqib hoshini yo'qotdi. U uyqusida qushdek yengilladi. Havoga ko'tarildi. Atrof yop-yeshil, yo'riq edi. Uning uchisida oltin naqsh bilan naqshlangan op-oq kiyim bo'lib, u hayotida bunday kiyimni hech qachon kiyib boqmagan edi. Raqib o'zining qayerda ekanligini bilmay turib, yeniga bir kishining kelganligini sezdi. U ko'zini to'sib olgan mangliyini chekisiga surib etib, oldiga qaragan edi. O'dilida egiz bo'yliq va uzun soqolli, nihoyatda bastlik odamni ko'rdi. Bu odam sol qo'lida bak chiroyli uzun hasi ko'tarib olgan edi. Hasi xuddi bix chiqarishga tayyor bo'lgan daraxtga o'xshaydi. U kishining o'ng qo'li marmardek oq edi. Qo'lidan nur chaqmaydi. Qiziqi, u odamdagi sifatlarning hammasi bu odamni yengida ko'rgandek ko'rsatdi. Raqib aldirab, "Kimsiz?" dedi. U aslida balani yaxshi taniydi. Herkes qo'rqma, kuchli bo'l. O'ltirman deysa, xursand bo'l. Dunyoda o'lib qayta tirilganlar, ondan yashab o'tganlarmi bor? G'ururingni yo'qotma o'g'lim. Herkes qo'rqma. Sana yordam beradigan zot bor. U herkesmi seni unutmaydi. Bo'ladi, ammo siz kim? Men sizni burun ko'rib boqmagan. Meni keyinroq taniysan va yaxshi bilasan. Bu odam raqibning oldidan tuyuqsiz g'oyib bo'ldi. Raqibning ustiga quyilgan bir chelak suv balani uyqudan uyg'otib o'ziga keltirdi. Raqib o'zini haybatlik bir koridorda ko'rdi. U yerda yotadi. Yerdan sesiq suylik puraqi puraydi. Beshida badani to'lgan kosa va o'kuzdek yo'g'on qo'pol bir saqchi bor edi. Tur, juldirvaqi. Tugashding. Tur la'nati. Raqib o'rnidan turdi. Beshining oylanishi texi ketmagan edi. Yovuz saqchi putidagi qo'pol kashi bilan balaning ko'tiga qattiq birni tepdi. Nimani saqlayapsan haromi? Mang. Koridorning usti ko'rinmaydi. Tamlardan g'alati tosh sangilab turibdi. Har 3 odamning qo'lida mash'al yenyotidi. Har 15 qadamda bir koridorning sol tarafida cho'ng va qo'pol ishchilar ko'rinadi. Chiroyini shoch soqol bosgan hayvatlik soqchilar tam bo'ylab u yoqdan bu yoqqa mengyotidi. Ba'zilar mo'risiga oyib oldi ortibdi. Ba'zilarning belida qilich, ba'zilar ro'jaq bilan qurollangan ekan. Koridorning bosh oxirida itning xunuq qovushi anglanadi. It ya o'lyotidi yoki xo'rlanyotidi. Buni farq etkila bo'lmaydi. Shunchalik yaqimsiz bu tovush koridor bo'ylab tarqalib, qalbga qo'rqinch solatdi. Soqchilar bu zindonga har kuni 9 yoshli mahbuslar keladigandek raqibga qarabmi qo'ymaydi. Ko'rimsiz chiroy soqchi g'azablanib, "O'milmay man hayvon, tezroq man, la'nati." Bola har qancha tez mongsimu putidagi kishanning eg'irligi bilan sharaqshib qadam besishi azobga aylantiradi. Ular mengib bir tumur darvoza oldida to'xtadi. Ko'rimsiz chiroy darvozani qattiq qoqdi. Bir oz o'tib darvoza ochildi. Ichidan savut kiygan, burutlari uzrab, ikki mo'risiga yetgan soqchi chiqdi. "Ha, ko'rimsiz chiroy, nima gap? Mahbus keldi." Ko'rimsiz chiroy soqchi raqibni ichiga ittirib, tezdan o'rilib, keyniga qaytdi. Tumur darvoza sharaqlab yepildi. Bu yerning ichida o't yenib turadigan bo'lib, nihoyatda qo'rqinchli edi. Uyning o'tirida jumloq shakldagi eg'ir tumur qapqoq turadi.
5 dona saqchi u yoqdan bu yoqqa aylanib yuratdi. Kiyimingni sol. Raqib orqasiga yondi. Nemishqa kiyimimni solaman? Uzun burutluq saqchi g'azablanib, "Iflos, kiyimingni sol" dedi. Raqib yana orqasiga qadam olgan edi. Kassa bilan yerga o'ltirib qoldi. Saqchilardan biri dedi: "Ey burut, avval put qo'lidagi zanjir kishani yashmamsa, ondan u o'zi soladi." Burut bu so'zni aytgan saqchiga olib qaradi-da, belikiga esib olgan oshqushlarning birini elib, raqibning kishanlarini chiqarib bir chetga tashladi. Bola kishan og'ritgan belikini silashga boshladi. Burut buyruqni takrorladi. "Endi kiyimingni sol." Raqib uningga tikilib qaradi. "Yo'q, solmayman." "Vo ish, mana men degan qalli kesar gap qilmasdan soladi. Sen bir cho'ja, yo'q deysan-ku." "Nimishqa solaman? Solmayman." Raqib kayniga qochmoqchi bo'ldi. Ammo boya burutga gap qilgan saqchi uni tutib oldi. Uning burni panoq edi. U nemishqikin muloyim edi. "O'smir, bu yerning qoidasi shu. Zindonga kirgan hamma odam kiyimini soladi. Shunga senmi kiyimlaringni selishing kerak. Bu yerda yomon ish bo'lmaydi. Yomon ish kamerning ichida bo'ladi." Burutluq bolaga qarab, ko'zlarini yovuzona o'ynatdi. Raqib tortinish ichida ko'ynikini soldi. Uning yoqasidan panoq burun saqchi tutib, sheriklariga "Kamerni echinglar" dedi. To'z saqchi berib, kamer qapqaqini ko'tardi. Qapqaq ostidan tigi ko'rinmas bir o'rak ko'rindi. Atrofdagi saqchilardan biri arqondan yasalgan harvining tutqichi chegilgan arqonning bir uchini qapqaq teshidagi qo'ziqqa mahkam chigib, yana bir uchini o'rak ichiga tashladi. Ondan burutluq "Cho'sh" deb buyruq berdi. Burutluqning ovozidan raqibning yuragi titrab ketdi. Ammo mengisida "Hargiz qo'rqma. Sana yordam beradigan zot bor. U seni unutmaydi" degan bir nida anglangandek bo'ldi. Raqib darhol harvining ichiga putini selib, zulmatning ichiga qarab tushishga boshladi. U pastga tushgancha atrof qorong'ulashib ketdi. Bola harvining ikki chetini mahkam tutib olgan edi. Raqib qo'lining nerda ekanligini bu zulmatda ko'rmagan edi. U shu holatda pastlab zindon tagiga pasliganligini bilib, zulmatdagi narsalarni ko'rishga boshladi. Raqib zindonning naq o'tirisiga tushdi. Putining tagi saman, peshab va odam axloqining purqini sezdi. Zindonning tagi bir oz qo'pol edi. Tam va yerga o'tda pishgan xishlar yotqizilgan. Atrofida 20 mahbus yangi kelgan odamga qarab o'ltiradi. Raqib ularning hammasining chach soqollarining o'sib ketganligini, uchisida rangi qoraygan, kir bo'lib ketgan juldur kiyim borligini ko'rdi. Bir burjakda 3-4, boshqa burjakda yana 3-4 odam to'planib o'ltirib, nimalarnidir muhokama qilib o'ltiradi. Ularning orasida birsi asta o'rnidan turdi. Uning yuzi so'zunchoq, soqoli 3 burjak o'sgan, beshi soqa, o'ng ko'zi uyub ilingan edi. Ovozi xirqirab, xunuk bir ohangda yangradi. "Mahbuslar, kelgini mushu. Bu mening ko'ngil xo'shim bo'ladi." Hech kim e'tiroz bildirmadi. Ammo bir narsani kutatdi. "Shapkor." Raqib orqasiga qaradi. Orqa bulungda o'tirgan bir mahbus o'rnidan turdi. "Shapkor." Uning ovozi keskin yangradi. "Bo'ldi qil, bu texa bola." Shapkor o'ziga gap qilayotgan mahbusga qarab hijaydi. "Ey Musaning agash kuchisi, zindonda bola bo'lmaydi. Zindonda hamma odam mahbus." U shundoq deginicha raqibning mo'risiga qo'lini qo'yib, bosh barmoqini uning bo'yniga pattirib, uni qiynashga boshladi. "Kimsan ey mahbus? Qo'lingni ol." Raqib silkinib, Shapkorning qo'lidan chiqdi. "Qoyil, bu pistak bak jasur chiqdi-ku." Shapkor raqibni yiqitishga harakat qildi. Raqib butun vujudining titrak bosqanligini his qildi. Ko'zini
parda qaplab olgandek bo'ldi. Raqib sakrab Shapkurning bo'yniga ortildi. Bu hujumni kutmagan Shapkur daldangishib orqaga yiqildi. Balaning hujumdan g'azablangan Shapkur turgan joyida balaning belidan mahkam siqdi. Raqibning qo'ng'irg'ilari qarasladi. Nafsi siqildi. Bala bütün kuchi bilan Shapkurning gelining bo'g'izidan tishladi. Tishladi-yu Shapkurning kikirdagini tishlash bilan omburdek qisdi. Mahbus qo'li bilan yerni 2 qatim urdi-yu o'zini himoya qilishga madori yetmay tipirladi. Tipirlash ko'z ichib bo'lg'icha yuz berdi. Bundaq bo'lishini o'ylab boqmagan mahbuslarning hammasi o'rnidan turib ketdi. Raqibni himoya qilgan qari mahbus toshdek qetib qolgan edi. U tezdan asliga kelib, balani Shapkurning ustidan elish uchun uning mo'risini tutdi. "Hey bala, bo'ldi tur." Raqib hech qanday javob bermagachga uni das ko'tarib tortdi. Balaning og'zi qon, Shapkurning bo'g'izidan qon etilib oqatdi. Raqib turdi-yu saskandi. Og'zidan barmoqdek keladigan go'sh etilib chiqdi. Bu Shapkurning tishlab uzib olgan kekrigidan edi. Qari mahbus raqibni yetalab o'zi o'ltirgan joyga elib keldi. Chechilgan samallarni to'plab, qalinroq o'rin hozirlab raqibni o'ltirg'izdi. Ondan suv bilan balaning yuzini yuvdi. Mahbuslar Shapkurning jasadiga 1 minut qarab turgandan keyin tamni tepishga boshladi. Bir ozdan keyin zindonning eshigi ochildi. "Nima bo'ldi? Bu yerda o'lik bor." Jangchi. Badaviy tarixiy asar. 5. qism. Ustidan bir tal xalta tushdi. Mahbuslar Shapkurning jasadini xaltaga soldi. Keynidilla orqon ham tushdi. Keyin xaltani orqonga mahkam bog'lab bergan edi. Xalta asta-asta ustiga ko'tarildi. Raqib yuzini yuvgandan keyin sal tetiklashgandek bo'ldi. Qari mahbus so'radi. "Isming nima?" Raqib. Qari mahbus o'rnidan turib mahbuslarga qaradi. Hammasi uning nima demoqchi bo'lganligini tushundi. "Bu yigitning ismi Raqib. Mana bu bo'yi bilan Shapkurni o'ldirdi. Uningga endi hech kim chiqilmasin. Agar kim uningga yana hujum qilsa, aniqki mening qo'limda o'ladi." Qari mahbusning so'ziga hech kim e'tiroz bildirmadi. Chunki ularga bosh bo'lgan Shapkur o'ldi. Qari mahbus Musoning agashkuchisi bo'lsa-mu, uning koni jangchi ekanligini hammasi biladi. Ya mahbus qarmoqqa bala ko'ringani bilan hech narsadan yanmaydiganligini, o'ziga kelgan xo'rliqqa qarshi odam o'ldirdiganligini ham isbotlab ulgurdi. Raqib o'zi haqida o'ylab, nima ishlarning sodir bo'lganligini eslashga boshladi. Raqibning qo'rsqi texicha och edi. Qari mahbus buni sezgandek. "Raqib, bir ozdan keyin kechlik tomoq keladi." Qari mahbus gapini tugatmasda zindon qopqiqi ko'tarildi va ustidan orqonga bog'langan sivat tushdi. Raqib o'rnidan turib tamg'a yulandi. Sivat yerga tushdi. Sivat ichida orpining kepikida yiqilgan bovoqning mushtidan bir oz cho'ngroq, rangi qop-qora ham nihoyat qattiq ko'malaklar bor edi. Mahbuslar o'z o'lishlarini elishga boshladi. Qari mahbus o'zi va raqib uchun 2 dona ko'malak oldi. O'zining sapal yapaloq qochisiga suv qo'yib ko'malaklarni suvga tashladi. Mahbuslardan biri og'izi inchga uzun yog'och chelakni 2-chi qatim tushgan orqonga bog'ladi. Raqib "Bu nima?" degandek qari mahbusga qaradi. "Nijosat emas", dedi qari xotirjam holda. "Har kuni bir qatim ustiga chiqaramiz." Sudiki orpanon yumshadi.
Qiri mahbus o'zining nenini yeb bo'lgandan keyin suning yerimini ichib, qolgan yerimini raqibga berdi. "Ich, bu suda nonning ta'mi bor." Raqib suni ichib, haqiqatan uningda yaqinlik tam borligini bildi. Raqib o'ziga berilgan ko'malakni yeb bo'lib, yerga holsiz suzilib yotdi. U o'zining bu holiga ichinar edi. Raqibning bolaligi muziga aylandi. Uning bu holati bolalik uchun yot edi. Xuddi uning ichiga cho'ng bir odam kirib olgandek edi. Go'yo bu odam 9 yoshlik bolaning jismiga sig'mayotgandek. Ko'ksini nayza tashgan dadasi, shijoat bilan qabri qo'layotgan onasi, hokim Saqib G'obini, uning vaziri Tasminni, kahin Astanasni, as hushi yoki umuman aqli va insonligini yo'qotgan xalqni, tushida ko'ringan oq kiyimlik, quli oq quvvatlik odamni, zindon va ishlab ilingan fikrdek ta'mini xiyolidan quyundek aylantirdi. Raqib xiyollari ichida ko'zi yumilib, darhol uxlab qoldi. U uxladi-yu, yana tush ko'rishga boshladi. U bir matoning yanida o'ltirib, beshini yerga qo'ydi. Beshini yerga qo'yib, o'zini qushdek sezdi. Qarshisida tushungili bo'lmaydigan bir qudrat turadi. Bu qudrat raqibga cheksiz xotirjamlik ato qildi. Biroq bu xotirjamlikning mohiyatini u ko'ra olmadi. Ustidagi bu jaloliyatni ko'zlari bilan ko'rishni xohlasimi, tarifligili bo'lmaydigan qo'rqinch buningga yo'l qo'ymadi. Nimishqidir ko'ngli ezilib, yig'lashga boshladi. Raqib shu holda uyg'ondi. Raqib uyg'onganda ham ko'zidan yosh eqiyotdi. Zindondagi zulmat shu holatda. Kimdir xixirdab uxlasa, kimdir pushuldab xo'rak tortadi. Bir bo'jakda yana bir mahbus tizini quchoqlab nimagadir xiyolga batgan. Qiri mahbus pishonisini yerga qo'yib olgan edi. Raqib qirining bu holatini ko'rib cho'chib ketdi. Chunki u tushida ana shunday holatda edi. Raqib buni ko'rib, buning bir ibodat ekanligini bildi. Qiri mahbusning kimga ibodat qilayotganligi texi noma'lum edi. Raqib tushida kimga ibodat qilgan bo'lsa, qirining shu zotga ibodat qilganligi shubhasiz edi. Raqib uningdan so'rab boqis keldi-yu, ammo qandaqdir bir kuch yoki jismidagi charchash uni yana uyquga tortdi. Kimdir uning orqasidan ittirganini sezib, raqib tizdan uyg'ondi. Zindon tunikidan burutliq vaqirdi. "Yana kelgan, hey juvaldurg'i, tizdan ustiga chiq." Qiri mahbus raqibga qaradi. "Seni ular chaqiryotdi. Uning yeniga chiqib kir," dedi. Kamirning o'tirsida orqan chegilgan harva esilib turadi. Raqib tizdan harvaning yeniga bordi. Ammo uning xiyolidan nimadir bir narsalar shivirlab o'tdi. Qiri mahbus uningga pichirladi. "Qo'rqma raqib." Yigit zindon to'nikidan chiqdi. Tunji kelgan uy. Axloqi buzilgan saqchilar. Ammo burni panoq saqchi ko'rinmaydi. Burutliq bir qo'li bilan raqibni bo'g'ib pichirladi. "Sen Shapkurni o'ldirdingmi? Shundoq yomonmisan?" Raqib silkindi. Ammo burutliq uning qonidan changakdek qisib, oyog'ini yerdan uzib, dast ko'tardi. "Endi ishtak o'lasan, ishtak o'lasan, ishtining bolasi." Raqibning nafsi bo'g'ilib tipirlab qoldi. Burutliq uni tumir eshik tarafga tashladi. "Tashqirga chiq, xoin, buzuqning avlodi." Raqib chinqilib yo'taldi. Dimog'i qattiq og'ridi. Kekirdakining ichidan nimadir siqilib nafas olg'ili qo'ymaydi. Og'zini yo'g'on ichib, nafas olishga tirishgan bo'lsa-mu, qonini siqayotgan narsa og'ratdi. Raqib shu holda turg'unida burutliq kelib uning beqiniga tepdi. Tur o'rningdan." Qattiq tepikdan zarba bilan beqinidagi og'riqdan ko'zidan o't chaqnab ketdi. Hatto qandoq uchib tumir ishga yeniga borganligini sezmay qoldi. Burutliq uning oldida edi. Raqib o'milgan holda tumir ishni paypaslab tashqariga chiqishga intilayotganligini sezdi. Tashqardan kimdir biri sharaqlatib quluplarni ochdi. Tumir ishik qattiq ovoz chiqarib g'ichirlab ichildi. Bu arada raqibning qo'l va puti kishallandi. Burutliq beledagi qilishni oldida qilishning sababi bilan raqibning mo'risiga urdi. "Yur, eshak!" Raqib ig'ir zanjir bilan xuddi to'kir odamga o'xshab qolgan edi. U oqsigan holda minishga boshladi. Raqib
azroq mang'andan keyin uning putining go'shini shildi. U qattiq ichishdan terisining shilinganini sezdi. Ammo u hozir to'xtab putiga qaray olmaydi. Menishi kerak. To'xtasa beshidan qamcha va tayoq yog'adi. Jangchi. Badaviy tarixiy asar. Oltinchi qism. Shuning uchun og'riqqa chidab tezroq mingishga tirishdi. Koridorning oxirida tumir eshikdan bir uyning ichiga kirdi. Uyning to'rus va tomlar toshdan yasalgan bo'lib, bu uyning ichida yana bir uyning borligini bildirib turadigan yon tarafda yana bir eshik bor edi. Eshikning udulida yog'ochdan yasalgan qo'pol o'rindiq ko'zga cheliqdi. Burutliq raqibning tizig'i orqasidan qattiq birni tepgan peti "Tizlan mahbus" dedi. Raqib qattiq tepikning zarbasida ixtiyorsiz tizlandi. Hatto uning tizi yerga qattiq tushganligi uchun nihoyatda og'riq his qildi. Shu daqiqada yondagi eshik ochilib, ichidan yana bir soqchi chiqdi. Uning kiyimi qora rangda edi. Chechi orqaga taralgan. Ko'zi nihoyatda yo'g'on. Rangi qoramtul edi. U mingvatqanda so'l putining egizligi bilinib turadi. Uning qo'lida dastasi fil sumkidan yasalgan, yepi ot chashliqidan to'qilgan hashamatlik qamchi bor edi. Bu soqchi Burutliqqa qarab, "Sen chiqib ket" dedi. Burutliq qisqa ta'zim qilib, tezdan teshig'i chiqib ketdi. O'ng puti qisqa soqchi raqibning uduliga kelib, chiroyiga tikilib qaradi. Raqib beixtiyor ko'zini yerga qaratdi. Soqchi qamchining dastasi bilan raqibning inikidan ko'tirdi va "Ko'zimga qara, qotil!" Raqib uningga qaramayla yuziga qamchi tegdi. Ikkinchi zarba kassaga urildi. Bu zarbaning besimida tizlanib turishga imkon qolmadi. Raqib tugunak bo'lib yerga yiqildi. Beli, yelkisi, kassasi, dumbisidan boshlab tinimsiz qamchi tegishga boshladi. Raqib tishini tishiga tishlab nafsini yurtdi. Qamchining har bir zarbasi qilishning tig'idek tegatdi. Tegayotgan qamchidan o'zining badani qiyma qilinayotgandek tuyuladi. Har bir zarba yigitning kuchini ojizlashtirdi. Raqibda tugulak bo'lishqimi mag'dur qolmadi. U hushini yo'qotdi. Qattiq besim bilan tegayotgan qamcha uning go'shini titayotgan edi. Kiyimdan qon yerga tomchilashga boshladi. Qisqa put mahfuzga diqqat bilan qaradi. Raqibning butunlay hushidan ketganligini ko'rib, o'zi chiqqan eshikni qamchining dastasi bilan chekdi. Ichidan yeshi 50 dan oshgan, fakarroq kelgan, ammo bestlik, kuchlik ekanligi yapaloq yuzidan bilinib turadigan bir odam chiqdi. U vahshiylar zindonining boshlig'i edi. Puti qisqa soqchi darhol doklad yusunda. "Boshliq, qotil hushidan ketdi" dedi. Ondan boshlig'iga beshini egdi. Boshliq raqibni tepib silkib baqqach yuziga tafsiliy qaradi. Uzun chochlar mahfuzning yuzini to'sib olgan edi. Qisqa put raqibni so'rab boshliqning ishxonasiga elib kirdi. Ondan boshliqning buyruqini kutib yon tarafda o'ltirdi. Boshliq uningga "Sen chiqib ket, chaqirsam ker" dedi. "Buyruqingizga hozirman" deginicha qisqa put soqchi chiqib ketdi. Boshliqning ishxonasining ichi keng, ammo oddiy sodda edi. Tamga daqab o'ltirish uchun tosh o'rindiqlar qo'yilgan. Yerdan 2 g'irich egizlikda boshliq uchun o'ltirishga qo'yilgan o'rindiq bor bo'lib, tamga oy palto, bir necha xil qilich va nayzlar esilgan edi. Eshikdan kirishning so'l tarafida tamni uyib takchi yasalgan. Takchida pishirilgan go'sht va bir necha xil taomlar, mevalar ko'zga ko'rinib turadi. Boshliq takchidagi sapal ko'zini elib raqibning yoniga keldi. Mahbusning yuziga ko'zidagi suvdan ozroq to'kdi.
Ondan jildirlatib suv quyishga boshladi. Muzdek suv raqibning og'zi burniga kirgachga hushiga keldi. Hatto badanida bir oz yengillik sezdi. Yigit o'rnidan turmoqchi bo'lgan edi. Badanidagi og'riqdan ixtiyorsiz engradi. Chunki raqibning dumbisi kesilib, bir parchasi sangilab qolgandek edi. Qarshisidagi odam kuyingan tabiiy qarab tursimi, uning turishida zulmning so'q hidi ko'rinadi. O'likning ko'zidek nursiz ko'z, panoq burun, durday kamshuk va pakar boy bir qarashda g'amxo'r, bir qarashda yovuz edi. "Tura olamsan raqib?" dedi. Qiziq. Bu ovoz bir qarashda g'amxo'rani ohangda yangradi. Raqib qiynalib, putig'i tiyinib qopmoqchi bo'ldi-yu, ammo beshi oylanib, eg'izidan qon temib chiqdi. "Xohlasang o'ltir, xohlasang turaver. Ammo sen bilan gaplashadigan gapimiz ko'p." Raqib kishanni shildirlatib, tosh o'rindiqlardan biriga berib, asta o'ltirdi. Dumbisi titilib qon bo'lgan va dumbi bilan o'ltirish azobli bo'lsa-mu, yigitga tik turishdan shu huzurliq edi. "Raqib, nemishqa seni qamadi?" Yigit savol so'rg'ichiga inchiklik bilan qaradi. Chunki uning oldidagi odam uning zindonga tashlanish sababini bilmasligi mumkin emasligini aniq biladi. Bu savol shubhasiz ya bir zangli qilganlikdan, yoki bir dod sanag'anlikdan va yoki bir sinashga ishora edi. Raqib "Bilmayman" dedi horg'in ovozda. Boshliq takshiga berib xanjarni g'ilobdan so'g'ardi. Ondan pishirilgan go'shtni bir parcha kesib, xanjarning uchiga cho'qib raqibga qarab "Yemsan" dedi. Raqib boshliqning nima maqsadining borligini bilolmayotgan edi va bu suhbatning uslubidan qandoqdir bir xatar his qildi. "Yo'q" dedi raqib qat'iylik bilan. Boshliq go'sht parchasini og'ziga solib chaynashga boshladi. "Bu yerda mening maxsus oshpazim bor. Faqat menga tamoq yedirdim. Sen bu tamoqni yeyishni rad qilding. Bo'pti, hech qisi yo'q." Boshliq takchidagi boshqa yemakliklarni oldirmay navbati bilan yegach so'zini davom qildi. "Raqib, agar mening savolimga to'liq va to'g'ri javob bersang, bu zindon sen uchun yaxshi bir makonga aylanadi. Ona suti texi og'zidan ketmadimi keyin desam, shapkurni bo'g'izlab qo'yibsan. Bo'pti, u boshqa masala. Yaralaring og'riyotamdi." Raqib gap qilmadi. "Saqchilarim ham bak vahshi, mahbuslarim ham vahshi. Seni ular bakla urib yetibdi. Doktor chaqiraymi? Yerlaringni tozalab qo'ysin." "Yo'q, bo'ldi. Kerak emas", dedi raqib. Boshliq ozroq g'azab olash. "Kallongdan ketgan o'xshaysan. Yarini o'z holiga qo'yib bersang yeringdaydi, qurutlaydi va sesiydi. Tirik odam qurutlab sesib ketsa bu bak afsunlarlik ish. Ammo sen doktor kerak emas deysan. Tamoq yemayman deysan. Menga qara, hay raqib, ajab dunyo bu. Uzuqi 2 yilda ayol kishi xolab qolasan. Men sana jononlarni tepib berman. Ishonamsan, zindonda yashash imkoning ko'chadagi zindondan ko'proq imkonda bo'lasan. Sening kelajaging bor. Nemishga gap qilmaysan? Tilingni chaynab oldingmi? Raqib tamkinlik bilan "Menga hech narsa kerak emas", dedi. "Gaplarimni o'ylab boq. Bakla qaloq ekansan." Bu qatim raqib samimiylik bilan "Men rostilla nemishga qamalganimni bilmayman." "Bilishing shart emas", dedi boshliq. "Dadamni o'ldirdi. Xo'sh, onamni qamadi. Yana nemishga bilmasligim kerak", dedi raqib nafrat bilan. Boshliq raqibning yoniga keldi. "Bilishing shart emas. Yana deyman, bilishing shart emas." Xuddi endi esiga kelgandek boshliq boshqa savol so'radi. "Onang sana biror narsa dedimi? Masalan, Musa yoki Harun haqida?" Raqib boshliqqa talmirsirab qaradi. "Kim u Musa, Harun?" Boshliq raqibning oldinmayotganligini bilish uchun uning yuziga qattiq tikilib qaradi. Keyin xotirjam bo'lgandek dedi. "Ha, undaqda yaxshi. Onang hech narsa demedimi? Nemishqa zindonga tushish gunohingni bilmayman deysan. Bu aniq bo'lib bo'lgan ish. Sen zindondagi hayotni o'yla, bola. Ömür bo'yi zindonda sana jannat yoritib berman. Buning uchun sendan bir narsani so'rayman. Agar aytganimga rozi bo'lsang, Shapkurni o'ldirganingni kechiraman. Shapkur o'zi menga boshda etildi. Bu menga muhim emas. U o'lgan, sen o'ldirgansan. Seni buzaq qilgan bo'lsa menga deyishing kerak edi. Men jazo beratdim. Sen jidalni o'zim hal qilaman deb qamoq qoidasini buzding." Raqib borgan siri jimib ketdi.
Boshliqning nacharligi ko'nglini bearam qildi. Boshliq tahdid ohangda so'zini davom qildi. Bilamsan, Shapkurni o'ltirding. Buning uchun seni esish kerak. Raqib hech narsa demay o'ltiraverdi. Boshliq kuyingan qiyofatda. Ammo sen menga bo'ysunsang, aytganimni qilsang, zindon sen uchun jazo emas, balki mukofotga o'zgarishi mumkin. Raqib oxirida boshliq kutgan savolni so'radi. Men nima qilishim kerak? Aferin sana, buni burunroq so'rashing kerak edi. Seni pastki zindonda bir qiri kutib olib, himoya qilyotdi-ku. Shuningga yaqinroq bo'l. Nima desa, menga aytganini yetkazib tursang bo'ldi. Ishing shu. Amsa shundoq kelishdikmi? Raqib qat'iylik bilan yo'q. Men bu ishni hargizmi qilmayman, dedi. Boshliq tasdiq yegan odamdek vaqiradi. Tishlarini g'uchirlatdi. Sen yaxshilik qilganni bilmaydi ekansan. Bu yerni vahshiylar zindoni deyishidu, itning bolasi. Boshliq ochiqlab ketdi. Chunki bir kichik balig'i shuncha avvar bo'lg'ini va qat'iy qo'rqmaslik bilan yo'q degan javobning berilishi cheksiz ohonat tuyg'usini uyg'otgan edi. Yugurib kelib raqibning ko'kragiga tepdi. Bechora bola hiq dedi-yu, oldiga tugilib, hushsizlanib yiqildi. Boshliq uni o'ldirishni xohlaydi. Biroq o'z soqchilari oldida kuchini bir o'smirga ko'rsatdi degan gapga qilishni xohlamaydi. Shuning uchun majburiy g'azabini bosdi. Berib eshikni ochdi. Sirtda qisqa put tayyor turadi. Buyuring xo'jayin. Mavu ishni elib chiq. Qattiq uribsan. Yana hushidan ketdi. Zindonning qapqaqi echildi. Mahbuslar ustiga qarashdi. Tunukdan arqonga bog'langan qop tushishga boshladi. Qeri nimanidir sezgandek qopning yerga tushishini kutib turdi. Qop yerga tushishi bilan og'zini ochdi. Raqibning yuzi, ko'zlari, kiyimlari qonga bo'yilib, echinishlik holatda yotadi. Raqib degach qeri yigitni avaylab qopdan chiqarishga boshladi. Tunukdan bo'lsa soqchilardan biri vaqirdi. Qopni tezroq bo'shat, ustiga chiqarib. Qeri raqibni ehtiyot bilan samini qilin bir o'ringa yotqizdi. Yana 3-4 mahbus yordamlashgili keldi. Qeri raqibning kiyimini yeshish imkoniyati yo'qligi uchun asta yirtdi. Raqibning ko'kragida qattiq tepikning zarbasida qolgan oyoq izi bor edi. Qeri mahbus yigitni yonbosh yotqizdi. Orqasi ham qonga bo'yilib ketgan edi. Qeri raqibning ishtinini sal tushirdi. Dumbisi tilib tashlangandek edi. Qon tapchiravotdi. Yog'ochdek ovoq, beshida 4 tal uzun tuki bor mahbus. Bu bola bu holi bilan yashay olmaydi. Balani tugashtirib etibdi, dedi. Qeri uningga temkinlik bilan burildi. Ömrini berguchi Allah. Allah xolisi yashaydi. Bu gapni anglab mahbuslar cho'chib ketdi. Hay qeri, yana Allah densen, zindonda bu so'zni deyish mumkin emas. Qeri ishoni qil degandek o'rilib, raqibning jarohatlarini avaylab yuvishga boshladi. Yuyib turib pichirladi. Ey olamlarning Robbisi bo'lgan yigona Allah, sen İbrahim, Yaqub, Musa va Harun payg'ambarlarning ilohisan. Sana iman keltirdim. Sen tushirgan Tavratga, barcha kitoblarga iman keltirdim va agashdim. Bendan raqibga shifo bergin. Jangchi Badaviy tarixiy asar 7-qism. Saqib g'oba bu gapning Kahin astinasdan deyilishini o'ylabmi boqmagan edi. Hokim nahayda ochiqlab ketgan bo'lsa-mu, o'zini besib turib gap boshladi. Kahin hazratlari, siz 360 tal ilohimizni tashlamoqchimisiz? Bu ilahlarni yasash, ularga ism qo'yish va kishilarning e'tiqodini uningga bo'ysundirish uchun sizning ajdodlaringiz qanchalik arziyat chekdi? Buni bilamsiz.
Kahin istanas yağışdan bo'lgan bir taxta sahifani qo'lida ko'tarib olgan bo'lib, uningga bo'lgan tushunchisini hokimga tushuntirishga tayyor edi. Hokim janoblari, so'zlarimni quloq solib anglang. Musa o'z ilohlaridan elib kelgan kitob noyid mukammal demoqchiman xolos. Bu kitobda butun koinotni yolg'iz bir iloh yaratganligi isbotlangan va shu ilohga ibodat qilishga majbur ekanligimiz aytilgan. Hokim g'azab bilan voqirdi. Majbur bizdan. O'ylab biqib gap qilyapsiz kahin. Balkim siz majbursiz, ammo men majbur emasman. Men o'z ilohlarimdan voz kechmayman. Ularga ota-bovularim ibodat qilib keldi. Bu ilohlarning yordamida saltanatga erishdim va katta kuch-quvvatga to'ldim. Endi Musaning kitobiga ishinib, shuncha cho'ng kuch-quvvatga to'lgan hokimiyatimni yolg'iz ilohga topshiramdim. Hergiz, hokim janoblari hergiz. Kain oldirab so'zini boshladi. Maqsadimni to'g'ri bildiranmagan o'xshayman. Musa odamlarga o'qitgan bu kitob bek xatarlik. Padişahimiz Jalut uni cheklab to'g'ri qilgan. Unda qilmaganda bu kitob bizni yo'ldan chiqaratdi. Shundoq. Shuning uchun ulug' padişahimiz bu masala to'g'risida bir qancha plan tuzgan. Yaqinda Musaning barliq agash kuchlarini qilishdan o'tkazamiz. Bu ishni ilgari Babil hukmdori Firavun Namrud boshlagan. Ammo oxirga elib chiqolmadi. Shunga bu ishni padişahimiz Jalut oxirga yetkazdi. Kahin bu so'zni tasdiqlash pozitsiyasida yoki xushomat yuzsidan ilohlarimiz yordam bersin dedi. Saqib G'oba o'z gibidan o'zi zo'qlanib, o'rnidan turib, qasrning eng osti tarafini bo'ylab tezlik bilan mengishga boshladi. Musaning agash kuchlarini o'ldirib yo'q qilsak, padişahimiz Jalutning iloh ekanligi tasdiqlanadi. U kishi 361 rahbar iloh, ya'ni Xudo bo'lish oldida turibdi. Shundoq Musaning barcha agash kuchlarini qamab, uning Shamvil degan o'rin bosarining beshini uzgan kunim hammasini bir maydonda ko'ldirib o'ldirman, dedi. Kahin davomli Saqib G'obining gaplarini ma'qullashimi, uning ichida qandaqdir bir andisha bo'lib, yuzida ham ko'rinib turadi. Hazratlari, bu uzun yillik plan. Musaning yo'liga ergashganlarni tal-to'kis yo'q qilish bilan 40 yildan buyon avorimiz. Biroq yetarlik natija ko'rmadik. Biz ularning sonini har yili hisoblaymiz. O'ltiramiz, qamaymiz. Biroq ularning soni kamaymayapti. Va ularni o'ltirishimiz maqsadga erishishimizga yetarlik bo'lmayapti. Zamziz 2 o'z davrida Yahudi qavmining o'g'illarini o'ltirib, qizlarini qoldiratdi. Kahin, hokim janoblari, Musa ularni osmondan vahiy elib kelaman deb ishondirdi. Raqib va bolalari uningga ergashdi. Bu ularning ustida zulmni ko'paytirdi xolos. Musa bu qavmni aksa Harun bilan 40 yillarcha tarbiyaladi. Qulluqdan himmatni unutgan, paskashlik, osiylik va yolg'onchilik odatiga aylangan bu qavmning uyg'onishiga ishonmaganlar nihoyat ko'p edi. Biroq ishining oxirida ular uyg'ondi va hammadan afzal bo'ldi. Buning bilan nima demoqchisiz, hazrat? deb so'radi hokim maslahat elish ohangida. Demoqchimanki, bu qavm bilan kurash qilishdan ehtiyot qilishimiz lozim. Biz uzundan beri yillab kurash qildik-yu, ammo natijada yanala biz yengildik. Ulardan chala qo'yganlarimizni ortiqligi bilan ularda ko'ramiz. Hokim g'azablanib o'rnidan turdi. Shu qadar g'azablandiki, barmoqlari titrab ketdi. Shuncha kurashlaring bekor bo'ldi. Baribir mag'lub bo'lasan demoqchimisiz? Kahinlar xudosi bilan qasam, meni xato tushundingiz janobi hokim. Tezlik bilan ovozini ko'tardi kahin. Barliq xudolar ularni yakson qilsin. Ularning xudosi bizning 360 xudoyimizga teng kelalamdi. Bu gap Saqib G'obiga xili yoqdi. Bu gapingiz to'g'ri hazrat. O'yladim tushib, siz Yahudi bolalarni faqat maqtadingiz. Ularning qalbida bizning yo'limizga muhabbat borligini unutmang. Unutish mumkinmi? dedi kahin. Musa bu ahmoqlarni Fir'avndan qanday qutqizganligini yodingizdami?
dengizning ichidan elib o'tdi deyishidi. Biroq Musa 30 kunda kelaman deb o'z xudosi bilan gaplashgili taqib ketdi. Ammo 40 kunda keldi. Shu vaqtda bular nima ish qildi? Hatto Musaning aksimi biror narsa qila olmadi. Ularning qilgan ishi bizning qalbimizdan derak, dedi ishonch bilan kohin. Bak to'g'ri, Muzayning haykalini yasab uningga ibodat qilishdi. Bak yaxshi ish bo'ldi bu. Osmondagi yolg'iz xudosini qo'yib Muzayga cho'qingan bu qavm albatta bizning mulkimiz bo'ladi va bo'ldi ham. Bundaq holatda ansirashga o'rin yo'q, hokim janoblari. Bu ish to'g'risida podshohimiz Jalut mendan suyunadi. Planning bir qismi shuki, Musaning agash kuchlari ichidan Muzay parastlarni tepishimiz kerak. Ular o'z xudosiga boshqa birini sherik qilsa bo'ldi, bas tugashdi. Shubhisizki, saltanatni ishga podshoh boshqursa, xalq parakanda va xor bo'lishi aniq, dedi kohin. Ha, bu ishni siz qilasiz, hazrat. Xudolar bilan maslahatlashib qilasiz. Bajandil, ishimning tartibi qandoq? Qiziqdi kohin. Nima uchun Musa keltirgan kitobni o'qidingiz? Bilamsiz? Albatta bilaman. Dushmanning zaif yerini shu kitobdan tepish uchun o'qidim. Topdingizmi? Kitob nihoyatda mukammal ekan. Biror xatolik topolmadim. Holbuki men murabbiy qonunlarini ham fir'avnlarning yil nomlarini o'qiganman. Har qanday kitobdagi yolg'on, zaiflikni uning yozilish uslubidan biladim. Biroq Musaning kitobida biror yolg'on topolmadim. Bak tez o'qigan o'xshamamsiz, deb so'radi hokim. Yana bir oz tirikib. Undaq bo'lsa kitobni yolg'on bilan bo'yang. Yanada kohin hokimning asli maqsadini tushunolmagan edi. Qaytadan tushuntirib aytdi hokim. Tavratning ba'zi oyatlarini elib tashlab, o'rniga o'zingiz yozing. Yozolmasangiz koni afsonalardan ko'chiring. Tavratni o'zimizga mos qiling. Astinas bu talabni hatto tasavvurmi qilmagan edi. Ishidan qo'rqib ketdi. Tavratning orqasidagi buyuk ulug'liqni his qilishga boshlagan edi. Har qanday ishni gunoh emas deb qarasam, Tavratni o'zgartishni to'g'ri ish deyilmaydi. U Tavratni Musaga bergan Xudo uni o'zgartgan har qanday odamni qattiq jazolashga ishinib bo'lgan edi. Shuning uchun nafsini yutib, jim turib qoldi. Nemishqa gap qilmaysiz? Ya buyun tavliq qilamsiz? Hokim tahdidlik savol berdi. Buyun tavliq qilmayman hokim janoblari, dedi kohin chiroyi o'zgarib. Ammo Tavratni o'qigan odam men yozgan oyat bilan asli oyatni tizdan farqlantira oladi. Chunki bu kitobni yozish insonning qo'lidan kelmaydi. Hokim kohinning bu javobidan rozi bo'lmadi. Ammo bayon qidak ochiqlab ketmadi. Saqib g'obining taxtiga bir shahona qilich qo'yib qo'yilgan edi. Berib qilichini elib qinidan chiqardi-da o'ynatdi va kohinga savol berdi. Undaqda sizdan qiladigan ishingiz nima, hazrat? Xalqning dardini xudolarga yetkazish, dedi keskin past ovozda. Bizning dardimiz-chu. Hokim hukmdorlarning dardi qayerda qoladi? Shu ahmaq xalqni beqish dushmanlardan qo'g'dash uchun qon to'kyapmiz. Qon yutyapmiz. To'g'rimi? Ibodat xollaringizga o'ljilarning sarxillarini beryapmiz. To'g'rimi? Jangchi. Badaviy tarixiy asar. 8-qism. Ibodatxonalarimizni oltinga to'ldirib oldingiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri janoblari. O'ziga o'zi so'zlaydigan, badaniga o'chkining qinini surib, sesib yuruydigan xudo joylaringizni kimning yordamida beqiyapsiz? Hakimiyet hisobidan. Hakimiyet? Qanday hakimiyet u?
Mana men hakimiyet. Mening hisobimdan badbo'y va tentak xudo joylaringizni beqiyotsiz. Bilaman. İbadetxonalaringizni to'ldirib yurgan tosh butlaringiz siz uchun urush qilsa bo'lmamdi. Shular sizga tamoq bersin. Agar hozir beshingizni chapsam, yilqi ang baland haykalingizning ismi nima edi? Shu kelib sizni himoya qilsin-chi qani? U tosh haykal xudo emasmi? Xudo albatta janoblari. Amsa nemishqa qo'lidan bir ish kelmaydi. Tosh haykallar xudolarning simosi. Xudolar bo'lsa boshqa joyda yashaydi, dedi kohin tamtarab turib. Xudolar o'z simosini hamma bandalarga ko'rsataversa qandoq bu qadri bo'lsin. Undaq deman hokim janoblari, shak keltiryapsiz. Kohinning ovozi shu yerga kelganda yig'i orlash titrab chiqdi. Shak keltirmadim hazrat, dedi ko'ziga ilmohan qiyofatda hokim. Shu xudolaringiz xudo bo'lsa, biz ham xudo bo'lishimiz kerak. Hozirgi podshohimiz Jalut xudolikqa haqliq. Chunki u sizlarni va xudolaringizni ham beqiyotidu. Qo'g'davotidu. Albatta janoblari. Men mo Jalutning keyingi kichik xudoman. Shuning uchun buyrug'imizni bajaring. Kechiktirmasdan Tavratni o'zgarting, hazrat. Hamma oyatga bir so'zni o'zgarting. Kohin chiroyi oqargan beti orqaga tizlandi. Aytqiningizdek bo'ludi hokim janoblari. Kohin saroydan parishon holda chiqib ketdi. Saqib g'oba o'z ishidan bak huzurlandi. Kohinni yer bilan yakson qilganini aslab, o'zidan o'zi ajablandi. Mana bu qudrat deyildi, deb o'zidan o'ziga pichirladi. Kimdir quloq tuvida pichirlab, uni yangidan yana qayta o'zidan ajablantirishga boshladi. Sen xudosan, hatta kohinni lol qoldirding. Saqib g'obi bu gapni ma'qullab beshini silkidi. U bu ovozni o'z xo'jasi Muassarni Jalutga tutib bergandan buyon aniq anglab kelmoqda edi. Aslida bu ovozni bir xiyol deb kelgan g'oba keyincha bu ovozni haqiqatan anglayotganligini bildi. Ovoz egisini ko'rishni qanchalik uringan bo'lsa-mu, uni ko'rolmadi. Bir kuni ovoz egisidan ismini so'radi. Bir necha qatim so'ravergandan keyin ovoz: "O'z haqqini talab qilayotgan bir buyuk shaxsmi?" deb javob berdi. G'oba hayron bo'lib: "Undaqda sening isming nima?" dedi. "Hozircha bo'ldi", dedi-yu ovoz bu masalada boshqa gap qilmadi. G'oba uningga ham ortiq qiziqib ketmadi. Eng muhimi, u ovoz uni ko'p maqtaydi. Ayni vaqtda uni Musa va uning agash kuchlarga qarshi kurashga chaqirdi. Dal u Ashiyaning qochqanligini aytdi. Ashiya va uning bolasiga jazo berishni so'radi. Bolani zindonga, oyog'ini cho'chqaxonaga qamashni buyrug'in deb o'rgatdi. G'oba aytqanini qildi. Tavratni o'zgartish ham uning cho'ng g'oyasi edi. G'oba u ovozning har bir maslahatining uni kuchga to'ldirayotganligiga ishonadi. Hozir ham u ovoz g'obini keyni-keynidan olqishlab, go'yo uni qanotsiz uchirayotgandek edi. G'oba o'zi anglayotgan bu ovozning qayerdan, tashqiridanmi yoki mengsining ichidanmi ish qilib nadin kelayotganligini bilmaydi. Lekin bu uni bak qiziqtirib ketmaydi. Ovoz g'obini qanchalik maqtsa, shu qadar ham qo'rqitadi. Bu qo'rquv oxiri ko'rinmaydigan zulmatdan iborat edi. G'obining mingisida: "Agar aytqinimni qilmasang, ana shu ovozga cho'kib ketsa", dedi. G'oba uni norozi qilishdan qochadi. Shuning uchun saroyni hashamatga to'ldiradi. Timlarga o'z kuch-qudratini aks ettiradigan suratlarni sizdiradi. Shoirlarga o'zi haqida madhiya dasturlarni yozg'izadi. Saroyda bakcho'ng ziyofatlarni uyushtiradi. Rang-rang kiyimlarni kiyadi. Usulchilarni ko'paytirdi. Bu narsalar bilan go'yo o'zini palaklarda uchayotgandek his qiladi. Bu narsalarni yo'qotsa, olib bo'ladigandek g'amga tushadi. Shu g'amdan qutulish uchun o'zini ana shu shavqin ichiga uratdi. Aslida bu narsalarning hammasi quvilganning yo'l yo'riqi edi. Tasmin kirib: "Hokim beshi janoblari, zindon beshi kirishga ruxsat so'rayotdi", dedi egilib turib. "Chaqirg'in", dedi g'oba kechiktirmasdan.
Chunki G'oba bolaning taqdiriga qiziqayotgan edi. Zindon beshi kirdi. Gap qilgan. Buyruqimizni bajirdingmi? dedi G'oba. Zindon beshi shu hamon tizlandi. Yerni suyishni ham joriy qildirishim kerak deb o'yladi G'oba. Uning tizlanishi G'obani qiziqtirmasdi. Nima bo'ldi? Bola bak botir ekan. Yolg'on odamimni o'ldirib qo'ydi. Ahmaq bir ishni ko'ngildagidek qilolmaydi bular. G'obaning ichida ansiz qotdi. Bolani shu holda qoldiraymikin? Nimadan asrayman? Shu qadar azginim hozircha kifoya. Balki uningdan yana boshqa maqsadlar bilan foydalansam bo'ladi. Qayliversin. At kechda podshoh huzuriga otlanishim kerak degan xayollar bilan G'oba qishini silab turib, bolani o'zi haliga qo'y. Zindonda u kim bilan yaqin bo'lyotdi? Musoning jangchilaridan bo'vay uni himoya qilyotdi. Bu xabar G'obaga yoqmadi. Qaysi bo'vay? Baytul Muqaddas jangida Musoning lashkarlari bilan qatnashgan. Shu vaqtda bu bo'vay 6 yoshda edi. Podshohimiz Jalotning buyrug'i bilan Musoning jangchilari asirga elingan edi. Kishilar qatl etilganida asirga tushirilgan. 25 yildan buyon zindonda turibdi. Saqib G'oba qandoqdir bir narsalarni xiyol qilishga boshladi. Quvulganning ovozi mengsining ichidan jaranglab ketdi. Ikkisini shu holda qoldirgan. O'ldirish oson ish. Ularni xorlash kerak. Azoblash shart. İradesi sunsun. Zar yığılsın. Musaga ergeçkenlikinden nadamet çeksin. Ta ki başkaları hem Musaga ergeçkenlikten akıbetini görsün. Hazır bovayga hem balığa hem nefes elişke imkan ver. Ular özlerine erkin his kılışları bilen başlarına musibet yapsın. G'oba oliyip koydu. Zindan beşinin közü yerde idi. Şunun için bu aliyişini görmedi. Ko'rgan bo'lsa, o'z xo'jasidagi bu ajoyib dahshatdan cho'chib ketgan bo'ladi. Tasmin G'obaning doimliq hamrohi. Uning bilgani shuki, xo'jasidan nimaga aylandi, nimaga hejaydi, nimaga qayta qurdi so'ramaslik kerak edi. Chunki u G'obaning bir olimi bor. U olam bak qorong'u. Uningda hech narsa ko'rinmaydi. Zindon beshi, borgin. Ikkisi haqida hukmimni kutgin, dedi G'oba. Zindon beshi 3 qatim ta'zim qilib, orqasi bilan men chiqib ketdi. Tasmin, ayolning taqdiri nima bo'ldi? deb so'radi hokim. U esidan adishibdi janobim. Cho'chqalar ig'lig'iga kirib ketdi. Ularni beqiyotdi. Ular bilan gaplashyotdi, yig'laydi. Butun kuni cho'chqa axlati va peshpini to'kish va tozalash bilan o'tyotdi. Ba'zida cho'chqalarning ichida yuriyotdi. Uningga yaqinlashqili bo'lmaydi. Bak sesib ketdi, dedi Tasmin. G'oba memnun bo'ldi. Ayollar qishloqida yashagan Yahudi bolalardan bir guruhi maymunga aylanib ketgan deyishidi. Ularda hayvonga aylanish odat bor ekanda, uni shu holiga qo'y. Tayyorlik tugidimi? Tugidi janobim. 5000 kishilik lashkar podshohimiz Jalot huzuriga sizning orqangizdan berishga tayyor bo'ldi. Cho'chqaxonaga cho'chqa beqishga avatilganda Ashiyaning qalbida jannatga ketayotganda bir tuyg'u bor edi. U Rabbisidan dushmanlar hujumidan saqlanmoq uchun mustahkam bir qurg'on so'rayotgan edi. Larzaga tushgan qalbi chaqmoq urib parchalagan toshdek parchalandi. Bu tosh tarafdan go'yo hayot suyi etilib chiqdi. Qafasda mong'an holatlarda ko'zlaridan yoshlar to'kiladi. Tizini ko'ksiga besib o'ltirib, kirlashib, cho'lchoq bo'lib, paqpiyib ketgan chochlari uning yuzini, vujudini bir pardaga o'xshash to'sib turadi. Uningga qaraganlar bir olvastini ko'rgandek bo'ladi. Holbuki bu vujud ichidagi ruh Rabbisiga tavba qiladi. Ashiya uchun cho'chqaxona uning bir iffat qal'asi bo'lishda ishonchlik edi. Zohirisini yirginishlik qoplab, bu yirginishlik ichida nomusini, iymonini saqlashni maqsad qildi. Ashiya butkul olamdan uzildi. U mansubi bo'lgan haqiqat olamini tuyuqsiz idrok etayotgan edi. O'tmishi bu musibat shamolida to'pi changdek ko'tarilib, ko'z oldida aks etdi. Ko'z oldida butun hayoti terildi. Bovisi muassar hokim edi. Otasi Aslam hokimga bir varis edi. Ular Musoning agashquchilari edi. Uylarda Tavrat o'qiladi. Muassarning maslahatchisi ustoz ularga ta'lim beradi. Olamlarni yaratgan zot yolg'iz Allohdir. Faqat u ibodatga loyiqdir. Musa uning bandisi va payg'ambardir.
Bu so'zlarni ustoz har kuni har suhbatning avvalida takrorlaydi. Allohdan qo'rqing. Biz oxir zamon payg'ambari, Allohning elchisi, barcha payg'ambarlarning sultoni Ahmadga iymon keltirmiz. U insoniyat nijotkoridir. U yer yuzida eng buyuk adolatni o'rnatadi. Bilim, Tavrat bizga shuni ta'lim berdi. Ashiya u vaqtda yosh qiz edi. Shahar boylarining bolalari bilan ustozning darslarini yodlaydi. Ashiyalar tug'ilganda hayot bayoshat edi. Ular bu so'zning ma'nosini bilmaydi. Ular bu so'zlarga muhtojlikni ham his qilmaydi. Chunki hayotni bilmagan go'dak so'zlarning qudratini qandoq bilsin? Ular hozircha ota-ona, non, suv degandek so'zlarning kuchini yaxshi biladi xolos. Ashiya cho'ngish yoshlarida, o'smirlik yillarida o'ziga qarab, chiroyi bilan faxrlanishga boshlagan vaqtlarda o'z shahrida sodir bo'layotgan ko'p o'zgarishlarni bilganligi yaxshi eslaydi. Ustoz odamlarni ko'chalarda, ularning sahroyi oldida maydonga to'plab, unlik ovozda maslahat qiladi. U ko'pincha, "Ey odamlar, o'tmishinglarni unutmanglar", deydi. Ashiya bilan hokimning to'liroq bozorga, do'kon saroyga o'ziga zimbilzilnat olg'ili ketayotgan vaqtida ustozning kuyib pishayotganligini ko'rib, bu nasihatlarni qiziqish bilan anglaydi. Uchuq nasihatlar bak yaqinlik edi. Qizchaq uni tushunib, anglayotgandek anglaydi. Ustozning gaplarini qanchalik ta'sir qilsa-mu, biroq qonundek qabul qilmaydi. Bu so'zlar faqat Ashiyaga emas, hamma odamlarga xos edi. Ular ustozning gapidan bak ta'sirlansa, haq aytadi. Nutqi go'zal, teran deb maqtashidi-yu, o'z ishlaridan qolmaydi. Go'yo ustoz ularni zuqlantirish uchun so'zlayotgandek. Holbuki unda emas edi. Ustoz ichi-ichidan ularga ko'yinib so'zlaydi. O'z nutqini tugutib, yo'lning chetida yig'lab o'ltiradi. Ko'pchilik esilzodalar uningga sadiq qilishni yaxshi ko'radi. Jangchi Badaviy tarixiy asar. To'qqizinchi qism. Ustozning uyini boyliq bilan to'ldiradi. U bo'lsa uningdan bakroq yig'lab, keyin tinchlanib, faqat yiqildaydi. Yana o'rnidan turib, vaqirab turib, "Ey odamlar, o'tmishinglarni unutmanglar. Sizlar o'tmishinglarni unutmoqdisizlar. Xorliq yo'lini tutyapsizlar. Ey odamlar, Allohdan qo'rqinglar. Sizlar Odam va Havvodan tarqalgan qarindosizlar. İbrahimning 2 o'g'li bor edi. Biri Ismoil, yana biri Isoq. Sizlar Isoqning avlodisizlar. Yaqub Isoqning o'g'li edi. Yaqubni Isroil deb ataydi. Isroilning 12 o'g'li bo'lib, ular sizlarning otanglardir. Ey odamlar, Yaqub o'ldi. Sizlarga Yusuf payg'ambar bo'lib keldi. Undan keyin Yahudi bosh bo'ldi. O'tmishinglarni unutmanglar. Qibtilardan Firavun Ramziz beshinglarga nima kunlarni soldi? Unutdinglarmi? Erlarni qo'l, ayollarni cho'ri qilmadimi? O'g'il bovoqlarimizni o'ldirib, qizlarimizni ko'ngil etish uchun tirik saqlamadimi? Ey odamlar, o'tmishinglarni unutmanglar. Musa tug'ildi va u Allohning payg'ambari edi. U Firavun qasrida o'sib yetildi. Payg'ambar bo'lgan hamon aksi Harun bilan Firavunni hidoyatga chaqirdi. Firavun kafir bo'ldi. Musoni o'ldirmoqchi bo'ldi. Musa Yahudi bolalarini elib qochdi. Ey Yahudi bolalari, bo'g'laringlarning jinoyatlarini yodinglardimi? Kelinglar. Tavratda Alloh buyurdiki, yakka Allohga ibodat qilinglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Qarindoshlaringlarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilinglar. Odamlarga yaxshi so'zlarni qilinglar. Namozni barpo qilib, zakot beringlar. Bir-biringlarni qaslashmanglar. Birinchinglar, ikkinchinglarni o'z yurtinglardan quvlab chiqarmanglar, demadimi? Men nadomatlar bo'lsin. Ey odamlar, sizlar aslinglarni unutyapsizlar. Qani aytinglarchi, sizlar bugun nima ish qilyapsizlar? Men deb beray. Sizlar Allohga ibodat qilmayapsizlar.
uningga sherik keltiryapsizlar. Ota-onalarga yaxshilik qilmayapsizlar. Qarindoshlar bilan aloqani uzyapsizlar. Yetimlarga zulm qilyapsizlar. Miskinlarni unutmoqdasizlar. Odamlarni haqoratlayapsizlar. Namoz o'qimayapsizlar. Zakot bermayapsizlar. Bir-biringlar bilan boylik talishib urushyapsizlar. Biringlar yana biringlarni yurt makonlaridan qo'g'lab chiqaryapsizlar. Ularga azob berish uchun boshqa biringlar ularning sirlarini ozg'ina pulga setyapsizlar. Yana biringlar uni azoblayapsizlar. Agar dushmanga asirlikka tushib qolsa, haqqini to'lab qutqizyapsizlar. Buning bilan butun odamga ko'z-ko'z qilib maqtanasizlar. Aslida ularni qo'g'lab chiqarayotgan o'zinglar edinglar. Ularni azoblagan o'zinglar edinglar. Qilgan bu ishinglar qandoq nohaqchilik bo'ldi. Tavratni Allohning kalomi deysizlar. Ammo yerimiga amal qilasizlar. Yermini ko'zga ilmaysizlar. Sizlar Allohning so'zini o'yin qilyapsizlar. Allohning so'zini masxara qilyapsizlar. Hayhot, dod faryod. Bu ishlaringlar uchun dunyoda sharmanda bo'lamiz. Oxiratda jahannamda ko'yimiz. Esinglarni yig'inglar. Gunohni to'xtatinglar. Allohning yo'liga, Allohning payg'ambariga, uning kitobiga ergishinglar. Ustoz shu so'zlarni bari ovozi bilan aytdi. Ko'pchilik jim turib anglaydi. Biroq anglab bo'lib, odamlar o'z yo'liga ketaveradi. Kimdir o'g'irlik qilsa, kimdir fohishaxonaga boradi, kimdir zulm qiladi. Ustoz yana nola qiladi. Ey Isroil bolalari, Musa davrida Alloh Turi tig'ini elib kelganda tog'ning ostida qolmayli deb hamma ilohiy buyruqlarni ijro qildik. Bugun ham ilohiy buyruqlarga amal qilmasak, holimizga maymunlar yig'laydi. Hakim Muassarning tabiati ko'ngli bo'sh odam edi. Uning qo'li Saqib G'oba hokimga ko'p ta'sir qiladi. U ustozni yoqtirmaydi. Saqib G'oba Muassarga bir gapni ko'p aytdi. Sahibim, qari ustoz shahrimizning odamlarini buzyotdi. U qayerdagi vahima gaplarni tarqatyotdi. Ko'chada soatlab to'laydi. Odamlar natijada sizning hokimiyatingizga shubhi bilan qarayotdi. Ustoz hokimiyatni izlayotgan chig'i u Tavrat hukmini yetkazyapman, ilm tarqatyapman deb o'rningizni tamoq qilishi aniq. Muassar bu gaplarga dastlabda e'tibor bermadi. Biroq G'oba ustoz to'g'risida yomon gapini qilishdan to'xtamadi. Muassar G'obaning gapiga kirdi va ustozni zindonga tashladi. Ashiya ustozni ko'rgili zindonga bordi. Zindon ichida ustoz istrob ichida shundoq dedi. Qizim, shaharni gunohkorlar besib ketdi. Ashiya ko'zini cho'ng-cho'ng ochdi. Ustoz dedi. U elib kelgan tomoqni elib, men sizning hamma gaplaringizni tushunmayman, ammo to'g'ri so'zlaydiganligingizga ishonaman. Ustoz qayg'u bilan tabassum qildi. Vaqt keladi, hamma so'zlarimni tushunasan. Sen to'g'ri so'zlayotganimga pokiza qalbing bilan ishonasan. Taqdir bo'lsa, seni bu so'zlar ustida yoshtirdi, qizim. Sen bu so'zlarga suyunib, dunyo va oxiratda nijot tepish mumkinligini o'z ko'zing bilan ko'rsan. Chunki men bu so'zlarni o'ylab topib, ondan gap qilmadim. Bu Tavratning ta'limi, Musaning yo'li. Angla qizim, biz Musa payg'ambarning ummatimiz. Uningdan keyingi payg'ambar Ahmadning ummati emas. Nemishqa bundoq dedim bilamsan? Bilmayman ustoz. Undaqda bilib ol qizim. Ustoz Ashiyaga qat'iy ta'kidladi. Alloh bizga beradigan jazoni asla kechiktirmaydi. Musa yashagan zamonda gunohkorlarga ularning ishiklari guvohlik berib, uy egisi gunohga qo'l urganligini e'lon qiladi. Ya'ni ishga falonchi bundoq gunohni qildi degan yozma paydo bo'ladi. Alloh munofiqlarning yuzini yer bilan yakson qiladi. Dengiz bo'yida Aydo degan yezi bor edi. Shu yezida bizdan bo'lgan bir qavm yashagan. Alloh ularga shanba kuni beliq tutishni cheklagan. Bu bir sinoq edi. Qavmimiz bo'lsa shanba kuni dengiz sohilida bek ko'p beliq borligini bilib qolg'achqa bir ko'l. Beliqlar shanba kuni ko'lga kirib qamalib qoladi. Yakshanba bo'lsa uni ayliyaliklar oson tutadi. Bu olamlar Rabbisi Allohga hiyla edi. Alloh g'azablanib, u yezida yashaydigan hamma odamni xunuk, odamlar yoqtirmaydigan maymunga aylantirib qo'ydi. Rabbimizning jazosi kechikmadi. Tasavvur qildingmi? Kechqurun odam holida uxlaysa, ertaganda maymun holida uyg'onsa. Bu bo'lsa gunohlar uchun jazo ekanligini butun odamlar biladi. Buningdan ortiq sharmandalik bormi?
Eşiye özünü, otasını, boğusunu, qullarını, adamlarını maymun qiyofatida ko'z oldiga keltirib qo'rqib ketdi. Angla balam, ustoz davomlashtirdi. Biz shundoq ummatmiz. Gunohlarimizga jazo kechikmaydi. Oxir zaman Ahmadning ummati bo'lsa, doim bir muhlat ustida bo'ladi. Ular Allohning yo'lida sabit va xolis turganda butun yer yuziga hukm beradi. Nafs va shaytonlarga ergashgan vaqtida butun yer yuzining kofir qavmlari ularga hukm beradi. Bu ularga jazo ekanligini kamdan kam insonlar bilishidi. Ammo ulardan halok bo'lishdan avval tavba qilish, ya'ni izzatga erish imkoni bir muhlat bo'ladi. Biz undaq emas. Biz yana haddimizdan oshdik. Xorliq bak yaqin. 40 yil burun aramızda Musa bar edi. Harun bar edi. 40 yilda biz ularning ta'limini unutdik. Allohning amrini xato tutdik. To'g'ri tutmadik. Pat arada hammamiz xorlanamiz. Shuni muassarga ayt. Esi barida etikini yapsın. Bütün shahar Musa davridagidek yig'ilib tavba qilsin. Alloh biror payg'ambarni avatib bizni gunohdan poklasın. Ustozning yenidan chiqib, Ashiya bovisining yeniga bordi. Hayajonlanib anglag'anlarini hammasini bo'g'ziga so'zma-so'z aytdi. Saqib G'oba ham shu yerda edi. Sahibim, u yerga yiqilib faryod urdi. Ustoz yosh va go'zal malikimizni qo'rqitdi. Uning bilan uchrashishni to'smoq lozim. Malikimiz bu vasvasalar orasida uxlay olmaydi. Keyin kasal bo'lib qoladi. Yo'q, men kasal emasman. G'azbi keldi qizchiqni. Baba, ustozim to'g'ri gap qilyapti. Bovisi muloyim ovozda, "Bar, do'stlaring bilan o'yna. Bundaq gaplar bilan beshingni qotirma. O'g'illarimiz bor, biz bor. Bu bizning ishimiz. Sen qayg'urma." Shu ishdan 10 kun o'tmay, muassar navrisi Ashiyani bir isilzodliklarning o'g'liga majburlab arga berdi. Quli Saqib G'oba shuni maslahat bergan edi. Bir chaqda muassar borang-turang ovozda uyg'ondi. Saroy temiga oldirab chiqib qaradi-yu, shahar darvozalari ochilgan. Yavu qo'shini butun shaharni egallab olgan edi. Odamlar cho'chib, besha qo'ygan tarafga yuguraydi. Shahar darvozasini dushman kim ichib berganligini muassarga noma'lum edi. U xoinni aniqlab, hamma qo'shin bilan tizdan hujumga o'tishni xohladi. Ammo orqaga o'rilgan edi, bo'g'ziga qadalgan tig'ni ko'rdi. Udulida Saqib G'oba turadi. Muassar davron tutdi. "Seni buyuk podshoh Jalotga topshirma" dedi. Muassar xoin deb barqirdi-yu, ishning haqiqatini birdamda bildi. U shaharda fohishxonlarni ko'paytgan. Uni Jalotga sotgan. Ustozni qamatgan dal qo'ynidagi yilon Saqib G'oba ekanligini tushundi. Ammo pushaymon qilgan bilan endi bak keyin edi. Saqib G'oba o'z g'ujisini zanjirlab pastga elib tushdi. Saroydagi hammasi asirga elingan edi. Jalotning lashkarlari saroyni talon-taroj qildi. Muassar huquqdan ajrag'anligini bildi. Beixtiyor tortdi. Saqib G'oba ijaydi. U o'z ishidan mamnun edi. U butun saroy ahlini zanjirlab Jalotni kutkili chiqayotgan edi. Olamni birdamda zulmat bosdi. Qasrdagi kishilar lazzat ichidagi lazzatni, izzat ichidagi izzatni unutdi. Shaharda Jalot lashkarlarining ovozi ko'kka o'rlab, ayollarning faryodi, bovoqlarning chiqirishi, gunohkorlarning nolisiga orlashib ketgan edi. Bastirish vahshti jonivorlarning tinchligini ham buzdi. Itlar qavob, mollar mo'rab, qo'ylar maraydi. Musibat o'lim shamolidek keldi. Ko'pincha odamlar qo'lga qurol elib urushmoqning o'rniga qechib qutulish vasvasida edi. Alloh ularning gunohlari sababli qalblaridan jasorat va mardlikni elib, o'rnini qo'rqinchoqlik, zaiflik va satqinlik bilan to'ldirgan edi. Allohning elchisi ularni ko'p ogohlantirgan edi. Ular odatiga ko'ra tuzg'orlik qilib, yana bir qiyinchilikqa uchradi. Saqib G'obaning odamlari ustozni zindondan elib chiqdi. Shahar maydonida yosh va qari, erkak va ayol, boy va kambag'al hammasi haydab kelingan edi. Hammasining ko'zi midirlaydi. Esilzodalar, boylar bir necha to'yab qalalarni yetilab, ustiga cho'ng sanduqlar yuklangan edi. Jalotning lashkarlari to'rt atrofni qor bulutdek qopladi. Jalotning askarlari quvvatli, tirnoqlargacha qurollangan, itoatsizlik qilgan odamning kim ekanligiga qaramasdan chepib tashlaydi.
Ko'chalarda qon jilg'idek oqdi. Qon eqiyotgan eriqchilar paydo bo'ldi. Ko'pincha kishilar dag'dag'i titraydi. Onalar bolasini bag'riga yushirishga tirishidi. Homildorlar azobdan ingraydi. Kimdir kimga tasalli berolmaydi. To'satdan yangrag'an unlik zulmkor ovoz hammani jalb qildi. Shahar hokimi Muassar, o'g'li Aslam, navrisi Ashiya, navri kuyog'li va ustozini qamchilab sazoyi qilib maydonga elib kelayotgan edi. Kishilar so'zsiz qotdi. Umidlar yo'qolib, xalqning ishonchi sunib parchalandi va chechildi. Hammasi nafsini yo'tdi. Shahar hukmron oilasi maydonning qop o'tirisida ustiga yengida o'rnatilgan taxt uduliga tizlandirildi. Ashiya birdam otasiga, birdam bovisiga, birdam eriga qaraydi. Jangchi Badaviy tarixiy asar 10-qism Ashiyani buvisi qo'rqinidan toshdek qetibli qoldi. Uzun oqsoqli titrayotgan. Chochlari mo'risiga tartibsiz yeyilgan. Kiyimida qon izlari bor edi. Dadisi va erimu shu holatda edi. Faqat ustozlar xotirjam, beshini tik tutgan bo'lib, na yuzida, na harakatida biror qo'rqinchni sezdirmay xotirjam turayotgan edi. Xalq omasining andishilik ovozlari yangradi. Maydondagi taxt yanida hashamatli kiyingan Muassarning qo'li saqib g'oba paydo bo'ldi. U qo'llarini hokimlarga o'xshash ko'tarib, "Jim bo'linglar" degandek ishorat qildi. Odamlar qo'rquvdan darhol jim bo'ldi. Saqib g'oba bor ovozi bilan vaqirdi. "Podshohlar podshohi, yurtimizning yangi adolatda tangdoshsiz, qudratli cheksiz hukmdori Jalut hazratlari kelmoqda" dedi. Dimoqlar qiqildi. Otlar keshindi. Saqib g'oba bo'lsa, yana kuchab vaqirdi. "Tizlaninglar va bosh eginglar xaloyiq." Ko'pchilik ikkilanishda turib qoldi. Odatga bir qulning amrini bejirish bir oz bo'lsa ham g'ururiga tegayotgan edi. Saqib g'oba buni sezdida ochiqdan vaqirab ketdi. "Kamonchilar qili!" Xaloyiqni qo'rshigan Jalutning kamonchilari tizdan tayyor bo'ldi. G'oba o'q uzishga ishorat qilish uchun qo'lini ko'tardi. 10 minglab odamlar birla vaqtning o'zida kayni-kaynidan to'kilgan mevadek o'zini yerga tashladi. G'oba hokimiyatning qudratini ko'rsatib qo'yib, o'zicha kerilib, yeyilib ketdi. Odamlarning qo'rqinchidan tiz cho'kkanligini va bo'ysunib bosh ekkanligini ko'rib, bir muddat hayajonlandi. Uningdan keyin saltanat egisidek vaqirdi. Shundoq vaqirdiki, ovoz paylari so'zildi. Tovushi maydonning har bir burchaklarigacha anglandi. "Itoat qilmaganlar o'ltiriladi. Jasadini parchalab itlarga yem qilaman. Ulug' podshoh Jalutga sharaflar bo'lsin." Shu holda xaloyiqlar orasida ixtiyorsiz yo'l ochildi. Qora ot mingan, qora kiyim va qora savut kiygan Jalut echilgan yo'l bilan kelishga boshladi. Jalutning beshiga kelgan dubulg'a podshohlarning tojiga o'xshaydi. Burtini ikki yong'i uzun qilib o'stirib bo'g'dirgan edi. Qop-qora rangdagi qalin saqli ko'krikiga tushgan va uchtal qilib o'rilgan,
saqal uchiga yaqut ko'zlik taqinchoq taqalgan edi. Jalut kiyimining yaqa taraflariga va savutining qillariga olmos toshlarni qadatgan edi. Eti, yugini, qamchisi, qurol yaroqlari ham alohida edi va katta naqshlar bilan zinnatlangan edi. Jalut kelib maydon o'tirisida to'xtadi. Saqif g'oba uning oyog'iga tizlanib, mo'risini tutdi. Podshoh qulning mo'risiga dasab turib, otdan tushdi. Hech kimga nazar solmay, o'zi uchun hozirlangan taxtga berib o'ltirdi. Uningdan keyin Saqif g'obaga ko'rsatkich barmoqi bilan ishora qildi. Saqif g'oba bor ovozi bilan vaqirdi. Podshoh ruxsat berdilar. Beshinglarni ko'taringlar. Xaloyiq beshini ko'tarib, taxtda katta kibr, qahr va shafqatsiz qiyofat bilan o'ltirgan zo'ravon zolimni ko'rdi. Suzunchoq yuzni to'ldirgan chuqur ingak, uyub olg'udek tikiladigan ko'z, zirak qosh va kang mo'ra Jalutdan bir qo'rqinch yog'dirayotgandek edi. Uni ko'rgan ko'pincha odamlarning demi ichiga tushdi. Bosqinchiga ayminish yoki qo'rqish bilan qarayotganlar orasida faqat bir kishi yo'q edi. Bu ustoz bo'lib, yerda maydonning o'tirisida beshi yerilib, o'z qini ichida behush yotadi. Chunki faqat u tizlanmagan va bosh egmagan edi. Bir askar uning beshiga qilichining g'ilofi bilan urib shu holga keltirib qo'ygan edi. G'oba Jalutdan ruxsat olib, nutuq so'zlashga boshladi. Ey odamlar, anglanglar. Belsisa qavmining isili. Amiqil arab podshohi Jalut hazratlari buyuruydiki, hammanglar u kishi uchun qulsizlar. Qul ekanliklarini unutmanglar. G'oba shu nuqtada so'zini uzib, hammasiga bir qarab chiqdi. Ayni shu paytda uning quliqi ostida Quvulxonning "Sendan aqlliq va qudratli hukmdorlar ishini bijirsin" degan ilik olqish yog'ragan edi. G'oba hokimiyat qudratidan mast bo'lganligi uchun ovozga ahamiyat bermadi. Chunki u buningdan yaxshiroqni izlayotgan edi. Sizlar podshohning qullari, uning hamma xizmatiga hozir bo'lishinglar kerak. Podshoh o'l desa shu vaqtida o'linglar. Tiril desa tirilinglar. Chunki hukmdorlarimiz o'z qullarini farzandlardek yaxshi ko'radi. Sizlarga hargiz yomonlikni ravo ko'rmaydi. Sizlar podshohimizni ulug'langlar, maqtanglar, uningga itoat qilinglar, uni yaxshi ko'ringlar. G'oba shu qadar ta'sirli so'z dediki, uning nutqi hamma odamlarga ta'sir qildi. Qo'rqudan titrayotgan xaloyiq uning sehrli nutqidan yig'lashga boshladi. Haydab kelingan boylardan biri o'zini yerga otdi-da, yerni so'yib, tamtirgan holda gap qilishga boshladi. Sizga jinimiz fido bo'lsin, Jalut hazratlari. Arzimas hadiyalarimizni qabul qilib, bizni baxtiyor qilg'aylar. G'oba savol nazarida egilib, podshohga qaradi. Podshoh ma'qul degandek beshini midirlatdi. Boy ikki cho'ng sandiqni qullarga ko'targizib, G'obaning amri bilan Jalutdan 7 qadam uzoqqa qo'ydirdi. Ondan sandiqning og'zini ochtirgan edi. Sandiqlar oltin, kumush va javohirlarga to'lgan ekan. Jalut qabul qildim degandek beshini silkidi. Boshqa islzodlar ham podshohga qilgan sovg'alarini maydonga qo'yishga boshladi. Muassar bu ishlarga qarab o'ltirdi. Ustoz bu arada hushiga keldi. Ondan qiynalanib o'simi o'rnidan turdi. Tuz cho'kib titrab o'ltirgan 10 mingcha odamlarga, keyin taxtdagi Jalutga, uning yenidagi Saqif G'obaga qarab,
vücududaki hamma kuchni to'plab vaqirdi. Allah buyuktur. Allah ulug'dur. Allahni unutib, gunohga mashg'ul bo'lganlar, Allah emriga bo'yintovlik qilib, nafsiga qulluq qilganlar, xuddi sizlarga o'xshash bir qora itning oldida tizlanib titraydi, xor bo'ladi. Bütün alem jimjitlikqa cho'mdi. Hamma o'zini yo'qotdi. G'oba o'shini yig'ib, qilichini qinidan sug'ardi. Ammo Jalut to'xta deb ishorat qildi. Ustoz gapini davomlashtirib, "Ey Jalut, senda Namrud va Qibti Fir'avnning qiyofati bor. Sen podshohlikqa qanoat qilmaysan. Sen shirkka qanoat qilmaysan. Sen Xudo bo'lmoqchi. Yanındagi qul ham shuni xohlaydi. Ikkilang bilib ol. Sizlarni dunyoda xorliq, oxiratda jahannam kutmoqda. La ilaha illalloh." Bu so'zlar Jalutga tig'dek sanjildi. Podshoh o'rnidan nihoyat tezlik bilan turdi va qilichini yalang'ochlab ustozning oldida paydo bo'ldi. Ikki qo'li bilan ustozning bo'yniga qilich soldi. Muassar dag'dag' titrab, beshini yerdan ko'tarolmay qoldi. Ashiya qo'rqqanidan vaqirdi. Bu vaqirash otisi Aslamni hushiga keltirdi. Aslam bar ovozi bilan "Allohu akbar" deb Jalutga itildi. Jalut bir keskin harakat bilan Aslamni ikki parcha qilib parchalab tashladi. Ashiya hushidan ketdi. Xalq ichida kimlardir chiqarib ketdi. Kimlardir yerga yiqildi. Jalut qilichini Muassarning bo'g'ziga qadadi. Muassarning nafsi tiqilib, bo'g'ilib dedi: "Podshohim, men sizdan qulingizman. Sizning yo'lingizdaman. Meni omon qoldiring." Jalut buni kutmagandek ko'zlarini yo'g'on ochdi. Yuzida ajablanish aks etdi. Ochiqi sal besiqdi. Podshohning qilichini qinidan sug'urishi va ikki kishining o'ldirilishi hamma odamning, hatto G'obining ham yuzidan qonni qochirdi. Jalut taxt yeniga qaytdi va gap boshladi. "Hey mening qullarim!" Mustabidning ovozi guldirlab chiqdi. "Men marhamatlik, qudratlik hukmdorman. Biroq menga tuhmat qilganlarni, yomon tilak tilganlarni, menga qarshi chiqqanlarni o'ldiraman. Sizlarning itoatinglar menga yoqdi. Shuning uchun hammanglarni o'zimga qulluq qilishdan ozod qilaman." G'oba sakrab ketdi. "Na qadar mehribonsiz podshohim!" Xalq ham G'obaning gapini takrorladi. Jalut bo'lsa salmoqlik bilan turib gapini davomlashtirdi. "Sobiq hokimlar mening yo'limga o'tib, jinini qutqizib qoldi. Sizlarga sadoqatli qulim G'oba bugundan boshlab hokimdir. Uningga bo'ysuninglar. U mening o'ng qo'l vazirimdir." Jalut shundoq dedi-da, minib otga mindi. G'oba yerni suyib, "Sizga jinim pido bo'lsin!" dedi-da yig'lab ketdi. Ashiya xiyollar orasida manzilga yaqinlashib kelayotganligini sezmay qoldi. Dimog'iga cho'shqining sisiq hidi urildi. Ashiya G'obini taxtdan tushirishga harakat qilib, o'ldirilganlar haqida o'yga cho'mib ketdi. Saqib G'oma Jalut o'z yurtiga qaytishi bilan ikki yangi farmon chiqardi. Birinchi farmon odamlarni shahardan chiqishdan qat'iy chekladi. Ikkinchi farmon podshoh Jalutning suratini shahardagi hamma uylarning ichiga sizdirish majburiy ekanligi haqida edi.
haloyiq jinini saqlab olganligiga rozi edi. Bu farmonlardan keyin ba'zilarining yanida G'obaning nasabsizligi aslandi. Uning muassarga xiyonati aytildi va Jalut o'ldirgan ustozning yeshi cho'ng do'stlari mana bular haqida birer chora ko'raylik dedi. Ular Musa haqida ko'p gap qildi. Bir necha hafta ichida G'obani hokimlikdan elib tashlash haqida bir qarorga keldi. Saqib G'oba o'z hokimiyatidan xushal edi. Jalut uning xizmatida 1000 tal jangchisini qoldirgan edi. Bütün shahar G'obaga tezla taslim bo'ldi. U zo'ravonlik bilan o'ziga ko'rsatilgan hurmat haqida bir necha qarorlarni chiqardi. Hokimga murojaat qilgan vaqtda har kimning tizlanishi shart. Hokimning hukmi to'g'risida muhokama qilinmasligi kerak. Hukmga norozi kayfiyatda bo'lgan har qanday odam dushman hisobida bo'lib, uni aniqlab xabar bergan odamga bak cho'ng mukofotlar bor. Shahar aholisi ichidan lashkarlar elinadi. Lashkar podshoh Jalutning qo'l ostida urush qilg'ili chiqadi. G'oba har qatim har xil amr buyruqlar va farmon qilganda va koni yangi qoidalarni o'rnatib, ijrosini talab qilganda o'zini parvosiz uchayotgandek his qiladi. Mana men hokim, kim menga daxli qila oladi deb ichida o'ylaganlarini bir oz o'tmay oshkora aytishga boshladi. Saqib G'oba odamlar kutmagan ishlarni qilishni yaxshi ko'radi. Kishilarni mansabga tayinlash va bo'shatishdan huzurlanadi. Shuning uchun biror kishi biror vazifada 3 oydan ortiq ishlay olmaydi. Qobiliyatli odamlar asla bu shaklda ishlashni xohlamadi. G'oba ishlar bilan ko'zlari yumilgandek darajada mast bo'lib yurganda sal yoshroq bir odam uning huzuriga kelib tiz cho'kdi. "Ismim Tasmin", dedi u. "Musa agashkuchilari sizni hokimlikdan tushirmoqchi." Tasmin hammani bayon qildi. Uning axborotlaridan ko'ra shaharning ulug'lari Jalutning yaniga berib shikoyat qilarmish. Ular uning nasabining tayini yo'q. Naslsiz G'obaning o'rniga boshqa kishini, ya'ni Isilzoda ota-onasi Yaqub farzandlaridan bo'lgan, uylangan, bir necha xotinlik, bola chaqliq boy biror odamni hokimlikka tayinlashni talab qilarmish. G'oba Tasminning hamma gapini anglab, "Sening kelajaging parlaq, shundoq buyuk ishlarda davom et" deb maqtadi. Tasminning ketishi bilan G'obaning mingisiga qon tepdi. "Meni almashtirarmish" deb quvilganning ovozi bo'lsa, uni dahshatga soldi. "Shahar ahli Jalutga aytib, seni hokimlikdan olsa nima bo'ladi? Bilamsan? Seni parchalab tashlaydi. Chunki sen ularga qattiq qo'lliq qilyapsan. Agar ularga tadbir bilan hiyla bilan ish tutmasang, yaqinda xor bo'lasan." Jangchi Badaviy tarixiy asar. 11-qism. Saqib G'oba hokimiyatining qo'ldan ketishini andishida his qilishga boshladi. Tasminni chaqirib, uningga bir necha vazifani berdi. Tasmin shahar cho'ng'ilarining hovlisiga kirib, ularga G'obani shikoyat qilishdan burun uning xatoliklarini o'ziga bildiraydi. Balkim u isloh bo'lib qolar, dedi. Yoshli cho'nglarga Tasminning gapi yoqdi. Deyishgan kunda yeshi cho'nglardan 10 kishi Saqib G'oba sarayga qarab mangdi. Ular
sarayga yaqinlashib kelgan sari har xil odamlar ularga qitilib minishga boshladi. Yangi qo'shilganlarning qiyofati yoqimsiz edi. Cho'nglar birer ko'ngilsizlikni sezgandek bir-birlariga qarab qo'yishdi. Odamlar davomli ko'payib, sarayning oldiga yetib kelganda 10 qirining orqasida mingga yaqin kishilar paydo bo'ldi. Qirlarning cho'ng egilib saray eshik baqarga "Janobimiz Saqib g'obining muborak huzuriga kirishga ruxsat so'raymiz" dedi. Eshik baqar kishilarga bir qarab etib, "Hammanglar kirmoqchimi?" deb so'radi. "Yo'q." Oldirib javob qildi qiridan biri. 10 kishiga ruxsat so'raymiz. Eshik baqar hech narsa demasdan saroy ichiga kirib ketdi. Bir necha minutdan keyin xalq bilan so'zlashish maqsadida qurilgan ayvonda Saqib g'oba paydo bo'ldi. G'oba bir xil cho'ngchilik bilan so'radi. "Xaloyiq, nima gap?" Yashanganlar javob berishga ulgurmasda, ularga yo'lda qo'shilib olganlardan biri qo'ynidan o'qya ilib, g'obaga qaratib o'q otdi. O'q hokimning mo'risiga sanjildi. O'q atgan odam hokimga o'lim bo'lsin deb baqirdi. Yerdan tosh elib saroy tarafga otdi. Xaloyiq guldurlab yerdan tosh izlashga boshladi. Saroyga toshlar yog'di. Bu ishlar yashanganlarning planida yo'q edi. Ular qandoq yo'l tutishni bilolmay gangirab qoldi. Bilsimi qo'lidan hech bir ish kelmaydi. Ular faqat "Hay aqlsizlar, ishinglar endi yurishmaydi" deyishdi. Yashanganlar xaloyiq ichidan tirishib sirtga chiqdi-da, saroy ustida yuzlab o'qyochilarni ko'rdi. Ular kishilarning ustidan o'q etishga boshladi. Odamlarning ba'zilari yerga yetib oldi. Ba'zilari duch kelgan tarafga o'zini urdi. Biroq kim qaysi ko'chaga kirmasin, Saqib g'obining yalang'ochlangan qilich tutgan askarlarga uchradi. "Taslim bo'ldim, o'ltirmang" deganlarga ham rahim qilinmadi. Birdak qirg'in qilish boshlandi. Qon tuproqda qizg'uch qaramtul loy hosil qildi. O'nlab odamlar bu patqoq loyda teyilib yerga yiqildi. Bu qirg'in qilish yarim soatdek davomlashdi. Saroy oldi jasad bilan to'ldi. Tiriklar ham o'likka aylangandek harakatsiz turardi. Askarlar saq qolganlarning hammani qo'lga oldi. Yordorlar o'ldirildi. Yana bir guruh lashkarlar o'lik tozlashga boshladi. Saqib g'oba saroyda jarohatlik yelkisini temayotganda Tasmin kirishga ijozat so'radi. "Janobim, siz xohlagandek bo'ldi. Men yolg'on odamlar ishni boshlab berishdi." "Bak yaxshi" yeyilib hijoydi g'oba. "Endi so'roqni boshla. Mening taxtimni og'dirishga shu 10 qirining boshchilik qilganligini isbotla. Aholi orasida bizga qarshi odamlar bordir. Ularni ham topib chiq." Tasmin 2 kun ichida shahar ichidan yuzlab odamlarni qo'lga oldi. Ular vahshiylar zindoniga tashlandi. Rahimsiz so'roqlar boshlandi. 3-kuni davlat qurishni planlagan, hokimni aldab, xalq oldiga chaqirgan deb qirlarning jinoyati guvohchilarning so'zi bilan isbotlandi va ularni darg'a asdi. Yana bir qancha kishilar chepib o'ldirildi. Yuzlab odamlar muddati belgilanmagan holda zindonlarga tashlandi. Butun shaharni yana qaytadan qo'rqinish bosdi. Aholi nafas elishqimi petanolmay qoldi. Saqib g'obining rahimsiz hukmronligi boshlandi. Bu qirg'inchilik jarayonida g'ariblik bir kohin shahar sirtida odamlarni har xil haykal va toshlarga ibodat qilishga da'vat qilayotgan xabari unga yetib keldi. G'oba darhol uni chaqirib, ibodatxona qurib, diningni tarqatqin deb buyruq qildi. Astinas shu hamon g'obining yanida paydo bo'ldi. Sobiq hokim Muassar saroy zindonida edi. Ashiya
eri bilan saraydagi qora ishlarni qiladi. 40 yil Saqib g'obining qon va qo'rqinch ustidagi qurilgan hokimiyati ostida o'tdi. 10 yil oldin Muassar o'lgachga Eshiya va erining ahvoli qiyinlashdi. G'obi ularni qulum deb atashga boshladi. Eshiya bir necha farzandini tuproqqa qo'ydi. Ammo kichik o'g'li salomat qoldi. U bo'lsa raqibdir. Eshiya raqibni ko'z qarchug'idek osirdi. G'obining zulmidan shu farzandi sababli omon chiqdi. Hozir u cho'chqaxonaga kirish oldida. Allohim, sana iymon keltirdim. Murtad bo'lganim uchun sana tavba qilaman. Balam raqibni sana omonat qildim deb pichirladi. Cho'chqaxona sesiq bo'lib, u yerda minglab cho'chqa beqalatdi. Qo'lidagi kishan yeshilishi hamon Eshiya o'zini cho'chqalar orasiga otdi. Cho'chqining nijosatini elib yuziga surdi. Cho'chqalar dumolaydigan yerga o'zini tashladi. Shu minutda Tasminning ikki odami cho'chqaxonaga kirib, jinoyatchi ayolni so'radi. Ularning maqsadi Eshiyaga tajovuz qilish edi. Cho'chqa boquvchilar beshiga cho'chqa pishpini qo'yib o'ldirgan ayolni ko'rsatdi. Bu ayolga qo'l tekkizish u yoqda tursin, yiqilishish ham mumkin emas edi. Tasminning odamlari bu ayolning ahvoliga birdam qarab turib, nihoyat sesiq puroqdan seskanib orqaga qaytdi. Eshiya hammasini aniq bilmayotgan edi. İppitini saqlaganligi uchun Rabbisiga hamd etdi. İç-içidan bir pushaymon. Tövbe etilib keldi. Eshiya iç-içidan yig'lashga boshladi. Bu yig'ida istig'for va yalvurish ham umid mujassamlagan edi. Buni tavba o'tida qalbi erimagan g'ofillar hargiz anglayolmaydi. Raqib 3 kunda ko'zini ochdi. Yanada o'ltirgan qirini ko'rdi. Qiri nimalarnidir pichirlayotgan edi. Raqib, "Onam menga koinotning yakka xudosi bor deb aytgan", dedi pichirlagan holda holsiz. Qirining yaxshi anglaydigan xulqi raqibning gapini tushundi. "Onang to'g'ri aytgan, raqib", dedi. Uningga azroq egilib, "U yakka iloh Allohdir. Allohdan boshqa ibodat qilishga loyiq biror iloh yo'q. Bo'lishi ham mumkin emas." Raqib butun vujudi bilan shu kalimani aytib, qalbiga yig'ilgan xotirjamlik yomg'irini his qildi. U yo'qotgan, ammo eng zarur narsani topganligini bildi. Alloh uning nafsini pokladi. Allohning yolg'iz iloh ekanligiga tilda iqror qilib, qalbida tasdiqladi-da, raqib o'zining ajab bir mustahkam himoya ichiga kirganligini bildi. Zulm, umidsizlik, zaiflik va ma'nosizlik changilidan qutulib, aslo uzilmaydigan bir arqonning halqasini mahkam tutdi. Raqibning jarohat og'riqlari bu og'riqning yanida yo'qoldi. Raqibning qalbida olamlarning yakka yagona Rabbisini yaxshiroq tunish niyati jo'sh urdi. U o'z Rabbisining barcha komil sifatlarga ega, har qanday nuqsondan pok zot ekanligini qalbi bilan bilib, aqli bilan taslim bo'lib, uningga ruhi bilan talpinayotgan edi. Biroq raqib qalbidagi bu intilishni til bilan tasvirlashdan ojiz edi. Chunki banda bilan Alloh orasidagi bog'lanish boshqalarning ko'ziga ko'rinadigan shaklda ko'rinish mumkin bo'lmagan bir hodisadir. Qara mahbus raqibning har bir do'lqinini aniq sezayotgan edi. Chunki bir qalbida mavjud bo'lgan sop iymon ikkinchi qalbdagi sop iymondan zarracha farq etmagaydi. Chunki u dal tavhiddir. 100 yoshdan eshib ketgan qiri, jangchi va 10 yoshga yetmagan bir go'dak ayni shu bir nuqtada azaldan bir-biriga mahbub, abadiy bir-birini yaxshi ko'rishganlardan edi. Qiri raqibning suv ishiga yordamlashdi. Suda eritilgan nollarni berdi. Bir ozdan keyin raqibning holati texmo yaxshilandi. Jarohat og'riqi yo'q bo'ldi.
Raqib tamğa yo'linib o'ltirdi. Uning yumron yuzi 3 kunda yaxshilandi. Ko'zlarida chunqur dard alam aks etdi. Qirg'i dedi: "Tağa, sizni qandoq chaqirishni bilmayman. İsmim Adbo. Men Musa alayhissalomga ergishib, yakki iloh Allohga iymon keltirgan oilaning farzandi bo'lib tug'ildim. 6 yoshimda otamga ergishib urushga borganman. Baytul Maqdis uchun jang qilganmiz. Jangchilarga suv, kamal o'qi to'sh berganman. Ashu yerda Musa alayhissalomni ko'rganman. U egiz bo'yliq, kang mo'rilik, yuzi oq va nurli, chechi quyoq, bak bequvvat odam edi. Qo'lida Odam alayhissalomga jannatdan elib chiqib berilgan mo'jiza hosi bor edi. Uni Musa alayhissalomga qayni otasi Shuayb alayhissalom bergan edi. Raqib Qiri Adboning hikoyasini diqqat bilan anglab, tushida ko'rgan egiz bo'yliq, sol qo'lida hosi tutgan, o'ng qo'li marmardek oq kishini esladi. Musa alayhissalomning o'ng qo'li oqmi? deb Adboning so'zini bo'lib savol so'radi. Adbo yigitga bir oz hayron bo'lib qaradi. Shundoq deb tasdiqladi. Alloh taolo Musa alayhissalomga ko'plab mo'jizalarni bergan. Shu mo'jizalardan biri u kishining qo'lining oq bo'lishidir. U kishi qo'lini qo'yniga tiqib, keyin chiqarganda qo'li oq bo'lib nur chechib chiqadi. Sen buni qayerdan bilasan? Raqib oltirab dedi. Shunchaki so'radim. Siz bana Allah haqida ko'proq aytib bering. Uning payg'ambarini yaxshiroq tunishtiring. Allohning payg'ambari birla emas, yuzlabdir. Balki uningdan ham ko'pdir. Ular yakka ilohga ibodat va itoat qilishga da'vat qildi. Allohga sherik keltirishdan to'sdi. Yolg'iz Allohga ibodat va itoat qilish nima degani? Raqib o'zi uchun qandoqdir gumon yoki xiyollarga o'ralgan gumon ma'lumot emas, aniq ilm izlayotgan edi. Adbo 1 minut dam oldi va tamkinlik bilan so'z boshladi. Raqib shuni bilginki, sen buyuk bir savol so'rading. Bu savolning javobini bilganingdan keyin sen uchun mangu baxt saodat eshiklari ochiladi. Sen butun dunyo ustidan, shayton va uning maloylari ustidan, barcha zolimlar ustidan shundoq muvaffaqiyatga erishsanki, bu muvaffaqiyatni biror inson yoki biror maxluq tortib ololmaydi. Ammo o'zing buningdan yuz o'risang, hech bir kishi sana yordam bera olmaydi. Sen o'ltirgan bu zindon, sen tortgan u jazolar Allohning azobi oldida jannat va jannat ne'matiga o'xshab qoladi. Adbo u 25 yil zindonda qon yutib o'ltirgan mahbus emas, balki ulul azim payg'ambar Musa alayhissalomning ta'limini olgan buyuk muwahhiddir. Raqib shuni bilginki, Allohga 3 narsada qat'iy ishongin. Birinchi, koinotdagi hamma ish Allohning ixtiyorida ekanligini bilgin. Birdani yo'parmoq Allohning iznisiz tushmaydi. Olamdagi eng cho'ng oliy saroydan tortib, eng kichik yo'l to'zg'icha hammasi Rabbimizning boshqarish ostidadir. Yuragingning har bir so'qishi, xiyolingdagi har bir o'y, qalbingdagi har bir tuyg'u Allohning ishidir. Har bir ishning egasi Allohdir va hamma ishning sohibi ham Allohdir. Adbo bu to'g'risida uzoq gap qildi. Uning aytganlarini tushungan siri raqib Allohning qudratini, har qanday ayib nuqsondan pok ekanligini haqiqiy his qilishga boshladi. Har ish Allohning boshqarishida ekan, uning boshqarishidan tashqarida deb ishonish eng aqlsiz ish ekanligini bilib yetdi. Qat'iy ishonishing shart bo'lgan ikkinchi narsa shuki, inson faqat Allohga ibodat qilishi, Allohga itoat qilishi lozim. Alloh bandalariga o'ziga qandoq ibodat qilishni o'rgatgan zotdir. Har bir ishimiz Alloh rizoligi uchun bo'lishi kerak. Alloh uchun biror ish bajarmoqchi bo'lsang, uni muhabbat bilan ado qilgin. Qo'lingning uchida emas, majburiyatdan emas, balki Allohning roziligini, muhabbatini qozonish uchun
o'zingni pido qilib shu ishni bijirgin. Agar bir ibodatga oid amalni Allohdan boshqa birarsiga yoki biror narsaning royi uchun, roziligi uchun va yoki uni iloh qilish uchun bijirsang, bu shirkdir. Bu sening halokiting hisoblanadi. Alloh taolo shirkni kechirmaydi. Buningdan boshqa gunohni xolisi kechiradi. Shu alpazda Atba bu ilmni ko'p so'zladi. Odati bo'yicha oyatlarni o'qidi. Musa alayhissalomning so'zlarini hujjat qilib keltirdi. Uchinchi narsa ham borki, bu ham ishonishing shart bo'lgan muhim nuqtadir. Allohning go'zal ismlari va sifatlari bor. Ularga ham qat'iy ishongin. Allah bandalariga mehribondir. Allah har qanday nuqsondan pokdir va hamma narsadan behojatdir. Bu uch narsa bir buyuk kalimaning ma'nosidir. U bo'lsa-mu la ilaha illalloh dir. Jangchi. Bedevi tarihi eser. 12. kısım. Bir günü Musa aleyhisselam, Allah'ım, seni zikir kılışım için bir kelime ügetkin dep yalvardı. Allah Teala, hey Musa, la ilahe illallah deb meni zikr qil dedi. Shu vaqtda Musa alayhissalom men buni bilman-ku dedi ajablanib. Ha, bilasan dedi Alloh taolo. Ammo bilginki yer va osmonni tarozining bir pallasiga, la ilaha illallohni ikkinchi pallasiga qo'ysang, bu kalima ig'irroqdir. Raqib, sen ana shu buyuk kalimaning ma'nosini o'rganmoqdasan. Raqib Atbaning har bir so'zini qalbiga naqshlashga intildi. Ularning bir burjakda shipirlashib o'ltirishlariga boshqalar ham ko'nib ketgan edi. Kecha va kunduzning farqini ular yemak tarqitish vaqtiga qarab bilishatdi. Saqif g'oba o'z lashkarlari bilan Jalutning xizmatiga ketganligi uchun zindonda ham zulm ozladi. Saqchilar avvalgidek vahshiy emas. Zindon ishiklaridan marab qo'yatdi. Mahbuslar badani qetib qolmasligi uchun turli mashg'ulotlarni qilatdi. Kimdir yetib olib qo'lini yerga qo'ygancha putining uchlari bilan tik turib va qo'lini yeyib ham yig'sa, kimdir o'ltirib turardi. Hammaning qandoq bo'lsin bir mashg'ulotlari bor edi, biroq tartibi yo'q. Atba boshqacha yo'l tutdi. U har kuni yetib qo'lini yig'ib echish hamda o'ltirib turishlarning sanoqlarini nazorat qilib, raqibga jismoniy quvvatlanish to'g'risida dars berdi. Va raqibga arish, lavha, qalam, kurs, odam otining yoritilishi, shaytonning kibri va shu kabi ko'plab mavzularda gap qildi. Allohning ism sifatlarini tushuntirdi. Raqib har bir darsni yaxshi o'zlashtirdi. Qora zindon raqib uchun ajoyib go'zal bir madrasaga aylandi. 5 yillardan keyin raqibning mo'rlari kengaydi. Bo'yi o'sdi. Ovozi o'zgardi. Soqol burutlari chiqishga boshladi. Belikidagi kuch o'zini oshkorladi. Atba uning dushman hujumidan himoya qilinish haqida dars berishni boshladi. Qiri mahbus qo'l bilan jang qilishning bir uslubini sanoqsiz qatim takrorlashni talab qiladi. Zindonda zulm kemaygani uchun boshqa mahbuslarning Atba va raqibga sababsiz adovat qilishi yo'qoldi. Endi ular orasida ham suhbatlar uyg'ondi. Bir necha mahbus xuddi ulardek ibodat qilishni xohladi. Atba ularni ham rad qilmadi. Ya'ni 3 kishiga Musa alayhissalomning ta'limotini yetkazib berdi. Yana 5 yil shu bo'yicha o'tdi.
Raqib 19 yoshga kirdi. Adba bo'lsa yana mu qeyrib ketdi. Raqib kuchga to'lib, cho'ng'ib, ko'rkamlashgan sari Adba qeyrib ketgan edi. Mo'risi muhchaydi. Ko'zlari ojizlashdi. Qo'llarida, qochoqlarida 10 yil avvalgi kuch-quvvat yo'q edi. Shundaq bo'lsa-mu Adbaning chiroyi nurliq edi. Uning yuzidan terilayotgan nur raqibning nazarida zindonni yo'rtayotgandek tuyuladi. U 10 yil Adboni faqat zikr bilan ko'rdi. Birasi uni g'am yoki qayg'uda ko'rmadi. Na o'tmish, na kelajakdan ansirmaydi. Robbimizga ibodat qilib yashaymiz. Boradigan manzilimiz aniq. Ba'zida nima uchun qayg'u chekimiz deydi. Raqibga Allohga taslim bo'l. Allohni haqiqiy yaxshi ko'r. Allohdan qo'rqin. Allohning rahmatidan umid uzma. Taslim bo'lmasang kibrga zanjirlanasan. Mehr muhabbatni, axloq fazilatni, go'zal hayotni, shijoatni yo'qotsan. Muz va toshqa o'xshab qolasan. Allohdan qo'rqmasang iymon va sabrni yo'qotsan. Nafsingga qul bo'lasan. Umid qilmasang shaytonning odatini tutgan bo'lasan deb ko'p ta'kidlaydi. Adba payg'ambarlarni so'yinib tilga oladi. Robbimizning elchilariga jinim pido bo'lsin. Odamlar orasida ulardek ma'sum hech kim yo'q. Odamlar ichida ulardek itoatga munosib hech kim yo'q. Odamlar ichida ulardek suyumli hech kim yo'q deb İbrahim alayhissalomni maqtab ketadi. İbrahim alayhissalom o'g'li İsmoil alayhissalom bilan Ka'bani qurgan. Alloh taolo İbrahim alayhissalomga taslim bo'l degan vaqtda u zot darhol olamlarning Robbisiga taslim bo'ldim deb taslim bo'lgan. Raqib qanchalik zulm chekmayli, biz Allohning vahiysi yerga kelib turgan zamonda yashamoqdamiz. Oxir zamonda Ahmad degan payg'ambar tug'iladi. U arshga chiqadi. Hamma payg'ambar Allohga Ahmad bilan uchrashsam, uningga iymon keltiraman, yo'lida ma'aman deb va'da bergan. Men shu ulug' payg'ambar davriga yetsam, uning yo'lida jinimni beratdim. Hayron qilma. Alloh Habibim degan zotni so'ymasak bo'lamdi. Adba o'zi gap qilib, ko'pincha o'zi yig'laydi. Robbimning yanida qanday ahvolda bo'larman deb shundoq yig'laydiki, saqli ho'l bo'lib ketadi. Raqib ham shu holga tushadigan bo'ldi. Alloh bilan yuzlashadigan shu minutlar uning fikri xiyolidan ketmaydi. Shu paytlarda zindonda ekanligini unutib, qayergadir uchgandek bo'ladi. 19 yoshida raqibning qalbida Ka'ba muazzinni ziyorat qilish orzusi paydo bo'ldi. Adba uningga tabassum bilan "Men ham shundoq bo'lishni xohlayman. Biroq qadar xiyoldan doim ustun" deydi. 10 yil o'tib, Jalut o'z poytaxtiga katta g'albalar bilan qaytdi. Sarkardalariga ham o'z shaharlariga berishga ruxsat berdi. Saqib G'oba ham shahriga kibr va hayvat bilan kirib keldi. Butun olamga ko'z-ko'z qilib 40 kun dasturxon soldi. Zindondan yuzlab mahbuslarni chiqardi. Qolganlarga bir necha kun yaxshi tamoqlarni berdi. Qandaqdir yangi plan bilan kelgan edi. Buni hamma odam yaxshi biladi. Bu planning orqasida og'ir azoblar kelishi oydek ro'shan edi. Odamlar Saqib G'obining bu saxovatidan zarracha xushal bo'lmadi. 50 yillik qattiq qulluq siyosati xalq engidan ishonchini, samimiyatni butkul supurib tashlagan edi. G'obining buyuk plani bir oz o'tib hammasiga ma'lum bo'ldi. Baytul Maqdis muqaddas shahar. İnsaniyat tarixida kuch-qudrat tamsili bo'lgan buyuk shahar. Fatihlar, jahongirlar, podshohlarning ko'pinchisi shu shaharni o'zining qilish orzusida o'tdi. Payg'ambarlar makoni, buyuk shaxslar yig'ilgan muborak shahar Baytul Maqdisdir. Jalutning qo'shini 10 yillik urush davrida sharqiy chegaralarning ko'p qismini egalladi. Bu qo'shin İsrail avlodlariga cheksiz adovatda bo'lib, qayerga bormasin, Yahudi bolalarini o'ldirishga, mol-mulkini tortib olishga odatlangan edi. O'limdan salomat qolgan Bani Isroil qavmining davlatmand boylari, faqirlari
turli toiflari milodiydan avvalgi taxminan 1000-yillarda Baytul Maqdisga yig'ilib keldi. Jalutning rahimsizlarcha qirg'in qilishi ularni shu joyga haydagan edi. Chunki ular Musa alayhissalomdan keyin Shamvil ibn Bani alayhissalom bu shaharda odamlarni Musaning shariatiga da'vat qilayotganligini angladi. Musa alayhissalom Allohning izni bilan ularni barcha balolardan qutqazganiga o'xshash osmondan xabar kelib turadigan Allohning payg'ambari Shamvil alayhissalomga ulardan Jalut balosini yiroqlashtirishga umid bog'layotgan edi. Baytul Maqdisning cho'ng kichiki, boy kambag'allari, zodigarlari, faqirlari bir joyga yig'ilib Shamvil alayhissalomni taklif qildi. Shamvil alayhissalom aytilgan vaqtda kelishgan joyda hozir bo'ldi. Bani Isroil qavmi ansirashdi edi. Odamlar top-top bo'lib nimalardandir muhokama qiladi. Tashvishlik ovozlar hamma atrofni qoplagan. Shamvil alayhissalom kishilar orasidan o'tib, o'zi uchun yasab qo'ygan munbarga chiqib o'ltirdi. U kishi qo'lida Musa alayhissalomning mo'jizasi bo'lgan hosini tutib olgan edi. Odamlar payg'ambarning kelganini bilgachga ovozlar besiqdi. Qavmining cho'nglari, isilzodlari Shamvil alayhissalomning qarshisida saf tortib, Allohning payg'ambarining so'zini kutib, saqlayotganligini ko'rib gap boshladi. Odamlarni yaratgan zot yolg'iz Allohning o'zidir. Uning sheriki yo'q, tangdishi yo'q. U barcha mahluqotlarning egasidir. Go'zal maqtoshlar uningga xosdir. Hukm uningkidir. Kuch-quvvat uningkidir. İbadet qilishga loyiq zot udir. Ey odamlar, Allohga ibodat qilinglar. Allohdan qo'rqinglar. Musa alayhissalom Allohning bir oddiy bandasi va haq payg'ambaridir. Men uning payg'ambar ekanligiga, Tavratning Alloh taolo Musa alayhissalomga bergan kalomi ekanligiga guvohlik berman. Men Shamvil ibn Bani Allohning oddiy bandasi va uning haq payg'ambari. Men Musa alayhissalomning shariatiga o'z qavmimni da'vat qilish uchun payg'ambar qilindim. Oxirgi zamon payg'ambari Allohning habibi Ahmad agar men yashayotgan bu zamonda kelsa, uningga iymon keltiraman. Uning yo'lida jang qilaman. Ey Isroil bolalari, ey mening qavmim, sizlarni ana shu e'tiqodlarimga chaqiraman. Qabul qilinglar. Qabul qilganliklaringizni aytinglar va men sizlarning so'zinglarni anglayman. So'zlanglar. Shamvil alayhissalom nasihatni tugatgandan keyin odamlar kayni-kaynidi. Ey Shamvil, sening hamma so'zing haq. Allohdan boshqa iloh yo'q. Sen uning va haq payg'ambarisan deb aytishdi. Shamvil alayhissalom ularning so'zlarini diqqat bilan angladi va osmonga qarab dedi: Olamlarni yaratgan Robbim Alloh, qavmim iymon keltirdi. Men guvohlik beraman. Sen ham guvoh bo'lgin. Keyin odamlarga dedi: Savolinglar bo'lsa, so'ranglar. Kishilardan biri yuqori ovozda so'zladi: Ey Allohning payg'ambari, bizga bir podshoh tayinlab bergin. Biz uning qo'l ostida Alloh uchun jang qilaylik. Shamvil alayhissalom bu so'zni degan odamga diqqat bilan qaradi-da, diqqatini odamlarga qaratdi. Jang qilamsizlar? Jang qilamiz, jang! deb tovlashga boshladi. Shamvil alayhissalom ozroq malomat ohangida dedi: Alloh sizlarga urushni farz qilsa, balki urushmasliklar mumkin. Chunki sizlar va'dasini tiz unutadigan qavmsizlar. Tiz qaror chiqarib, uningdan tiz voz kechadigan xalqsizlar. Bir narsaga iymon keltirib, uningga ko'p shubha qilg'uchisizlar. Jasoratni da'vo qilib, qo'rqoqlikdan xijil bo'lmaysizlar. O'zinglarni yo'q sifatlar bilan maqtaysizlar. Holbuki o'zinglarni sifatlagan sifatning birarisiga ega emassizlar. Yo'q narsani bor deb aytsizlar. Bor narsani tan olmaysizlar. Oqni qora, qorani oq deyishdan hayo qilmaysizlar. O'zinglarni aldab yuraversizlar. Jininglarga xatar kelib, dushman bilan yuzlashmagicha joyinglardan midirlamaysizlar. Esinglarni topmaysizlar. O'tmishdagi xatoliklaringlardan xulosa chiqarmaysizlar.
bak ko'p gap qilasizlar, bak ko'p uxlaysizlar, bak ko'p ko'ngil xushluq qilasizlar. Haq so'zga toqatinglar yo'q. Sabat va subut sizlarga yiroq gap. Zulmdan boshqa narsa sizlarni terishib harakat qilishga majburlay olmaydi. Xorliq patqog'iga cho'kib ketayotgan bo'lsanglarmi, ammo o'zinglarni katta tutsizlar. Shuncha illatlaringlar turib, Alloh yo'lida urushmoqchimisizlar? Tafakkur qilinglar. Alloh sizlarga urushni farz qilsa, balki urushni xohlamay qolasizlarmikin? Odamlar jim bo'lib qoldi. Şemvil aleyhisselamның birər sözüge itiraz bildirmedi. Çünki payg'ambar ular haqidagi aynan haqiqatni aytdi. Ammo kishilar o'z so'zlarida ching turdi. Ey Şemvil, ey Allohning payg'ambari, sen to'g'ri deding. Biroq bugun vaziyat boshqa. Jalut bizning yurtimizni besib oldi. Bolalarimizni o'ldirdi. Bizlarni o'ziga qul qildi. Jangchi. Badaviy tarixiy asar. 13-qism. Bizni o'z yurtimizdan quvlab chiqardi. Bani Isroildan kimni tutib olsa, nahaq o'ldirdi. Qulluqqa majburladi. Jalut to'kkan qonlar daryo bo'lib oqdi. Agar uni to'xtatmasak, bizning qavmimiz yer yuzidan qirilib tugab ketishi mumkin. Shuni biz urush qilib, zulmdan qutulishimiz uchun bizga oramizdan bir podshoh tayinlab bergin. Ey Allohning payg'ambari, dedi butun xaloyiq. Şemvil alayhissalom qavmining shavqini besilgan hamon o'rnidan turib, "Men Rabbimga duo qilaman. U xolisa podshohni qandoq tayinlashni va kimni podshoh qilishni menga vahiy qiladi. Keyin men sizlarni chaqiraman," dedi. Şemvil alayhissalom munbardan tushib, kelgan yo'lidan orqasiga qaytdi. Odamlar urush qilamiz. Qachongacha zulmga qarab turamiz? Biz Allohning payg'ambari Yaqub alayhissalomning qavmi turib, nimishqa bo'zaq qilinamiz? Alloh bir podshoh avatgan bo'lsa, Jalutning adibini berib, bizning o'chimizni elib bergan bo'ladi, degan gaplar bilan tarqaldi. Etsi etigan Baytul Maqdis aholisi orasida hamma munbarga yig'ilsin. Bugun bizga podshoh tanlaydi ekan, degan xabar tarqaldi. Hech kim podshohning qandoq yo'sinda tanlanishini bilmaydi. Biroq o'zining o'sha tanlanish ichida bo'lishini xohlaydiganlar ko'p edi. Bir soatga bormasdan Şemvil alayhissalomning munbirining atrofi minglarcha odamlar bilan to'ldi. Podshohlik ularga albatta katta sharaf edi. Kuch-quvvatga, ya'ni rahbarlikka hammasi nihoyatda qiziqayotgan edi. Shuning bilan rahbarlikka heris bo'lgan kishilar munbarni o'rib oldi. To'satdan Allohning payg'ambariga yo'l beringlar degan ovoz anglandi. Şemvil alayhissalom odamlar orasidan oldirmay kelib munbarga chiqdi. Hamma kishi jimjitlikqa cho'mdi. Ey odamlar, Allohga ibodat qilinglar. Alloh taolo ibodatga loyiq yolg'iz ilohdir. Allohdan qo'rqinglar. Allohning azobi qattiqdir. Sizlarni Allohning azobidan ogohlantirman. Allohning payg'ambarlariga ergishinglar. Bilinglarki, Allah duoyinglarni ijobat qildi. Alloh taolo menga mushu qavm ichida bir podshoh borligini bildirdi. U Allohdan qo'rqadigan, Allohga itoat qilib, uning elchisiga ergishadigan bir insondir. Alloh taolo shu podshohni o'zi xohlagan vaqtda, xohlagan joyda bizga tunutdi. Podshohning kimligi aniq bo'lganda, uningga Allohning yo'lida itoat qilish sizlarning majburiyatinglardir.
sizlar Alloh taolo tanlagan podshohga itoat qilamsizlar? dedi. Kishilarning hammasi bir ovozda itoat qilamiz deb javob berdi. Şammil alayhissalom podshohlikni orzu qilganlar mening oldimga navbat bilan kelsin deb qo'lidagi hosini munbarga qo'yib ehtirom bilan so'ydi. Otimiz Odam alayhissalomga Alloh taolo inoyat qilib bergan hosiga qaranglar. Bu hosini Shuayb alayhissalom ki o'g'li Musa alayhissalomga bergan edi. Bu hosa daryo ustida ko'pikka aylangan va Fir'avn sehrgarlarining saxta yilonlarini ejderha bo'lib yutib olgan edi. Bani Isroilning 12 urug'i suv so'rganda Musa alayhissalom Allohning buyrug'i bilan hosini toshga urib edi. Toshdan 12 tal buloq etilib chiqqan edi. Biz ana shu suvlardan ichib kelyapmiz. Alloh taolo menga: "Ey Shamvil, shu hosiga kimning bo'yi tang kelsa, shu odamni podshohlikqa tanlag'in" deb vahiy qildi. Kim podshohlikni xolasa, bo'yini mushu hosiga tanglasin. Agar bo'yi hosi bilan tang bo'lsa, shu vaqtda uni podshoh deb tan elishinglar kerak. Shunga rozi bo'lamsizlar? dedi. Podshohlikni talab qilganlarning saplari bak uzun edi. Hammasi birdek rozilik bildirdi. Har bir odam xiyolida hosini bo'yiga tanglashtirib chiqib, Alloh taolo podshohlikqa meni tanlaganmidi deb o'yladi. Eng birinchi bo'lib hosiga bo'yini tanlagan odam podshohlikni talab qilgan tunji odam bo'ldi. Ammo hosi uningdan yerim g'uloch egiz chiqdi. Shu tariqada hosi bilan bo'yini o'lchash boshlandi. Shammil alayhissalom Allohni zikr qilgan pati vaziyatni kuzatib o'ltirdi. Quyosh tik tushganda qalbida podshohlikqa zarracha orzusi bo'lgan insonlarning hammasi hosi bilan bo'yini tanglashtirib chiqdi. Lekin hech kimning bo'yi mo'jiza hosi bilan teng kelolmadi. Odamlar torilib ketdi. Ba'zilar umidsizlandi, ba'zilar hayron bo'ldi. Shammil alayhissalom: "Erta saharda yana yig'ilinglar. Podshohni oranglardan yana izlaymiz" dedi. Ikkinchi va uchinchi kuni birinchi kundagidek o'tdi. Kishilarning ko'pinchisi bu mumkin bo'lmaydigan bir ish ekan. Bizga podshoh ham, urush ham kerak emas. Baytul Maqdisni Alloh o'zi qo'g'daydi dedi. Shammil alayhissalom mundaq dedi: "Hukmdorlikqa muhabbati borlarni Alloh xolimidi. Ular podshohlikqa tanlanmadi. Atiganda Baytul Maqdisning yosh qiri ayarlarini chaqiringlar. Hammasi o'z bo'yini hosi bilan o'lchaydi. Podshohlikni emas, Allohning rizosi va muhabbatini izlagan bandani Allohim bizga podshoh qilib tanlashiga hargiz shubhilanmanglar." 4-kuni ham tanlashda hosi hech kimga bo'y bermadi. Bo'yini o'lchamagan biror odam qolmadi. "Oranglardan kim kelmadi? Tafsiliy qaranglar" deb so'radi Shammil alayhissalom. Kishilar orasidan biraylar: "Bir odam kelmadi" dedi. "Nima uchun kelmadi?" "Qo'yi tug'ibdi, shunga kelmadi." Shammil alayhissalom: "Chaqiringlar, men uni kutaman" dedi. Yarim soatlar o'tib, kuch quvvati urg'ib turgan, bo'yi egiz, choch soqoli qora va uzun, ko'zlari yirik-yirik, yuzida bir xotirjamlik nuri chaqnab turgan, ammo kiyimi ko'ni bo'lgan bir yigitni boshlab keldi. Shammil alayhissalom bu yigitning yuzini asladi. Vaz nasihatlarda oldida turib, rostchil dili bilan anglayotganligini ko'p ko'rgan edi. Yigit qo'lida yangi tug'ilgan qo'zichoqni ko'tarib olgan edi. Orqasidan qo'zining onasi agishib keldi. Shammil alayhissalom ichida mushu yigit qavmimizning podshohi bo'lsa nima degan yaxshi, inshaalloh deb o'yladi. "Kel ay qo'ychi" dedi mehr bilan. "Ismingni aytqin. Kimsan?" "Sizga Allohning salomi bo'lsin, ey Allohning payg'ambari" dedi qo'ychi yigitlik ovozi bilan. "Sen ham Allohning rahmati yog'sin" dedi Shammil alayhissalomning chehri va qalbi yoshnab.
Jiangji. Bedevi tarihi eser. On 14. kısım. İsmim Talut. Kembag'al qo'yjiman, dedi yigit. Ey Talut, nemishqa yangi tug'ilgan qo'zichoqni ko'tarib kelding? Onasi bilan qoldirib kelsang bo'ladi-ku, dedi Allohning elchisi. Ey Allohning payg'ambari, bu qo'zichoq bir oz burun tug'ilgan edi. Puti mayib ekan. Shunda qoldirsam qiynalib qilishidan qo'rqdim. Shunga siz chaqirgandingiz ko'tarib kelaverdim. Qo'yib kelishga ko'zim qiymadi, dedi Talut. Qo'zichoqning jingilak beshini va buyun quloqlarini silab turib, sen bir ojiz maxluqqa rahim qilibsan. Allohim sana doim rahim qilsin, deb duo qildi Shamvil alayhissalom. Bo'yingni shu hosi bilan o'lchab boqmin. Talut Shamvil alayhissalomning qo'lidan hosini elib bo'yiga tangladi. Hosa uning bo'yi bilan tang bo'lib, uzunmi emas, qisqami emas chiqdi. Buningga to'planib turgan hamma odam guvoh bo'ldi. Biroq podshohlikqa qizivatgan boylarning rangi, chiroyi o'zgarishga boshlagan edi. Shamvil alayhissalom Talutni munbarga elib chiqib mundoq dedi: Ey Bani Isroil, Allohdan qo'rqinglar. Allohning buyruqlariga so'zsiz bo'ysuninglar. Alloh oranglardan bir kishini podshoh qilib tanladi. Ko'pinchinglar taxtga herisman edinglar. Ammo Alloh taolagan podshoh undoq emas. U albatta Allohning buyruqlariga itoat qiladi va sizlarga podshohlik qiladi. Uning ismi Talutdir. Aslida bu vaqtda ezilgan xalq tarafidan Allohga takbir, tasbih aytilishi kerak edi. Biroq undoq bo'lmadi. Podshohlik talab qilgan baylardan biri e'tiroz bildirdi. Ey Shamvil, biz bu qo'ychining podshoh bo'lishiga rozi emasmiz. U bek kambag'al. Biz bo'lsak boy va davlatman odamlarmiz. Podshohlikqa biz loyiqmiz. Shamvil alayhissalom g'azablandi. Yuzi qizarib ketdi. Ey g'ofillar, deb varqirdi. Sizlarga aytamanki, sizlar nodon qavm ekansizlar. Qasimini unutquchi xalqsizlar. Alloh podshoh avassa, uniga agishimiz deb qasam qilgan edinglar. Biroq endi o'z odatinglar bo'yicha osi bo'ldinglar. Baylardan yana biri ovozini ko'tardi. Ey Shamvil, bizni haqoratlashni to'xtat. Podshohni Alloh emas, sen tanlading. Sening Hasan tanladi. Agar rostla Alloh tanlagan bo'lsa, bizga Talutni o'zi tanlab berganligi haqida bizga bir belgi bersin. Halinglarga voy sizlarga ey Bani Isroil. Allohning payg'ambaridan yordam so'rab kelasizlar. Uningga iymon keltirsizlar. Ammo uningga ishonmaysizlar, dedi Shamvil alayhissalom. Musa alayhissalomga ham shundoq muomala qilatdilar. Bilinglarki, Alloh kimni xolisa podshohlikni shuningga beradi. Fazilat mol dunyo emas, fazilat ilmdir. Talut sizlardan bakroq ilmlik va polvondir. Alloh izzat, ilm va ikrom egasidir. U sizlarga Talutni podshoh qilib tanladi. Pat arada bir ilohiy belgi avatib, Talutning podshoh ekanligini ko'zinglarga ko'rsatdi. Ammo buningdan sizlar qechib qutula olmaysizlar. Shuni yaxshi bilinglarki, hammanglar tarqalib, atiganda kelinglar. Allohning mo'jizasini ko'rsizlar. Shamvil alayhissalom shundoq deb munbardan tushib o'z uyiga ketdi. Odamlarning ba'zilari baylarning qilgan qiliqlaridan afsuslandi. Ba'zilar qo'rqdi. Ba'zilar hech qanday ta'sirlanmadi. Saqib Qoba o'z shahriga yuzlarcha asirlar to'galarda bir qancha o'ljalar bilan kirib keldi. Xiyolidagi pilotlar uningga birdam xotirjamlik bermayotdi. Shaharning vayrona tusga kirib qolganligini bildi. Ko'chalar nihoyat maynatlashgan. Shahar bo'ylab oqadigan o'stanglar axlatga to'lgan. Odamlar ham savdoyiga o'xshagan edi. Ko'pchilik aysh ishratga berilib, mast bo'lmagan odamni tepish tas edi.
Hamma kishi o'yin tomosha bilan mast edi. Naqshchilar, usulchilar, shoir va sehr gaplar ko'paygan, birarsida mehnatga qiziqish qolmagan va hayotda ma'no mazmun topolmagan xaloyiq shaharning har yerida aroq sharoblarni ichib, sochilarga kuy chaldirib, usulchilarni o'yinlayotgan edi. Orada sehr gaplar o'tirg'i chiqib, har xil tuturuqsiz gaplarni aytib, odamlarni kuldirmoqchi bo'layotdi. Saqib G'oba shu manzara ichida o'tib ketib, mamnun bo'ldi. Burun odamlar uni ko'rganda tizlanishidan lazzatlanadi. 10 yillik jang jidalda qilgan urushni ko'z-ko'z qilib, Musa bu narsalardan nafratlanadi. Ammo odamlar yaxshi ko'radi. Xushalliqqa nima yassun deb o'yladi. Saroyga kelganda 40 kunlik bayramga buyruq berdi. Shaharning asosiy ko'chalarini tozalashga buyurdi. Boshqa joylar shart emas. Xalq qanday xolisa shundoq yassun. Mening boradigan joylarim, mangdigan yo'llarim tozalab yasalsila bo'ldi, dedi. G'obaning bu so'ziga qaraganda faqat u boradigan, faqat u ko'radigan joylar avod qilinadigan bo'ldi. Shaharda mashqlar shavquni, G'obaning sarayida shoirlarning maqtashlari yangravatdi. Hammasi hokimning marhamatidan mast edi. Odamlar usul o'ynab, badallarini egib, hokimni maqtab, ichidagi xushalliqdan partilag'udak bo'lgan edi. 50 yillik davrda Saqib G'obadan bir yaxshilik ko'rolmagan edi. Endi bu saxovatchi orqasida u nimani izlayotdi? Bu vaqtda hokim saroyda ichki jasuslarning axborotini o'rganish bilan oldirash edi. Tasmin uningga shaharning barliq ko'chalari haqidagi jamlangan maxfiy ma'lumot varaqchilarini berdi. Ularni o'qib, ko'zdan kechirayotgan hokim, hukmronligimizga qarshi biror kuch bo'lmasligi kerak. Bu yerda yezilishicha ko'chaga bak chiqmaydigan. Chiqsa-mu birarsiga al bo'lmaydigan. Bayramlarga barmaydigan odamlar bor ekan-ku. Kim ular? Dedi G'oba. Janobim, bu taifa xuddi yo'qning o'rnida. Surati bor, jismi bor, ammo biror harakati yo'q. Tirikchilikni qiladi. Uyiga ketadi. Bola chaqilari ham shu. Ularning suhbatlari o'z aro boshqalar bilan aralashmaydi. Ular sizning mulkingizda. Qonunlaringizni buzmaydi. Lekin o'z qonunlari asosida yashaydigan odamlardir. G'oba bir minut o'yg'ib patdi. Quliqi ichida Quvulxonning tovushi yangradi. Ey G'oba, sening qonuning bilan yashimasa, ular sening dushmaningdir. Ular sen xohlagandek yashar. Tasmin, dedi hokim. Ular mening bayramlarimga qatnashamdi. Qatnashmaydi janobim, dedi Tasmin. Ular mening fuqarolarimga o'xshash o'yin kulki qilamdi. Yana ham qiziqdi G'oba. Ular o'yin kulki bilan ko'ngil ochmaydi. Janobim, deb tamkinlik bilan javob berdi hokim yordamchisi. Men qurgan ibodatxonaga boramdi. Herkes barmaydi. Mening haqqimda siyosatim haqida norozi bo'lib gap qilamdi yoki menga qarshi biror ish qilamdi. Janobim, ular sizni yomon ko'rmaydi, ham maqtamaydi. Siyosatingizga ham qarshilik bildirmaydi. Biroq to'g'ri deb qarmasligi aniq. Ko'rdingmi Tasmin? Ana shular eng xavfli dushmanimdir. Yilandek, shaksiz hokimiyatimga ziyonliq. Sen hatta ularning kimligidan, maqsad muddaosidan bexabarsan. Ular bo'lsa mening mulkimda daxlisiz, xavfsiz yashab, menga qarshi harakat qiladi. Janobim, bu gumonning biror dalili yo'q, dedi Tasmin. Undaqda sen borgin. Ularni yaxshiroq nazorat qil. Mening tarafimda bo'lmagan odam, mening yo'limda mangmagan kishi, mening nag'ramga usulga tushmagan inson. Shuni bilginki, ey Tasmin, mening dushmanimdir. Sen ularning hammasini qamag'in. Buyuk planni amalga oshirish fursatiga oz qoldi. Buyruqimni angla. Jalut hazratlarini Xudo deb tan elishga biz tayyormiz. Urdun vodisiga cho'ng bir ibodatxona quramiz. Ilgirgi podshohlar Bobilda osmon bino qildi. Fir'avnlar bo'lsa
o'zlari oilasi uchun al-ihrom qurdirdi. Buyuk imoratlar hukmdorlar qudratiga bir alomatdir. Hukmdorimiz Jaludning ibodatxonasini qurish uchun shahardagi hamma zindonni bo'shatqin. Mahbuslarning hammasini ishlatgin. Bergan nenimizning badalini to'lasin. Buyuk ishlar bilan gunohlardan poklanishsin. Yangi qamiladigan pismiqlar zindonda tutibdir. Mahbuslar qurilish jarayonida o'lib ketishi mumkin. Kasal bo'lib qolishi ham mumkin. Keyin o'rniga ularni ishga solsan. Uningcha bular kaltak yeb, nima ishga buyursang bijirman deydigan bo'ladi. Uqdingmi? Uqdim janobim, dedi-de tasmin ta'zim qildi. Asrlar ichida alohida avaylab akalgan sharqiy muhandislarga yaxshi sharoit qilib ber. Ular Urdun vodisiga berib, hammadan burun joylashsin. Qurilish joyini belgilasin. Keraklik xom ashyolarni tepish harakatida bo'lsin. Xo'p bo'ladi janobim. Shahona harvomni tayyor qil. İbadatxonaga borman. G'oba ibodatxonaga kirib ajablandi. Bu yer o'lik xonadek so'g'uq edi. İbadat qiladiganlar ham ko'rinmaydi. Bir ikki xizmatkor qandoqdir ma'bud haykallarini surtib yuratdi. "Hay, Astinas qani?" deb ulardan birini chaqirdi Saqib G'oba. Xizmatkor yugurib kelib tizlandi. "Ustozimiz uzun mezgildan buyon hujurasidan chiqmayotdi janobi." Hakim hayron bo'ldi. Ondan: "Meni uning hujurasiga boshlab bor." Xizmatkor sakrab o'rnidan turib, G'obining oldiga tushib, chaqalliq bilan yo'l ko'rsatib, G'obini ibodatxonaning tagiga ilib tushdi. Hakim xizmatkorga "Ketaver" dedi-de ichkariga kirdi. Kahin yerda o'ltirib Tavrat o'qiyotdi. G'obini ko'rib bir saskandi-yu, lekin o'rnidan turmadi. "Hazratlari, meni kutib olib qarshi olmamsiz. Biz 10 yildan buyon ko'rishmadik", dedi Saqib G'oba. "Hozirgi holimdan seni ko'rmagan 10 yillarim eng yaxshi yil edi", dedi Astinas. G'obining beshidan bir chelak muzdek suv quygandek bo'ldi. Nima devatsan ay o'lgur qiri?" Yoqsidan tutib dast ko'tirdi Saqib G'oba. "Ay kofir!" deganicha G'obaning qo'lidan chiqib ketishga tirishib baqirdi Astinas. "Sen mendan Tavratni o'zgartishni so'rading. Ammo Alloh meni Tavrat bilan o'zgartdi. Allohdan boshqa iloh yo'q deb guvohlik berman. Musa uning bandisi va elchisi deb guvohlik berman." G'oba cho'chib ketdi. Astinasni qo'yib berib, orqaga chekindi. "Esingni yeb qo'ydingmi?" dedi-de belidagi qilishni qinidan sug'urib turib. "Mening esim joyida. Sen esingni yiqqin ay kafir. Seni bu dunyoda xorliq, oxiratda dahshatlik jahannam kutib oladi." G'oba o'zini tutib ololmadi. Qilichini bar kuchi bilan Astinasning ko'ksiga sanjidi. Astinas bo'lsa qat'iy qo'rqmasdan, og'zidan qon etilib chiqayotgan bo'lsa-mu, Saqib G'oba anglaydigan holatda "Allohdan boshqa iloh yo'q" deydi. Astinasni o'ltirib sarayga qaytdi. Saqib G'oba oxiri 50 yilda birinchi qatim qayg'uga cho'kdi. Yurgi siqilib shukillik changilidan chiqolmay qoldi. Mengisida Quvulxonning ovozi shavqullaydi. Ammo G'oba uning ma'nosini bilolmayotdi. Mahbuslar ko'ziga ishonmayotdi. Ular uzoq yillik zulmatdan keyin nurga chiqdi. Putlarida, qo'llarida zanjirlar bo'lsa-mu baxtiyor edi. Raqib ham osmonda parlab turgan quyoshga qarab, butun vujudi yo'riqlikning har zarrasidan huzur elayotganini his qildi. Allohga hamdlar bo'lsin. U har qanday nuqsondan pokdir, dedi atbog'i. "Ustoz, Rabbimiz bizni zulmatdan qutqazdi", dedi raqib. Atbo nihoyatda xotirjam edi. U bir necha kun bir tushni qayta ko'rgan edi. Tushida Musa alayhissalom raqibni elib zindondan tark et deydi. "Rabbim xayrli qilsin raqib", dedi Atbo.
Zindonda dunyo havasidan ozod eding. Qalbing Robbing bilan davomliq billa bog'langan edi. Endi bo'lsa, dunyo zinati, orzusi seni Allohdan to'sidi. Bu imtihonlarning cho'ngidir. Bu zindondan bakroq eg'ir sinoqdir. Shuning uchun Robbingni doim zikr qil. Biror imtihonni cho'ng yoki kichik sanama. Har biri seni aziz yoki xor qila oladigan imtihondir. Zanjir bilan bog'langan holda mahbuslar bir oyda Urdun vodisiga yetib bordi. Darhol ish boshlandi. Sharqdan keltirilgan muhandislarning bo'yi yerlik odamlarning bo'yidan bir oz pakar edi. Ko'zlari qiyiqqa moyil edi. Ular o'z ishlarida puxta ekanligini ko'rsatib, qurilish uchun eng xavfsiz, suv tashmaydigan, salda qolmaydigan joyni tanladi. Tamning tegi uchun yerni ko'lash boshlandi. Tamning tashlari bu yerdan 200 chaqirim yiroqlikda bo'lgan sharq tarafdagi tog'dan kesib kelinadigan bo'ldi. 500 mahbus tosh kesishga tanlandi. Ularning hammasi kuch-quvvatlik va qovul edi. Raqib ularning ichida edi. Advo xir bo'lganligi uchun uningga e'tibor bermadi. Atsi atiganda mahbuslar taqqa berish uchun bu oqshom boradigan yo'lni ko'rib qo'yishga buyurildi. Quyosh patdi. Sham qorong'usi tunni qopladi. Raqib ustozidan ayrilganligi uchun nihoyatda qayg'urdi. Advo aksicha xotirjam ko'rinadi. Raqib tabiiy o'z tuyg'ularini aytib vermaydiganligi uchun ichidagi dard yuziga chiqqan edi. Advo shogirdini 10 yildan buyon biror qatim bu ahvolda ko'rmaganligini o'yladi. İşlerini tugutib, ularga berilgan qattiq nonni sug'i chugurib, yemishitib, yeyish asnosida Advo pas birarsa anglamaydigan ovozda dedi: "Raqib, bugun bu yerdan ketimiz, zerak uxla o'g'lim." Jangchi. Badaviy tarixiy asar. On 15. qism. Raqib ustoziga hayron bo'lib qaradi. To'g'ri, ketishimiz kerak. Şimdi bir oydan buyon Musa alayhissalom raqibni Baytul Maqdisga opirib qo'y deyotdi. Agar bugun ketmasak, seni Baytul Maqdisga emas, halbuki seni tog'larda kuzatishga to'g'ri keladi. Tayyorlangin. Bularning hammasini uxlaganda kiyib ol. Advo raqibning oldiga bir bo'g'chini asta qo'ydi. Muhofizachilar uyquga ketdi. Atrofda uncha saqchi tinimsiz aylanib yuraverdi. Mahbuslar uxlash uchun yotgan. Mash'allar yiqilgan edi. Yo'ruqliq bo'lsa, har qanday harakatni ko'rish uchun yetarlik edi. Raqib beshiga qo'yib yotgan bo'g'chini elib, ichiga qaravidi, saqchilar kiyimi va sovuti barliqini ko'rdi. Raqib yotgan joyida sovutni kiydi. Keyin nafsini yutib, ustozi Advoning ishorasini kutishga boshladi. Tilidagi bir duo qalbida ham jaranladi. Allohim, ustimizdan sabr yomg'irlarini yog'dir. Qadamlarimizni mustahkam qilgin. Bizni kofirlar ustidan g'olib qil. Uningga bu duoni zindonda Advo o'rgatgan edi. Advo ilgirki payg'ambarlarning kofirlarga qarshi qilgan urushlari haqida hikoya qilib, Alloh o'zining izni bilan tavhid yo'lidagi kichik qo'shinlarga kufrning katta lashkarlari ustidan katta g'albalarni ato qilgan. Shu vaqtda Allohning yo'lidagi bandalar Allohim, ustimizdan sabr yomg'irni yog'dirgin. Qadamlarimizni sabit qilgin. Kofirlar ustidan g'olib qilgin deb duo qilgan. Senmi shularga o'xshash duo qilgin degan edi. Hozir
ham raqib bu duo bilan Robbisiga yalvoradi. Shu paytda saqchilardan biri u yotgan yerga kelishga boshladi. Raqibning yurak so'qishi tezlashdi. Saqchi yaqin kelib uningga buyurdi. Mahbus, raqib, orqamdan man. Bu ustozi Atbo edi. Raqib tez turib uningga ergashdi. Atbo raqibga pichirlab, "Oldirma, xuddi saqchilardek mahbuslarni sanabman", dedi. Ondan keyin qo'shimcha qilib, "Ana avu daraxtning orqasiga hojating qistab qolgandek bo'lib o'tgin. Sal yiroqda yaralangan ot bor. Shu yerda ko'rishimiz." U yerga tushib, raqib atrofga qaradi. Osmonda oy ko'rinmaydi. Uzoqdan shivirlab eqiyotgan suvning ovozi anglanadi. Raqibning yeniga Atbo yetib keldi. "Ma, qochamiz", dedi-de ikkisi dala ichidan g'arb tarafga otni yetilab ketishdi. Tongga yaqin daladan chiqib dahshat boshlandi. Tuproq oq va qum aralash edi. Yantoq to'saq kabi o'sib yotadi. Mashriq yurishga boshlaganda orqada otliqlar ko'rindi. Ular ikki mahbusning qochqanligini sezib, otning tuyoq izini bo'ylab kelgan edi. Ustoz va shogird otlarni yanama urishdi. Bir soatlarda quyosh chiqdi. Otlar bak charchab ketgan bo'lsa-mu, to'xtash niyati yo'q edi. Atrof ochiq bo'lib, ko'zga ko'rinmay ketish tas edi. Atbo to'xtadi. Raqib ham otning yugunini tortib, ustoziga savol aralash qaradi. "Menga Musa alayhissalom raqibni Baytul Maqdisga yetkazib qo'y degan. Biroq birga borg'in demagan. Balam, Baytul Maqdis shu tarafda. Albatta Allohning izni va yordami bilan borsa, men mushu yerda qolaman. Mening safarim tugadi", deb Atbo otdan tushdi. Raqib ham yerga sakradi. "Mening etimni o'zing bilan elib ketgin", dedi Atbo otning chulvirini raqibga tutqizib. "Charchiganda almashtirib mengin. Qurol yaroqlaringga doim diqqat qil. Allohning zikridan g'ofil bo'lma. Baytul Maqdisda qiladigan ishingni Alloh o'zi sana bildiradi. Borg'in. Sizni qandoq tashlab ketaman?" Raqibning ko'zidan yosh taramlab eqiyotdi. "Robbimning huzuriga boradigan vaqtim kelgan o'xshaydi. Sen meni Robbimga qoldirib ketyapsan. Borg'in", dedi Atbo. Raqib umrida birinchi qatim ustozini bag'riga qattiq bosdi-da, tizdan o'rilib, betiga sakrab mindi va "Alloh mu'minlarga rahim qilg'uchidir. Uningdan boshqa iloh yo'q", deb vaqirdi-da, qamchisini havoda o'ynatdi. Raqibning kaynidan qarab kulib qoldi-da, Atbo kamolni elib tayyor turdi. U kelayotganlarga qaradi. Baytul Maqdis Shammil alayhissalomning yo'liga ko'z tikmoqda edi. Va'da qilingan mo'jiza hamma odam uchun qiziqadigan ish bo'lib qoldi. Quyosh ikki nayza bo'yi ko'tarilganda yig'ilgan odamlarning soni 100 mingga yetdi. Yaqub alayhissalomning kenji o'g'li Bunyomin avlodidan bo'lgan qo'y boqadigan Talutning podshohlikqa tayinlanganlik haqidagi gap so'zlar bir kechada hamma yerga tarqaldi. Talutning podshohligi Allohning bir mo'jizasi orqali isbotlanish xabari eng tez sur'atda odamlarni bu yerga elib keldi. Shammil alayhissalom Talutning yaqinlari bilan kirib keldi. Shammil alayhissalom kirib, "Ey Banu Isroil, Alloh taolo Talutni sizlarga podshoh qilib tanladi. Uning isbotini albatta Allohning izni bilan ko'rsizlar." Shammil alayhissalom ko'zlarini osmonga qaratib, Allohga tasbih, hamda va takbir aytishga boshladi. Osmonni kuchli ovoz qopladi. Qaraslagan, charaslagan ovozlar bir necha qatim yangradi. Atrof yo'rib ketdi. Odamlar qiyochiya ko'tarib yerga yiqildi. Shammil alayhissalomdan boshqa yiqilmagan hech kim qolmadi. Osmondan kelayotgan dahshatlik ovoz hammaning put-qo'llarini jonsiz qilib qo'ygan edi. Hamma har tarafga qochishni xohlaydi-yu, biroq
put qo'llarida madori yo'q edi. Ovoz to'xtadi. Odamlar qo'rqib turib, asta boshlarini ko'tardi va qalbidagi titrak texmi ziyoda bo'ldi. Osmondan ulkan sanduqqa tushib kelayotgan edi. Sanduqning ikki tarafidan ikki nurli halqa ko'tarib olgan edi. Sanduq pasaygan sari nur shunchalik porladiki, hech kim beshini ko'tarolmay qoldi. O'tirida tik turgan Şammil alayhissalomning "Sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Ey Allohning solih bandalari" deb xitob qilgani o'nglandi. Javoban: "Sizga ham Allohning salomi, rahmati bo'lsin. Ey Allohning payg'ambari" degan guldirlagan ovoz yangradi. "Bizlarga nima elib keldinglar? Ey Allohning farishtalari" deb savol so'radi Şammil alayhissalom. "Rabbimizdan xotirjamlik elib keldik. Ushbu sanduqda siz so'rgan narsalar bor" degan qudratli ovoz jarangladi quloqlarga. Bir ozdan keyin Şammil alayhissalom: "Beshinglarni ko'taringlar, ey Bani Isroil!" Hamma odam beshini ko'tardi. Odamlar kiyimlarini chang tuzongdan qiqib, o'rnidan turib, nazari selib Şammil alayhissalomning yanida turgan ulkan sanduqni ko'rdi. Bu Musa va Harun alayhissalomning narsalari silingan sanduqdir. Alloh buni Talutning podshohligini bildirish uchun tushirdi. Buni inkor qiladiganlar oranglarda bormi? deb so'radi Allohning elchisi. Hamma sukut qildi. Bir necha minut oldingi qo'rqinch texi qalblardan butkul ketmagan edi. Allohdan keladigan hamma narsaga rozi bo'linglar. Bu sizlarga dunyo oxiratda izzatni, sharafni, qudrat va buyuklikni, oxiratda jannatni beradigan ishdir, dedi Şammil alayhissalom. Ondan Talutni buyurdi: "Ey Talut, sen bugundan boshlab Bani Isroilning podshohisan. Qavminga nasihat qil. Ularning dardlariga yetkin, jarohatlarga malham bo'l. Alloh seni buyuk ish uchun, ya'ni buyuk imtihon uchun tanladi. Allohdan qo'rqin." Talut Şammil alayhissalomning yeniga chiqib so'zlashga boshladi. "Ey Bani Isroil, Allohga hamdlar bo'lsin. Faqatla u maqtashga loyiq zotdir. Allohdan qo'rqinglar. Faqat u qo'rqishga eng loyiq zotdir." Bani Isroil o'z oldida bir qo'y boqquchini emas, balki bir podshohni ko'rdi. Talut so'zini davom qilib: "Adolat degan har narsa o'z o'rnida bo'lish demakdir. Zulm degan bir narsaning o'z o'rnidan boshqa joyga majburiy ko'chirilishdir. Podshohning zimmasida ikki ish bor. Har ishni o'z o'rniga qo'yib, fuqarolarga nasihatjon, har bir ishida odil bo'lish. Yana biri yurtni bosqinchidan himoya qilish. Ey Bani Isroil, meni ulug'lamanglar. Menga ta'zim qilmanglar. Meni maqtamanglar. Meni o'z bilinglar. Hamma odam o'z ishini bilib qilsin. Jinoyatchi ishimizdagi bosqinchidir. Men ularni albatta jazolayman. Allohning elchisi Şammil alayhissalom yo'lboshchimizdir. U kishiga shaksiz agishiman, itoat qilaman. Har kim halol narsani kasb qilsin, haromdan to'xtasin. Sizlardan meni yeb ichirishni so'ramayman. Sizlardan halol yeb ichishinglarni talab qilaman. O'zaro mehribon bo'linglar. Qo'pol bo'lmanglar. Beparasat bo'lmanglar. Yolg'on gap qilmanglar. So'zlaganda rost so'zlanglar. Biringlar yana biringlarni qo'rqitmanglar. Hech qaysinglar xohlagancha boshqalarni bo'zaq qilmanglar. Bir-biringlarni o'ltirmanglar. Bir-biringlarning ustidan xohlagancha hukm chiqarmanglar. Bir-biringlarni sotmanglar. Hukm qilish uchun Allohning elchisi, ijro qilish uchun podshohinglar bor. Hech kim terisining rangi, boyligi yoki mol-mulki sababli afzal emas. Allohning nazarida afzallik taqvolikda. Fazilatni Alloh beradi. İnsanlardan kim afzal ekanligini Alloh hal qiladi. O'zinglarning naqs aqlinglar bilan gap qilmanglar. Hasadxo'r bo'lmanglar. Hasad qilib bir-biringlarni sharmanda qilmanglar. Nohaq odam o'ltirmanglar. Qo'rqinchoq bo'lmanglar. Qo'rqish kerak bo'lsa, Allohdan qo'rqinglar. U zot sizlarni himoya qilishga yetarlik. Pak bo'linglar. Alloh poklikni so'yadi.
güzel bulunlar. Allah güzellikni yaxshi ko'radi. Paklik bo'lsa güzellikdir. Güzel narsalarning hammasi pakdir. Boshqalarni ayblamanglar. Aybini o'zinglardan izlanglar. Rabbimizning taqdiriga rozi bo'linglar. Baxit ana shuningdadir. Xiyonatkor bo'lmanglar. Ey Bani Isroil, yaxshilikning mukofoti bo'lgandek, yomonlikning ham jazosi bordir. Adolatda izzat va sharaf bo'lgan kabi, zulmda xorliq va halokat bordir. Jasoratda omonlik bo'lgan kabi, qo'rqinchoqlikda halovatsizlik va xatar bordir. O'zaro do'stlashishda qudrat bo'lgan kabi, adovatda zaiflik bordir. Bir-biringlar bilan do'stlashish uchun yaxshi sabab izlanglar. Dushmanlashish uchun yomon sabab izlamanglar. Dushmanning zulmiga sabr qilishdan ko'ra, ota-onalarning, qarindoshlarning, do'stlaringlarning nuqsonlariga sabr qilish yaxshiroqdir. Yaqinlaringlarga sabr qilsanglar, Alloh xolisa ular isloh bo'ladi. Jangchi. Badaviy tarixiy asar. 16 qism. Ey Bani Isroil, men sizlarga ko'p rizq va'da qilmayman. Chunki rizqni Alloh beradi. Men sizlarga ko'p rizq tepish va uni saqlab qolishning yo'lini ko'rsataman. Ogoh bo'linglar. Ko'p rizq halol yo'l bilandir. Rizqning ko'pligi uning miqdorida emas, barkatidadir. Barkat bo'lsa, doim qo'soqning to'qliqida emas, ko'ngilning to'qliqidadir. Sizlar tamoq talabida, mol-mulk talabida emas, haq talabida, halollik va saxovatlik talabida bo'linglar. Rizq xuddi yomg'irdak ustinglardan yog'adi. Haqni botil bilan almashtirsanglar, halalni harom bilan yo'qotsanglar, saxovat o'rniga bexallikni adovat qilib olsanglar, bilinglarki, yeysizlar, ammo to'ymaysizlar. Kiysizlar, ammo sinmaysizlar. İçsizlar, ammo ussizliklar qanmaydi. Boylikqa ko'milisizlar, ammo halovat topolmaysizlar. Ey Bani Isroil, hamisha yurtni himoya qilishga tayyor turinglar. Vatanga dushman kelsa, hammasiga tayyor turinglar. Ey Bani Isroil, bilinglarki, adolatinglarga roziman, zulminglarga noroziman. Bilganlarim va ko'rganlarim ustidan hukm qilaman. Mendan yushirganlaringlarni Allohga havola qilaman. Mazlumning ko'z yeshidan qo'rqinglar. To'g'ri yo'ldan ezib ketishdan qo'rqinglar. Ojizni azoblashdan hayo qilinglar. Qadringlarni bilinglar. Agar yuqorqi ishlarni qilsanglar, Alloh sizlarni mening qo'lim bilan yoki boshqa yo'l bilan albatta jazolaydi. Ey Bani Isroil, Allohga ibodat qilinglar. Butlarga ibodat qilmanglar. Mening nasihatim shu. Bu nasihatlarga amal qilsanglar, Alloh bizga fazilatni ziyoda qilib beradi. Bu nasihatni nazaringlarga olmay, sal qarasanglar, ahvolinglar xatarlik. Demak, qalbinglar g'aflat changilida halok bo'pti. Bu vaqt sizlar halokatni kutinglar. Bu nasihatimni qabul qilsanglar, yer yuzida izzat va sharaf, xalqlar va qavmlar ichida kuch-qudrat, obro'y va yuksaklik topsizlar. Oxiratda bo'lsa, Allohning izni va marhamati bilan jannatga kirsizlar. Bilinglarki, Jalut albatta Baytul Maqdisga keladi. Ammo u kelmay turib, uning ustiga biz bormiz. Uning bilan hisoblashadigan ishlarimiz bor. Tarqalinglar. Atiga yana yig'ilib, shu masalada so'zlashimiz, inshaalloh. Bani Isroilni yangi podshohning nutqi o'ziga mahliya qilib oldi. Ular ko'z oldida bir podshohni ko'rib, uningda hokimiyat qudratini va adolat qat'iyatini his qildi. O'zini mard, saxiy, himmatli va sobit his qilishga boshladi.
qalblarida podshohga qarata muhabbat va illiqlik uyg'ondi. Uzundan beri davom qilib kelayotgan sargardonlik, bechoralik, bo'shonlik oxirlashgandek edi. Hech kim anglamaydigan mazlumning ahvozarini anglab yordam beradigan biri kelgan edi. Hech kim rahim qilmaydigan bechoralarning jarohatiga malham qo'yg'ichi. Marhamatlik podshoh yanada salobatlik turgandek edi. Egilgan boshlar ko'tarildi. Ezilgan qadamlar ruslandi. Shuning bilan barobar odamlar podshohning qandoq tartibda ishlashini texa bilmaydi. Biroq xalqning ko'p qismi Alloh ato qilgan podshohga taslim bo'lib, uning buyruqlarini bajarishga tayyor edi. Talut atsi atiganda Baytul Maqdis ko'chalarida yurib, Shamil alayhissalomning uyiga kelib, har kundikidan bakroq pokiz ekanligini bildi. Odamlar atiganda o'z uyini, ko'chalarni tozalagan edi. Jalut bilan jang cho'qim bo'ladi, dedi Talut Allohga hamd aytib turib. Urushqa jismoniy quvvat, shijoatlik, qurol ishlatalaydigan qo'rqmas kishilar berishi kerak. Agar kimni urushdan qaytarsam, uni qo'rqinchoq, shijoatsiz deganim emas, uning xizmati Baytul Maqdis ishida ko'proq deganimdir. Urushda lashkarni men boshqaraman. Har bir jangchi menga so'zsiz itoat qilishi kerak. Qolgan desam, o'lim kelsimi joyida qolsin. Qochqan desam, orqasidan tog' ko'rsimi qassin. Aksicha holda bizning lashkarlarimizdan manfaat yo'qdir. Ey odamlar, men qaranglar. Urush cheksiz mushaqqatdir. Buningda xorliq yo'q, lazzat yo'q, xushallik yo'q. U o'limdir. U charchashdir. U halovatsizlikdir. Urushqa berishda birinchi yashashdan, hayotdan umidni uzib beriladi. Agar kimki yashayman deb boradi ekan, uning qalbi dushmanga mag'lub bo'ladi. O'limdan qo'rqmay borsang, u sendan chekinadi. Ya'ni sen o'lim qo'rqusini yengasan. Shuning uchun lashkarlikka kiradigan odamni tayyorliqlar kutib oladi. Lashkar ichida issiq uy, qiziq tomoq yo'q. O'yin tashliq yer, tomoqim mushaqqatdir. Shu narsalarga rozi bo'lganlar Baytul Maqdisning sharqiy tomlari ostidagi maydonga to'plansin. 1 soat ichida men lashkarlar elish siniqini boshlayman. Shamil alayhissalom bilan birga maydonga borgan Talut jangchilarning mahoratini tekshirishni boshladi. Lashkarlik uchun tanlash 1 oy davom qildi. Har kuni Talut tanlashdan o'tganlarni bir bo'linma shaklida shahardan tashqariga o'zlarining ichidan bir odamni bosh qilib harbiy mashg'ulotlar uchun chiqardi. Eng usta tumirchilar harbiy qarorgohlarga urilishib, qurol yaroq yasashni boshladi. Bani Isroil katta jushqunlik ichida edi. Ularga to'yinmas barakat yig'ayotgandek edi. Odamlarning qo'li qo'liga tegmay, bozorlar qaynab, hamma odam Jalut bilan jang qilish haqida o'ylanatdi. Butun qavm shuni oliy bir maqsad bilib birlashgan edi. Bir oyda hamma lozimatliklar tayyor bo'ldi. Talut 80 ming kishilik lashkarni bir necha bo'lakka ayirib, Baytul Maqdisdan tashqariga joylashtirib bo'ldi. Jangchilar qilich, kamol, nayza, oypalta, xanjar va boshqa qurollar bilan mashq qilishga kirishdi. Lashkarlarga urush va qoidalarni tushuntirish uchun Talut chedirdan chiqqan edi. 2 yosh yigit sinoqdan o'tish uchun kelganligini aytdi. Talut Shamil alayhissalomga savol nazari bilan qaradi. Shamil alayhissalom ularni sinig'in va lashkarlikka olg'in dedi. Chedir ichida 2 yosh yigit turadi. Ismonlarni aytinglar, dedi Talut ularga. Jangchi Badaviy tarixiy asar 17. qism. Budur chashliq, yuzi yumaloq, bir oz
uruqroq kelgini. İsmim Davud ibn İşa, dedi. U mo'risiga bir xolta esib olgan edi. Chiroyi oqsariq, oltin ranglik chechi mo'risiga tushgan. Xili gavdalik, qarmoqqa kuchliroq kelgini. Men Raqib ibn Aslam, dedi. İkisidan bir xil ixlos va g'ayrat ko'rinadi. Lashkarlardan 2 kishini tanlaymiz. Urushga tushsizlar, dedi padişah. Saqib G'oba Jalutning ibodatxonasini qo'llashiga kishilarni da'vat qildi. Ey insonlar, xudolar oldidagi mas'uliyatingizni ado qiling. O'lib ketgan ota-bovlarimizning ruhlari ana shu ibodatxonada orom topadi. Bu ibodatxonani qurishda sevgi va g'ayrat bilan qatnashmoq har biringlarning bo'yniga qarz va majburiyatdir, dedi G'oba. Da'vatdan keyin o'z aqli borlar o'z ixtiyori bilan qurilishga ketdi. Aqlsizlar bo'lsa, uyga G'obaning askarlari bostirib kirgan bo'lg'achqa nazorat ostida yo'l oldi. Bir kechasi Jalut bir maktub yo'lladi. Unida tayyorlangan odamlar qudrati kengashiga sen ham borasan, deb yozilgan edi. G'oba bu kengash haqida ozroq gap anglagan. Biroq bu gaplar hikoya kabi sal gumonliq edi. Padişahning kengashga chaqirishi G'obani hayajonga soldi. Demak, u bek cho'ng o'ringa erishdi. Demak, u ulkan kuchga mansub bo'lmoqda. Aytilgan vaqtda deyilgan joyga yetib kelgan G'oba manzil tog' bag'ridagi bir g'or ekanligini ko'rdi. G'orning og'zi bak cho'ng edi. Jalutning lashkarlari tog'ning ichi va teshini to'ldirib turibdi. G'obani g'orga elib kirishdi. Qorong'u va nam yo'lda uzoq yurishdi. U deyarlik hech narsani ko'rmaydi. Faqat qo'lida mash'alni tutib yo'l boshlab ketayotgan pakar birini va kohinni ko'ratdi. Shu qadar yo'l mangdiki, putlari og'rishga boshladi. Havo kemaydi. Mash'al o'chdi. Zulmat eg'irlashdi. Qo'rqma, tizma, dedi yo'lboshchi. To'satdan atrof yurgandek bo'ldi. Nafas olgudek havo ham yetib keldi. Ular bak keng, esil bir hashamatlik saroyga yetib kelgan edi. O'rdining o'tirisida o't yonatdi. Chochlari uzun o'sgan odamlar o'tga sayda qilyotdi. O'rdining tomlari butlarni aks ettiradigan haykallarga to'lib ketgan bo'lib, u haykallar haddidan ziyoda g'ayri tabiiy edi. Ba'zilar munguzlik, ba'zilar uch ko'zlik, ba'zilar qo'lsiz va hokazo. Tuyuqsiz qiya-chuya ko'tarildi. Qandoqdir bir xil nayning ovozi va bumboqlarning ovozi ko'tarildi. Hamma kishi palpat holda tizlandi. Keyin peshollarini yerga qo'ydi. Beshinglarni ko'taringlar, degan amr anglandi. Hammasi beshini ko'tardi. Jalut qari va xunuk qari bilan suhbatlashib kelayotgan edi. Qari oppoq kiyim kiyib olgan bo'lib, xuddi o'ri mangan meyitga o'xshaydi. Qapqi turtib chiqqan, beshi keng, beshida uzun qisqa sochlari o'sib ketgan, soqolsiz, putlari maymoq va inchga ham yopiloq barmoqsiz edi. Biroq xuddi to'qininkiga o'xshash bir necha tirnoqlari bor edi. Ular o'tning yenidan o'tib, taxtning yeniga chiqdi. Taxt keng bo'lib, 2 kishini bemalol sug'dira oladi. Hammasi Jalut va hamrohining og'ziga qaradi. Bu zot mening ustozim, jillar va divilar saltanatining sultoni. Bu kishi menga bir umr hamroh bo'ldi. O'z lashkarlari bilan menga hamisha yordam berdi, dedi Jalut. Qari hijib bosh silkidi. Saroyda sanoqsiz jillar, divilar va shaytonlar paydo bo'ldi. G'oba ham qo'rqdi.
ham mamnun bo'ldi. Maqsadimiz yer yuzida cheksiz hukmronlik o'rnatishdir, dedi Jalut. Odamlarning hammasi bizga bo'ysunsin, bizga ibodat qilsin, bizning qonunimiz bo'yicha yashasin. Biroq bizga qarshilik qilib kelayotgan bir kuch bor. U o'zini Allohning payg'ambari deb ataydigan odamlardir. Ular ishimizni doim yo'qqa chiqaradi. Endi undaq bo'lmaydi. Buni bizga shaytonlar sultoni aytib beradi, dedi Jalut. Qiri qoqildab kuldi-da, "Menga qurbonlik qini", dedi shayton. Shu hamon taxt yanida o'ltirgan bir kohinni shaytonning oyog'i ostida bo'g'izladi. G'obi bo'lsa ovozni tunidi. Bu Quvulxonning ovozi edi. U hayajondan o'rnidan turib ketishga tas qolgan edi. Shayton qurbonlikning qini bilan oltin qochini to'ldirdi. Xo'sh etib Jalutga uzatdi. "Ishken!" Jalut xo'sh etib shaytonga qaradi. "Yana ishken!" dedi iblis. Jalut qochidikining hammani ichib tugatdi. Leviga saqiliga tamg'an qonni aytdi. "Lashkarlarim, bu sizlarga", dedi shayton jin va devlarga qurbonlikning jasadini ko'rsatib. Jin va devlar yetib turib jasadlarning qinini yalashga boshladi. Ular xo'rillar, xirillar va xishillardir. "Haqiqatni bilinglar", dedi shayton. "O'zimizotni o'z yo'l yo'riqimizga bo'ysundirish bizning oliy maqsadimizdir. Bu ishdan hargiz orqa qaytmayman. Menga yordam berganlarni Xudo maqomiga ko'tiraman", dedi iblis. Yer yuzida uning hamma bo'ysunudi. Jalut mana shu sharafga erishdi. Odamlarni bo'ysundirish nihoyat oson va nihoyat qiyin. Osonligi ularni oldiy olmaymiz. Qiyinligi odamlar yolg'iz Allohga ibodat qilsa, ularni yengishda mushaqqatga uchraymiz. Hozirgacha menda ko'p yaxshi natijalar bor. Shundoq deb shayton qo'ynidan lipapoga o'xshash qatlangan yozmalarni elib o'qishga boshladi. Odamlarning ichini gumon bilan to'ldirdim. Ularga o'zini go'zal ko'rsatib, rasmlar sizdirdim. Bu rasmlarga ular ibodat qilishga boshladi. Odamlar orasida buzuqchilikni tarqatdim. Ayol farqi yo'q. Hammasini yomonlik, gunoh, ma'siyatga qul qilyapman. Shayton shu joyda to'xtab, kibr bilan hammasiga qardida davomlashtirdi. Odamlarga yolg'onchilikni o'rgatdim. Mansabga qiziqtirdim. Xiyolini haqdan burdim. Sen hammadan yaxshi, sen hammadan buyuk deb ishontirdim. Ayollar tabiati ojiz, ularni aldash oson. Ulardan ko'p foydalandim. Sizlar mening lashkarlarim sizlar. Men bilan birga orqaga qaytmaydigan yo'ldasizlar. Yer yuzida xohlagan ishinglarni qilinglar. Xiyolinglarga kelgan narsani qilinglar. O'zinglarni qafasda sanamanglar. Xohlasanglar odam o'ltiringlar. Xohlasanglar odamlarni qo'rqitib ishlatinglar. Shahvatinglarni tizginlamanglar. Sizlarga nima yoqsa uni qo'lga kirgizinglar. Bo'shanglik qilib hech narsaga bo'y egmanglar. Butun olamga qanday qudratli, qanday kuchli, qanday go'zal ekanliklarini namoyon qilinglar, dedi iblis. Odamlar sizlardan qo'rqsin, olqishlasin, yaxshi ko'rsa ham mayli. Sizlar hech qanday birasining royiga, ko'ngliga qarab o'ltamanglar. O'z istaklaringlar bo'yicha ish qilinglar. Bu istak xo'sh muomalada bo'lishni talab qilsa, albatta xo'sh muomalada bo'linglar. G'azabni talab qilsa, g'azab qilinglar. Birisining talabiga o'zinglarni qurbon qilmanglar. Avval men danglar. Sen mening istikimni bajarishga yordamda bo'lsang, sen bilan kelishiman danglar. Bo'lmasa rad qilinglar.
Sizlarga yordamda bo'lmaydiganlarni yo'q qilinglar. Ulardan voz kechinglar, o'ldiringlar, dedi iblis. Shayton beredib gap qildi. Uning nutqi g'obiga bak yoqdi. Shamvil degan bir payg'ambar Talut degan bir qo'y boqarni podshoh qilib tayinlabdi. Talut Jalut bilan jang qiladi ekan. Talutning lashkarlarini qirib tashlash shart va ularni tugutinglar. Shamvilni o'ldiringlar. Bizning istaklarimizga qarshi chiqqanlarning ahvolini butun olam ko'rsin, dedi iblis. Hammasi chavoq chaldi. Shundoq chavoq chelindiki, uning shamali o'tni midiriltibdi. Shayton chavoq ovozidan va chavoqning jaranglashidan lazzatlandi va yana so'zini davomlashtirdi. Bizning yer yuzidagi hukmronligimizni, odamzotni boshqarishimizni xohlamaydigan bir kuch bor. Bu payg'ambarlardir. Ularning hammasi insoniyatni osmonga bog'lashga intiladi. Osmondan xabar elib keladi. Biz payg'ambarlarga ular elib kelayotgan hamma narsaga dushmanmiz. Ular yo'lga qo'ygan hamma qonunni parchaqlab tashlanglar. Yo'q qilinglar. Odamzotning osmon bilan bog'lanishiga yo'l qo'ymanglar, dedi iblis. Shayton lashkarlari bir ovozda vaqirdi. Ha ha ha! Shundoq, dedi. Shayton xushalliqdan ko'zi qisilib, odamlarni bir qatimdala bo'ysundira olmaysizlar. Ularga ularning suyumlik tarafidan kelinglar. Farzandini yaxshi ko'rsa, farzandi bilan tahdid qilinglar. Ayolini yaxshi ko'rsa, ayoli bilan aldanglar. Jinini yaxshi ko'rsa, jinini erish tahdidi bilan qo'rqitinglar. Nima qilsanglar qilib, insonni bo'ysundiringlar. Rostchil odamni rostchilligi bilan aldanglar. Jasoratlik odamni jasorati bilan ko'zini bo'yanglar. Odamlarni kibr bilan zaharlab, havoyi havasga qul qilinglar va qalbini o'lim qo'rqinchisi bilan to'ldiringlar. Shundala ularni bemalol o'z yo'linglarga agashtirib mangalaysizlar, dedi iblis. Ha! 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 Set bir ovozda iblisning butkul lashkarlari vaqirdi. Sehr bizning eng yaxshi qurolimizdir. Sehr bilan ko'pincha qalblarni halok qilishimiz mumkin. Oranglarda cho'ng-cho'ng sehrgarlar bor. Falbonlar va jinkashlar bor. Ularga bekitilgan jinlar bor. Ular hamisha bizning xizmatimizda, dedi iblis. Shayton yana olqishlar orasida huzurlandi. Ondan keyin ibodat murosimi boshlandi. Kelganlarning hammasi shaytonning buyrug'i bo'yicha butlarni ulug'lashdi. O'tdan yordam so'radi. Qon orlashgan sharoblarni ichdi. Ushbu murosim g'obiga kuch beg'ishlagandek edi. Endi u o'zini cheksiz erka quchqida sezdi. Jangchi Badaviy tarixiy asar 18 qism. Ibodatxona qurilishi va Talutga qarshi 200 ming kishilik qo'shin ta'minoti ishlariga sho'ng'ib ketdi. Talutning qo'shini Urdun vodisiga to'plashdi. Harbiy mashqlar boshlandi. Saqib g'obi bilan Jalut lashkar ichida oylang'ach. Shamvilning o'limi Talut lashkarlarining yer yuzidan yo'qotilishi bizga cho'ng qudrat beradi. Jinlar, devilar biz tarafda. Bizda bakcho'ng boyliq, urush tajribasi, sanoqsiz qurol yaroq, yuzlab hiylalar bor, dedi. Shayton hamisha maslahatga tayyor. Lashkarlarning xolig'ini beramiz. Ular bizning xolig'imizni bajaradi.
Hükümranlık hergiz qo'limizdan ketmesin. Sen hamisha menga bo'ysung'in. Agar xiyolingda boshqa fikr bo'lsa, voz kechgin. Sen mendan kuchliroq bo'lishni orzu qilgan vaqtingda halok bo'lasan. Hergizmi bundaq gumon qilma. Hükümdarım, dedi G'oba. Men sizning qulingizman. Siz meni tarbiyaladingiz, yo'l ko'rsatdingiz, kuch-qudrat berdingiz. Ozroq ham qat'iyatni qo'ldan berma. Qo'l ostondagilar nazoratingdan chiqib ketmasin. Doim ularni qo'rqitqin. Sensiz hayot yo'q deb o'ylasin. Sendan ayrilib qolsak, qandoq yashaymiz deb dodlansin. Shundoq ishlarni qilginki, sendan odamlar kaltak yesin. Lekin seni yaxshi ko'rsin. Adablishingni ham ne'mat deb bilsin. Ularni zulmga itni go'shga ko'ndirgan kabi ko'ndirgin. Zulm bo'lmasa, zulmni, kaltakni sig'insin. Sana bosh egib, sendan haqorat anglab huzurlansin. Sening mushtingni buyuk baxt deb bilsin. Buningga erishish uchun sen odamlarning hayotini qo'rqinchga to'ldirgin. Naqshchilar naqshi etsin. Sozchilar sozlarni chalsin. Shoirlar she'rini o'qisin. Kimlarnidir qandoqdir jinoyatlar bilan ayblab jazo bergin, o'ldirgin, o'zi kelganlarni kechirgin. Hech kimga yolg'iz vaqtida sen xohlagandan boshqa narsani o'ylashga yoki tasavvur qilishga yo'l berma. Odamlar sen xohlagan narsani o'ylasin. Sen xohlagan narsani orzu qilsin. Sen xohlagan narsani ko'rsin va gap qilsin. Tushlarini ham sen xohlagandek ko'rsin. Ularni shu qadar changilingda qattiq tutqinki, kimki sen belgilagan chegaradan chiqsa, dushman, talva, majnun, jinoyatchi deb sazoyi qil. Bira odam sana isyon qilish va sening boshqurishingdan chiqishni xiyol ham qilmasin. Uqdimi G'oba? deb so'radi Jalut. G'oba bu nasihatlardan hayajonlanib ketgan edi. Uqdim hukmdorim, dedi butun vujudi titragan holda. Yaxshi. Jalut shogirdidan qanoatlendi. G'oba tezlanib ho'kirab yig'lab ketdi va Jalutning putunini suyishga boshladi. Yangi kelganlarni sanash uchun Talut 2 kishini chaqirdi. O'zini Davud ibn Isha deb tonishtirgan yigit kurashga hozirlanib, mo'risidagi xaltini yerga qo'ydi. Xaltada eg'roq nimadir bir narsa borligi bilindi. Shammil alayhissalom dal shu xaltaga diqqat bilan qarab qo'ydi. Davud raqibini uzoqqa so'zmasdan mag'lub qildi. Halbuki kurashga chiqqan odam o'z jamoatining kuchliklaridan edi. Ismini raqib deb aytgan yigitning ham udulida raqibi paydo bo'ldi. Uning raqibi ham kurashchiligi, qilichvozligi bilan nom qozonganlardan edi. Ular bir-biri bilan shiddatli elishdi. Ana shu elishish bir necha minutga suzildi. Raqibi raqibning mahoratli ustozdan yaxshi ta'lim olganligini, yigitning himoya va hujumiga qarab tezla bilib oldi. Raqib elishib, udulidan tajribalik va bequvvat jangchi chiqqanini sezdi. Raqibi bir qancha hujum uslublarini qo'llandi. Raqib o'zini yetarlicha himoya qildi. Raqibida charchash alomati ko'ringan hamon hujumni kuchaytirdi va g'olib bo'ldi. Yangi kelgan ishga yigit o'zlarining lashkarlikka munosib ekanligini hamma kishining ko'z oldida isbotladi. Talut ularni bo'linmalardan biriga kirgizdi. Yigitlar ketgan vaqtida Shammil alayhissalom: "Ey Davud ibn Isha, bu yoqqa kel", dedi. Davud kelib salom berdi. Allohning elchisi so'radi: "Xaltangdagi nima tashlar?" "Ey Davud, nimishqa tashni o'zingga yo'q qilib ko'tarib yuriysan?" dedi Shammil alayhissalom. Yo'lda kelayotgan chig'imda mana bu tosh gap qildi, deb odamning beshida keladigan bir toshni ko'rsatdi Davud. Tosh: "Ey Davud, men bilan Ibrohim alayhissalom bir zolim mushrikni o'ldirgan. Meni ol", dedi. Oldim. Yana birini Harun alayhissalom: "Bu bo'lsa Musa alayhissalom dushmanini men bilan o'ldirdi. Meni elib ketgin", dedi. Elib xaltamga soldim. "Bu toshlarni qachon ishlatishni bilamsan?" deb savol so'radi Shammil alayhissalom. "Bilmayman",
dedi Davud. Taşlarını qachon ishlatishni sana o'zim aytib berman. Shuningga qadar ularni yaxshi saqla, deb tushundirdi Shamvil alayhissalom. Oradan 3 kun o'tdi. Talutning lashkarlari qo'zg'aldi. 80 ming kishilik qo'shin, otliq va piyoda jangchilar orlash sahroning ichiga yo'l oldi. Qo'shin chang to'zon ko'tirdi. Bu qadar qudratli qo'shinga birlashmagan Bani Isroilning qalbida g'urur jush urdi. Shu qadar salobatiga, hashamatiga mahliya bo'lgan jangchilar o'zlaridan mamnun edi. Ba'zilar terisiga patmay qoldi. G'alaba qilishga hammasi ishondi. Kuchlari bilakdan bilinadi deb go'yoki qilishning o'zi uchib berib, dushmanning yuragiga sanjiladigandek edi. O'zaro bir-birini maqtash qo'shin ichida avj oldi. Yemeklik yetarlik, suv ko'p. To'gilar nihoyat ko'p ta'minot bilan to'lg'anligidan hammaning ko'ngli xotirjam edi. Lekin Talut andishi ichida bo'lib, lashkarlar katta sinoqqa duch kelishini ichki his tuyg'ular bilan sizayotgan edi. 7 kun to'xtamay yurish bilan lashkarlar sahroning o'tirisiga yetib keldi. Quyoshning harorati eshishga boshladi. To'rt atrof qum dovlardan iborat edi. Lashkarlarning tashnoligi oshdi. Suni har kunidagidan ziyoda ichishga boshladi. 10 kunda charchash va tashnolik changilada qo'shinda asabiylik paydo bo'ldi. Savut, qilich va nayzlar issiqdan qizib, ularni ko'tarib yurish og'ir keldi. Talut suni o'lchamdan ko'p ichishdan to'sdi. Jangchilar suv talishib jadal qilishni odat qildi. Suv o'g'irlayotganlar bir necha qatim tutildi, keyin kechirildi. Takror qilavergachga Talut jazo yurgizishga majbur bo'ldi. Nasihat hech kimga ta'sir qilmadi. 2 qatim to'polon yuz berdi. 3-chi qatim 10 ming kishi suning hammani elib kechisi qochib ketdi. Qochqanlar saqchi bo'linma bilan birga qochqanligi uchun bu voqea atiganda ma'lum bo'ldi. Lashkarlarni parakandichilikdan qutqizishning yo'li qolmadi. Hamma bir-bir bilan elishib, so'qishib, hatto qilich yalang'ochlaganlar ham bor edi. 10-15 kun avvalgi jasoratdan asar ham qolmadi. Lashkarlarning bir qismi qochqanlarni qo'g'lab kaynidan yetishni talab qildi. Bir qismi orqaga qaytishni so'radi. Talut o'z atrofidagi 10 ming lashkarning himoya va choralarni qilishga majbur bo'ldi. İsyankarlarning soni ko'p edi. İsyankarlar aslida birlashmagan edi. Ular ham o'zaro ixtilof qilib, bo'lak-bo'lak holda sahroning hamma taraflariga chechilib ketdi. Talutning yanida yana 5000 kishi haq talab qilib, qilichini qinidan sug'ardi. "Ey Bani Isroil", dedi Talut. "Sizlarga nima bo'ldi? Qo'liqinglar anglamas bo'lib qoldimi? Nima uchun nasihatni anglamaysizlar? Mendan ayrilib ketganlarning birisimi nijot topolmaydi. Hammasi sahroyi kabida, cho'l jaziralarida halok bo'ladi. Sizlarning itoat qilishinglar shart edi. Tashna bo'lganlar birla sizlarmi? Allohning payg'ambari Shamil alayhissalomning muborak yuzlari, lavlari ussuzlikdan yerilib ketdi. Hammamiz quyoshda quritilgan uzum kabi bo'lib qoldik. Suv bo'lmasa men uni qayerdan topaman?" Odamlar issiqning qattiqligidan so'zlarni anglashga ham holi yo'q edi. Alloh sharafga, izzatga, o'z rahmatiga loyiq bo'lganlarni ana shundoq sinaydi. "Sizlar chidamsiz bo'lmanglar", deb so'zini davom qildi Talut. "O'zinglarni sabrsizlik bilan sharmanda qilmanglar. Ey qo'shinim, yana 3 kun yo'l mangamiz va Urdun daryosiga yetib boramiz. Bu daryo Allohning siniqidir. U daryoning suyini qinib ichishni xiyolinglarga keltirmanglar. Bir uyuch, faqatla bir uyuch ichsanglar mayli. Aks holda sudin qong'udak ishkanlar, lashkarlar sepidan chiqib ketadi. Ogoh bo'linglar. So'zlarimni unutmanglar." Podshohning gapi qo'shinda tarqaldi. Ba'zilar qabul qildi. Daryoga o'zimni otaman deganlarmi ham bo'ldi. 3 kun o'tib yerda baraqsimon o'simliklar ko'rindi. Daryo qushlari ko'rindi. Bir ozdan keyin shamollar daryo hidini elib keldi. Yo'pirilib kelayotgan qo'shin daryoga yugurdi.
Talut tulparga minib, qo'shin ichida daryodan suv ichmanglar. Daryodan suv ichmanglar. Daryodan suv ichmanglar deb buyruq qildi. 15 ming kishi ichida buni bilmagan hech kim qolmadi. Talut daryo oldidagi egiz o'ringa joylashdi. Minglab odamlar daryoga o'zlarini otdi. Jangchi Badaviy tarixiy asar 19. qism. Odamlar qoqoqlab kulishib, daryoga cho'milib suv ichadi. Talutning atrofida mingga yaqin jangchi qoldi. Sabr qilinglar, dedi Talut. Onun yenidan Şemmil aleyhisselam, Davud ve Raqib o'rin oldi. Başqa sodiq kishilar sabr bilan daryodan suv ichayotganlarga qarab o'ltirdi. Suv ichganlar uchun dastlabda biror ish yuz bermadi. Ular suvdan qinib ichib bo'lgandan keyin egizlarga xushalliqdan kulishgach, ahmoqlarcha qarab chedir o'rnatishga boshladi. Dal shu daqiqada va'da qilingan ish yuz berishga boshladi. Odamlarning bir qismi aqlini yo'qotib, o'z harakatlarini boshqara olmay, nima ish qilayotganini bilolmay qoldi. Ba'zi odamlar qo'risqini tutqunicha yerga yiqildi. Ba'zilar shu vaqtda o'ldi. Sanoqli minutlar ichida daryo bo'yida tik turgan biror odam qolmadi. Talutning yenidagi jangchilar echinishlik manzarning guvohchisi bo'lib, qo'rqinch ichida aytgan so'zlari faqat la ilaha illalloh deyishdan boshqasi bo'lmadi. Bugun Oq daryodan o'tamiz, dedi Talut. Lashkarlarning bir bo'ligi kema yasashga, bir bo'ligi suvning eqishini aniqlashga, yana bir qismi yuklarni qayta tartiblashga kirishdi. Tashvishlangan holda: "Ey Allohning elchisi, bizning qo'shinimiz 1000 kishiga yetmaydi. Jalut daryoning u tarafida 200 ming jangchi bilan bizni kutmoqda", dedi Talut. Şemmil aleyhisselam: "İsrail bolalari Alloh yo'lidagi urushni xohladi. Biroq ularning ko'pinchisi bu niyatini buzdi. Ular mol dunyo va obro'y uchunla jangga kirishni maqsad qildi. Hikmat egisi bo'lgan Robbimiz sening yaningda. Faqat Alloh uchun qilich ko'targanlarni la qoldirdi. Shuni bilginki, bundoq odamlar yer yuzining hamma jangchisi kofir bo'lib, ularga qarshi kelsimi, dushmanlarning yuragini qo'rqinchga to'ldirdi. Chunki ularni qudratlik, katta qo'shinga boshlagan faqat Allohning muhabbati va rizosidir. Alloh ularga o'zining ko'rinmas lashkarlari bilan har doim yordamda bo'ladi", dedi. Talut Şemmil aleyhisselamning so'zlarini diqqat va ixlos bilan anglaydi. "Ey Talut, shuni bilginki, sening qo'shining orasida Jalutni o'ltiradigan bir payg'ambar bor. Alloh seni hargiz yolg'iz qoldirmaydi. Sen tushkunlashma. Qalbingga hargiz shubha kirgizma. Sening janging shundoq jang bo'ladiki, insoniyat qutqazuvchisi, arshining mehmini bo'ladigan payg'ambarlar sultoni Muhammad sallallohu alayhi va sallamning kofirlarga qiladigan tunji urushi xuddi sening bu qo'shining kabi bir qo'shin bilan bo'ladi. Shu vaqtda Muhammad alayhisalomning ergashuvchilari seni va lashkarlaringni aslaydi. Seni ibrat bilan aslab, sana berilgan nusratdan umid qilishidi. Alloh taolo bizni umidsiz qoldirmaganidek, ularni ham umidsiz qo'ymaydi." Shu kuni kechgacha qo'shin daryodan o'tib vodiga joylashdi va shu yerda tong o'tirdi. Vodida buloqlar, jilg'ilar ko'p edi. Hammasi chanqiqni qondirib,
Allohga hamd aytdi. Lashkarlar 3 kun dam olgandan keyin yana oldiga qarab mangdi. Ular vodidan chiqib mashriqni, bulutdek qoplagan Jalut qo'shinini ko'rdi. Ikki lashkar egiz tog' ustida bo'lib, orada 1000 chaqirim musofa bor edi. Jalut bu vaqtda mashq bilan oldirash edi. Qari podshoh o'zi yolg'iz kuchlik va jangovar jangchisi bilan jang tayyorligini o'tkazayotgan edi. Butun qo'shin podshohning urushga mohir ekanligidan hayron edi. Jalut qilichvozlikda, nayzivozlikda chabdas bo'lib, kuch-quvvatda tangsiz edi. U hamma janglarda jang maydonida bo'lib, lashkarlarni ruhlantirib keldi. Dushmanlarning nazarida ular Jalut degan ismni anglasa, xiyolida yengilmas jangchi paydo bo'ladi. Podshoh ko'p vaqtini mashqlarga sarf qiladi. Lashkarlarga bak g'amxo'r va qattiq qo'l edi. Uningga Talut qo'shini daryodan kesib o'tganligini aytdi. Jalut mashqni to'xtatdi va ularni ko'rish uchun maxsus egiz taqqa chiqdi. Bir necha lashkar chidir tikayotgan edi. U kulkidan o'zini to'xtata olmagan edi. "Ey Saqfoba, ana ularga qara!" dedi qaqoqlab kulib. Necha yildan beri xizmatkor, qul ayollardan hech kim Jalutning bunchalik kulgunini ko'rmagan edi. G'oba podshohning kulgunidan tamtirab o'z dushmanlariga qaradi. G'oba nihoyat ko'p qo'shinni ko'rdi. Buni podshohga aytolmadi. Chunki Jalut boshqa o'yda edi. U 80 ming kishilik lashkarni kutib, bak puxta tayyorlandi. Kechalari uxlamay lashkarning hujum planini tuzdi. Nayzivaz hujumi, kamalchilar hujumi, qilichvozlar urushi va pistirma haqida fikr qildi. 80 yil taxtda o'ltirib, biror urushga bu qadar jiddiy qarmag'anligini o'zi yaxshi biladi. Shayton ham oldingda yer yuzidagi eng katta dushmaning turibdi degan edi. Jalut shu jangni o'zining eng mushaqqatli janglaridan bo'lishidan qo'rqib, oxirgi vaqtda bak ko'p mashq qildi. Hozir bo'lsa, uni ansiratgan qo'shinning bir kichik to'plam ekanligiga ham kuldi, ham g'azablandi. U ahmoqlarning oldiga shuncha qo'shin tortib chiqqanimni qara. Ularning hammasini bir o'zim yengdiman deb o'yladi. Talutning qo'shinida norozilik boshlandi. 600 ga yaqin odam urushmay taslim bo'lish yoki orqaga qochishni o'yladi. Ulardan bir vakil Talutning oldiga keldi. "Ey Talut," dedi u. "Biz sana osmondan sanduq tushmasdan avval agashdik. Sahroda tashnalikda qoldik. Lekin agashdik. Daryodan suv ichma dedim. Ichmidik. Endi bo'lsa sendan talabimiz bor." Talut uningga xotirjam qarab dedi. "O'zingni sharmanda qiladigan talabni aytma." "Bu talab," dedi kelgan vakil. "Eng to'g'ri talab. Aql odamning talabi. Undaq bo'lsa butun lashkar ichida aytsan," dedi Talut va qo'shinni safga tizib ichiga kirdi. "Ey Bani Isroil qo'shini," dedi Talut. "Mana bu odam o'z podshohidan nimanidir talab qilmoqchi ekan. Men uningga sharmanda bo'ladigan narsani talab qilma dedim. Menga talabi eng to'g'ri talab ekanligini aytdi. Men bo'lsam butun lashkar ichida talabingni bayon qilg'in dedim. Mana u. Gap qil. Balkim sana o'xshash talabi bor bo'lganlar ham jim o'ltirgan bo'lishi mumkin. Sen orqali ularmi dardlarini bayon qilar. So'zla." Talabkor bak horg'in va umidsiz turgan lashkarga qarab, ullik ovozda gap boshladi. "Ey Talut, sening Alloh taolagan podshoh ekanligingga hammadan avval ishondik. Sahroda tashna bo'lsaqmi, yeningda qoldik. Daryodan suv ichmidik. Ya'ni hamisha sening itoatingda bo'ldik. To'g'rimi?" "To'g'ri," dedi Talut uning gapini tasdiqlab. "Menga bo'ysunib ziyon ko'rdingmi? Pushaymon qildingmi?" "Yo'q, aman qoldik. Mushu vaqtgacha sening deganingni qildik. Endi bizning aytganimizni qil.
Sen nimani xohlaysan? dedi Talut. Talabkor yaxshi nafas elib olib, maqsadini dedi. Biz Jalutga qarshi urush qila olmaymiz. Taqatimiz yetmaydi. Bizni elib orqaga qaytqin. Hammani jimjitlik qopladi. Talut talabkorga qattiq tikildi va qo'shinining oldiga chiqib, buning aytqinini xohlayotganlar lashkarlar orasidan chiqib, mana bu tarafga tizilinglar, dedi. Bir necha daqiqa ichida qo'shinning 3dan 2 qismi urushni xohlamaydiganligini bildirib sapdan chiqdi. Talut Shammil alayhissalomga qaradi. Shammil alayhissalom tugisini choptirib o'tirg'i chiqdi va Allohga munosib maqtoshlarni aytgandan keyin so'z boshladi. Jangchi Badaviy tarixiy asar 20-qism. Ey Bani Isroil, sizlar Jalut bilan Alloh yo'lida urush qilamiz. Bizga bir podshoh tayinlab bergin dedinglar. Men sizlarga agar podshoh tayinlab bersam, urushni xohlamay qolarsizlarmi degandim. Sizlar bo'lsanglar chin turib oldinglar. Alloh sizlarga Talutni podshoh qilib tanladi. Sizlar bo'lsanglar uni rad qildinglar. Alloh osmondan bir dalil tushirgachga Talutga bo'ysunib qo'shinga kirdinglar. Ko'pinchinglar sahroda tashnalikqa chidamay isyon qildinglar. Qolganlaringlar ogohlantirishga qaramay daryodan suv ichib o'ldinglar. Endi bo'lsa Jalutning oldida qo'rqinchdan esinglarni yo'qotib, orqaga qochmoqchi bo'lyapsizlar. Sizlarning Alloh uchun deb talab qilgan urushinglar mushumi? Yoki sizlar Alloh yo'lida shunday urushamsizlar? Va'da va ahdlarga naqadar yolg'onchisizlar. Allohga iymon keltirdim deysizlar. Ammo uning muhabbatini qo'liga keltirish haqida o'ylamamsizlar. Shammil alayhissalomning ovozi chaqmoqdek bo'lib, quloqqa yetib boradi. Agar foyda topsanglar, Alloh yo'lida mangsizlar. Agar foyda topolmasanglar, tizdan orqaga burilib ketisizlar. Jininglar omon qolsa, biror xatar bo'lmasa, agar qo'rqinishdan salomat bo'lsanglar, men Alloh yo'lida deb ko'krak kerisizlar. Jininglarga xatar yetishi bilan baxtinglarni unutib orqaga burilib qochsizlar. Oldinglarda bir payg'ambar, ustinglarda Alloh tanlagan bir podshoh tursimi? Lekin sizlar yanala qo'rqib qochsizlar. Robbinglarga yuzlanish haqida o'ylamamsizlar. Madamiki bundaq sinoqlarga chidamay turib, nima uchun urush bayrog'ini ko'tirdinglar? Nima uchun urush qilaman dedinglar? O'zinglarni bilib gap qilsanglar bo'lmamdi. Yo'q, sizlar o'zinglarni bilmaysizlar. Sizlar va'daxo'rsizlar. Darhol hammanglar jang maydonidan yo'qolinglar. Oxirgi nuqtada niyatinglar buzildi. Oxirgi pallada qalbinglardagi kasal o'zini pash qildi. Endi sizlarga bu maydonda o'rin yo'q. Ketinglar. Orqa qaytishni xohlaganlar titrashdi. Ular gumon va iymon orasida edi. Qaysi ishning haqligini texchi bilolmaydi. Biroq hukm e'lon qilindi. Maydonda qilish imkonsiz edi. Rad qilganlar maydondan beshini egib chiqib ketdi. Ularning oxirgisi chiqqandan keyin Shammil alayhissalom yuzini qolganlarga qaratdi. Ketadiganlar ketdi, dedi Shammil alayhissalom. Sizlar nima deysizlar? Lashkar ichidagi raqib oldiga chiqib, ey Allohning elchisi, ilgari ham Allohga iymon keltirganlar va kufr ahli o'tirisida ko'p janglar bo'lgan, dedi raqib. Alloh o'z izni va marhamati bilan va o'z xohishi bilan katta qo'shinlar ustidan kichik qo'shinlarga nusrat va g'alaba bergan. Bizni yo'lga boshlang. Biz beshimizni Robbimiz oldida yerga qo'yamiz. Ey Robbimiz, ustimizdan sabr yomg'irini yog'dirgin.
qadamlarimizni sabit qilgin va kofirlar ustidan bizga nusrat va g'alaba bergin deb yolvurimiz. Xotirjamizki Alloh o'ziga iymon keltirib taslim bo'lgan qullarni yordamsiz tashlab qo'ymaydi. Shammil alayhissalom mamnun bo'ldi va dedi: "Yana bir qatim xotirjam bo'linglar. Sizlarga Allohning nusrati keladi. Rabbimiz bizni hargiz yordamsiz tashlab qo'ymaydi. Ey Allohning lashkarlari, Allohdan sabr va sabitlik va nusrat so'ranglar." Lashkarlar darhol sajdaga yiqilib, aytilgandek duo qildi. Hammasining ruhi jonlandi. Charchash ko'tarildi. Qo'rqinishdan asar ham qolmadi. Jangchilar buyuk ish oldida ekanligini ochiq bildi. Shammil alayhissalom Davud ibn Ishani tepib, "Ey Davud," dedi. "Yo'ldan tepib olgan tashlaring qayerda?" Davud alayhissalom yelkisidagi xoltini darhol tushirib, ichini ichib tashlarni ko'rsatdi. "Ey Davud, bilgin," dedi Shammil alayhissalom. "Shu tashlar bilan Jalutni sen o'ldirsan. Jalutga qarshi kim yakka urushga chiqadi deb so'ralsa, ishkilanma va urushga chiqqin." Talutning qo'shini atsi atiganda Jalut qo'shini oldida sap tortdi. Sap 100 kishidan 3 qator edi. Birinchi 100 kishiga Talut, ikkinchi 100 kishiga Davud alayhissalom, uchinchi 100 kishiga raqib rahbar edi. Talutning keynidagi jangchilar jami 310 edi. Oldida bo'lsa 200 ming kishilik lashkar bor edi. Jalut o'zini obdan qilib o'rnatgan taxtida sharob ichib o'ltirardi. 200 ming odamim birla vaqtda hujum qilsa, bulardan biror kishi omon qolmaydi deb o'yladi Jalut. Qaysi aql bilan Shammil va Talut mening lashkarlarim oldida sap tuzdi. Bu qanday haqorat deb o'yladi Jalut. Jalut bu ish uchun Talutni qanday jazolash haqida xiyol qildi. U bir narsadan g'ofil edi. U o'z lashkarlari ko'rib turgan narsani ko'rmadi. Alloh Talut qo'shinini Jalutdan boshqa hammasiga nihoyat ko'p va ulkan qilib ko'rsatgan edi. Jalut bo'lsa 300 kishini 30 kishi deb ham hisoblamadi. O'rindan turib taxtdan tushdi-da, etini keltirib, minib turib mundoq dedi: "Ey qo'shinim, bilinglarki, bir o'zim bu ahmoqlarni yengaman." Shu vaqtda Saqif g'oba tiz cho'kib yerni so'ydi. "Podshohim, podshohim, ruxsat bering. Biz hujum qilayli. Ular qilichingizning qinidan chiqarishingizga ham arzimaydi." Jalut g'obaga qarab turdi-da, "Kutgin," dedi. Maydonga ot choptirib kirib, Talut qo'shiniga vaqirdi: "Ey ahmoqlar qo'shini, qaysinglar men bilan jang qila olasizlar?" Shammil alayhissalom darhol Talutga dedi: "U sening qo'lingda o'lmaydi. Lashkarlarga Jalutni o'ldirgan odamga qizingni berib, o'zingga varis bo'lishni aytqin." Talut ot choptirib lashkarlarga yuzlandi: "Ey jangchilar, kim shu kofirni o'ldirsa, yolg'iz bir qizimni berib, o'zimdan keyin taxtni shuningga qoldirman. Chiqinglar." Qo'shindan Davud alayhissalom chiqib, Jalutni Allohning izni bilan men o'ldirman dedi. "Undaqda sen chiq." Davud alayhissalom xoltisidan bir tane toshni elib Jalutga qarab piyoda mandi. Jalut o'ziga qarab yugurib kelayotgan yoshgina jangchini ko'rib, yana g'azablandi. Nayzisining uchini mo'ljarlab, etini choptirdi. Ikkili taraf nafsini yutib qarab turardi. Deyarlik hammasi Jalutning nayzisi yosh jangchini o'ldirdi deb mo'ljarladi. Lekin kutilmaganda Davud alayhissalom otgan mushtak tosh Jalutning o'ng yelkasiga tegib, uni otdan uchirib o'tdi. Jalut o'zining yerda yotganligini ko'rib vaqirdi va etilib o'rnidan turib, o'ng yelkisidagi og'riqqa qaramay, yerdan nayzisini elib, Davud alayhissalomga etish uchun tayyorlandi. Biroq yana bir mushtak tosh so'l yelkisiga tegib, so'ngini sundirib o'tdi. Talut ingrob tizlanib qoldi va nayzisiga yulandi. Davud alayhissalom endi naq qo'lida keladigan toshni mo'ljarlab turib, otdida
bu tosh Jalutning qoq peshonasiga berib tegdi va shayton yerlashib olgan beshini tovuzdek yerib izivetdi. Qonga milangan Jalut yerga yiqildi. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Tağutning lashkarlarining takbir aytgan ovozi jang maydonini titirtivetdi. Go'yoki maydondagi har bir zarra, tuproq, qum ham chang Allohu akbar deb takbir aytayotgandek edi. Jalutning lashkarlari qo'rqinishdan orqaga qarab qochdi. Egisini, mushuk begisini tunimay qoldi. Hammasi qiyochiya ko'tardi. Biroq Saqib g'oba aqlini yo'qotmadi. Bir oz hayajonlansa-mu, o'zini besivilib, qo'l ostidagi shaxsiy 1000 kishilik bo'linmasi bilan Talut tarafga mangdi. Talut raqibga buyurdi. Hujumga o'tkin va Allohning nomi bilan uni yer tishlatgin. Raqib o'z lashkarlari bilan Saqib g'obi ustiga o'qdek etildi. G'obining lashkarlari o'zlariga kelayotgan qo'shinni ko'rib, esini yo'qotib, orqaga qochishga boshladi. Jangda yolg'iz Saqib g'obi qoldi. Ana shu vaqtda Saqib g'obi qo'rqdi. Biroq qarshısida uningga qilich o'ynatib kelayotgan yosh jangchini tunigandek bo'ldi va esladi. Sen Muassarning avlodisanmi? deb vaqirdi. Raqib bir zarba bilan g'obining qo'lini uzdi. Ikkinchi qatim zolimning putini 4 parcha qilib kesib tashladi. G'oba gap qilishga holi qilmay, qonga milinib yotganda ustida shayton gap qildi. O'rningdan tur, yiqilma, dedi. Uning ovozi g'obaga kuch bergandek bo'ldi. Bir amal qilib beshini ko'targan edi, raqibning qilichi uni chopdi. Mustabidning kallasi do'malab tuproqqa tushdi. Beshidan ayrilgan g'oba uni dahshatlik odamlar o'tqa ittirayotganligini his qilib dodladi. G'oba qochib ketayotgan shaytonni ko'rib qoldi. "Hey, menga yordam bergin. Meni qutqazgin. Meni shu yo'lga sen boshlading", dedi. Shayton bo'lsa, uningga zahar xandilik bilan qarab, "Seni hech narsaga majburlamadim. Hammasini o'zing qilding. Jahannamda kuyib kul bo'l", deb ko'zdan g'oyib bo'ldi. Raqib cho'chqa xonani tepib bordi. Chunki onasini shu yerda degan edi. Haqiqatan Ashiya shu yerda ekan. Cho'chqa xonining yenidagi bir uyda yotgan onasining oldiga kirdi. Onasi kasal edi. "Ona, ona, men keldim", dedi Raqib. "Bolam, bolam." Ashiyaning yumuq ko'zi ochildi. "Keldingmi bolam? Aziz o'g'lim, keldingmi? Rabbimga cheksiz hamdlar bo'lsin. Iymon keltirgan bandalarni aziz qilgan, ularga marhamat ko'rsatgan. Allohga hamdlar bo'lsin. Allohimga hamdlar bo'lsin." Ashiya o'ltirgan bu uy jannatdan bir nur tushgandek yo'ruq, jannat iforlari purg'andek xushbo'y edi.